Bismillahirrohmanirrohim. Sura Hijr Makka nazil bo'lgan 99 oyat. Alif Lam Ra. Bu kitobning ro'shan Qur'onning oyatlaridir. Kafirlar qiyomatning dahshatini ko'rganda dunyodagi chig'imizda musulmon bo'lgan bo'lsaqcho deb armon qiladi. Ey Muhammad, ularni ya'ni kuffarlarni mayliga qo'yib yeb ichib o'ynab kulib yursin. Ular behuda arzular bilan bo'laversin. Ular uzoqqa qolmay o'z qilmishlarining yomonligini biladi. Sura Hijr 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Kafirlarning qiyomatda kashki musulmon bo'lsaqcho deb armon qildiganligi to'g'risida. Suralarning 5ida kelgan o'zib o'qilgan elifba harflari haqida Baqara surasida tafsili to'xtalib o'tgan edik. Kafirlar qiyomatning dahshatini ko'rganda dunyodagi chig'imizda musulmon bo'lgan bo'lsaqcho deb armon qiladi. Bu oyat kafirlarning kufrlik ustida yashaganligiga pushaymon qilib, kashki dunyodagi chig'imizda musulmon bo'lsaqcho deb armon qildiganligidan xabar berdi. Sufyan Savri Abdullah roziyallohu anhuning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Gunohkor musulmonlarning gunohi tugab do'zaxdan chiqayotgan holatini ko'rgan kafirlar yuqoridagidek orzu qiladi. Ibn Jarir Ibn Abbas va Anas Ibn Malik roziyallohu anhumaning bu oyatni mundaq tafsir qilganligini rivoyat qildi. Alloh taolo gunohkor musulmonlarni mushriklar bilan do'zaxga tashlaganda mushriklar u musulmonlarga sizlarning dunyoda qilgan ibodatlaringlar foyda bermadi-ku deydi. Shuning bilan Alloh taolo mushriklarga g'azab qilib, u musulmonlarni o'zining karamligi bilan do'zaxdan chiqaradi. Kafirlar ana shu chaqda kashki musulmon bo'lsaqcho deb orzu qilib ketadi. Ey Muhammad, ularni, ya'ni kuffarlarni mayliga qo'yib yeb ichib o'ynab kulib yursin. Bu oyat kafirlar uchun qattiq ogohlantirishdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kuffarlarga dunyoning lazzatlaridan vaqtliq yanglar va bahramon bo'linglar. Shubhisizki, sizlar gunohkorsizlar deyiladi. Mursalat surasi 40-oyat. Ular behuda arzular bilan bo'laversin. Ular uzoq qolmay o'z qilmishlarining yomonligini biladi. Ya'ni ularning behuda arzulari tavba qilishiga to'salg'i bo'laversin. Ular uzoq qolmay o'z qilmishlarining yomon oqibatini biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz qandoq bir shaharni halok qilmayli, faqat uning halok bo'ladigan muayyan vaqti bo'ladi. Har qanday ummatning halok bo'ladigan vaqti ilgari surilmaydi, ham kechiktirilmaydi. Sura Hijr 4-5 oyat to'g'risida. Halok qilinadigan shaharlarning hammasining muayyan vaqtining borligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda biror shaharni halok qilmoqchi bo'lsa, u shahar aholisining Alloh taoloni inkor qilganligi va payg'ambarlarni yolg'onga chiqarganligi to'g'risidagi faktini dalil qilib, ularning halok bo'ladigan vaqti kelganda halok qilganligini, bir ummatning halok bo'ladigan vaqti to'shqanda ularning bu vaqtdan kechiktirilmaydiganligi va ilgari surilmaydiganligidan xabar berdi. Bu Makka ahliga berilgan ogohlantirish, shundaqla ularni halok qilishga haqli qiladigan sherik keltirish, haqqa bo'y egmaslik va Alloh taoloni inkor qilish qatorliq amallarini tashlab to'g'ri yo'lga minishga yetaklashdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: Ey Qur'on nozil qilgan odam, sen haqiqatan majnunsan. Agar sen men Rasululloh degan so'zingda rasullardan bo'lsang, payg'ambarligingga guvohlik beradigan farishtalarni oldimizga olib kelsang-chu. Farishtalarni faqat haq asosida, ya'ni azob nozil qilishimiz muqarrar bo'lgan chaqdalar nozil qilamiz. Bu chaqda ularga muhlat berilmaydi, ya'ni ularning azobi kechiktirilmaydi. Qur'onni haqiqatan biz nozil qildik va cho'qim uni qo'g'daymiz. Sura Hijr
6, 7, 8, 9 ayet to'g'risida. Payg'ambarlarga sarang deb tuhmat qilgan va farislarning tushishini talab qilganlarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ularning kafir bo'lganligi, takabburlik qilganligi va haqqa bo'y egmaganligini ularning tuvandagi so'zi orqali xabar berdi. Agar sen "Men Rasululloh" degan so'zingda rasullardan bo'lsang, payg'ambarligingga guvohlik beradigan farishtalarni oldimizga olib kelsang-chi. Ya'ni sen "Menga Qur'on nozil qilindi" deb biz ergishib kelayotgan ota-bobolarimizning yo'lini tashlab, o'zingga ergishishga chaqiryapsan. Sen haqiqatan Majnun ekansan. Agar sen rostchil bo'lsang, sen guvohlik beradigan farishtalarni olib kelmamsan. Alloh taolo Fir'avnning bu vaqtda mundoq deganligini xabar qildi. Nima uchun uningga osmondan oltin bilazuklar tashlanmadi? Yoki nemishqa uning rostligiga guvohlik berish uchun uning bilan billa farishtalar hamroh bo'lib kelmadi. Zuhruf surasi 53-oyat. Va kafirlar Alloh taolo to'g'riliq mundoq deydi. Bizga muloqot bo'lishni umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar nemishqa bizga farishtalar tushirilmaydi yoki biz nemishqa Parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi. Shubhasizki, ular o'zlarini cho'ng tutdi va to'limi haddidan oshdi. Ular, ya'ni mushriklar, o'zlarining jinini ilish uchun tushgan farishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xushxabar bo'lmaydi. Farishtalar ularga "Sizlarga jannat haromdir" deydi. Furqon surasi 21-22-oyat. Farishtalarni faqat haq asosida, ya'ni azob nozil qilishimiz muqarrar bo'lgan chaqdala nozil qilamiz. Bu chaqda ularga muhlat berilmaydi. Ya'ni ularning azobi kechiktirilmaydi. Mujohid bu oyat to'g'risida mundoq deydi. Farishtalarni faqat elchilik yoki azob bilan tushiramiz. Oxirda Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga Qur'onni tushirganligini va o'zining Qur'onni o'zgartirishi va almashtirishdan saqlaydiganligini jakarladi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhasizki, seningdan ilgari burunqi har qaysi toiflarga nurg'un payg'ambarlarni avatdiq. Ular o'zlariga payg'ambar kelsa uni masxir qilishdi. Shundoq masxira qilishni biz gunohkorlarning dillariga solamiz. Ular Qur'onga ishonmaydi. Bu burundan odat bo'lib qolgan. Ya'ni burundan tortib payg'ambarlarini inkor qilgan qavmlarni Allohning halok qilish odat bo'lib kelayotgan ish. Sura Hijr 10, 11, 12, 13-oyat to'g'risida. Har bir ummat mushriklarining o'zlariga kelgan payg'ambarlarni masxir qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning Quraysh kafirlarining uni yolg'onga chiqarganligiga ko'ngli yerim bo'lmasligi uchun uningga tasalli berib mundoq deydi. Haqiqatan Alloh taolo sendan ilgari o'tgan ummatlarga payg'ambarlarni avatdi. Alloh taolo biror ummatga payg'ambar avatsila, ular uni payg'ambarni yolg'onga chiqardi va masxir qildi. Ondan Alloh taolo haqqa bo'y egmagan va to'g'ri yo'lga ergishishdan takabburlik qilgan gunohkor kishilarning dillariga payg'ambarni yolg'onga chiqarishni soldiganligidan xabar berdi. Anas radhiyallohu anhu va Hasan Basri shundoq masxir qilishni biz gunohkorlarning dillariga solamiz degan oyat haqida mundoq deydi. Ya'ni biz gunohkorlarning dillariga shirik keltirishni solamiz. Bu burundan odat bo'lib qolgan, ya'ni burundan tortib payg'ambarlarini inkor qilgan va qavmlarni Allohning halok qilish odat bo'lib kelayotgan ish. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarlarni yolg'onchi degan kishilarni butunlay halok qildiganligini, payg'ambar va ularning ergashuvchilarini dunyo va oxiratda qanday qutqizganligini bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz ularga osmondan bir eshik ochib bergan. Ular uningdan osmonga o'rlab, olamiy arvohni, farishtalarni ko'rgan taqdirdimi? Ular cho'qim ko'zlarimiz bog'lanib qoldi, balki sehrlangan qavm bo'lib qolsak kerak deyishdi. Sura Hijr 14-15-oyat to'g'risida.
Haqqa bo'y egmagan kofirlarning har qanday mo'jizani ko'rgan taqdirdimi, yanala iymon etmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ularning kufrda nihoyat qattiq turdiganligi, haqqa bo'y egmay takabburlik qildiganligidan, hatto Alloh taolo ularga osmondan eshik ochib bergan. Ular bu orqali osmonga o'rlagan taqdirdimi, hargiz haqni tasdiqlamaydiganligini, balki ularning ko'zlarimiz bog'lanib qoldi deydiganligini xabar qiladi. Mujohid, Abdullah ibn Kasir va Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida ular bizning ko'zlarimizni pardalanib qoldi deyishdi dedi. Qatada ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular bizning ko'zlarimizni ko'rish quvvatidan ketib qoldi deyishdi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular biz ko'rishni ko'rdik, lekin biz haqiqatan sehrlandik deydi. İbn Zeyd mundaq dedi. Ular bizning aql hushimiz joyida emas, behush bo'lib qolgan bo'lsak kerak deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz osmonda burujlarni yaratdik va kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezidik. Har bir qo'g'landi shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlariga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduzlar qo'g'lab yetidi, ya'ni halok qiladi. Yer yuzini yeb keng qildik. Uningga tog'larni o'rnatdik. Yer yuzida har xil takshi o'lchamlik o'simliklarni o'stirdik. Yer yuzida sizlar uchun sizlar rizqni berilmaydigan, ya'ni xodimlar va hayvonlar uchun turmush lazimatliklarini yaratdik. Ularning yemek içmeklarini sizlar emas, biz yaratamiz. Sura Hijr 17, 16, 17, 18, 19, 20 oyat to'g'risida. Alloh taolaning osmon zimindagi qudrati va alomatlari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda osmonni o'z izlikida turg'izganligini, uni turg'izib yulduzlar va sayyorlar bilan bezaganligini, osmonga ko'z tolg'icha qarab ko'rgan narsalari ustida fikr yurgizgan kishi uchun uningda Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan ajoyib dalil faktlarning borligini ko'rsatadi. Şuna Mujohid va Qatada oyatdagi burujning ma'nosi osmondagi Javza va Asad qatorliq mashhur 12 yulduzni ko'rsatadi dedi. Mening, ya'ni Ibn Kasir qarashimcha, bu buyuk va yuksak Alloh taolaning tövendagi oyatiga o'xshashdir. Osmonda burujlarni, yenib turadigan chiroqni, ya'ni kunni va nurli oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Furqon surasi 61-oyat. Atiya ibn Avfi oyatdagi burujning ma'nosi qo'g'dug'chi qasr deganlikdir dedi. Ya'ni üstünki alamdagi farishtalarning qishig'iga chiqib, osmonning xabarini o'g'irlamoqchi bo'lgan shaytonlarni ko'ydiradigan ro'shan oqar yulduz osmonga qo'g'dug'chi qilindi. Osmonning xabarlariga o'g'irlikcha quloq solish uchun bosh-boshdoqlik qilib olgan ilgirlagan shaytonlarni nurli oqar yulduzlar kelib ko'ydirib halok qiladi. O shaytonning osmon xabarlarini ko'ydiruvchi nurli oqar yulduz kelib ko'ydirishdan burun o'zidan tövendagi shaytonga yetkazib beroladigan ahvoli nihoyat oz bo'ladi. Agar osmon xabarlarini o'zidan tövende turgan shaytonga yetkazib beralsa, o xabarni yana biri ilib o'zining xo'jayiniga yetkazib berdi. Bu haqda sahih hadis bordir. İmam Buxoriy bu oyatning tafsiri to'g'risida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo osmonda biror ishga hukm qilganda farishtalar Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunib qanotlarini bir-biriga urdi. Buningdan chiqqan ovoz xuddi seriq tosh ustiga urilgan zanjir halqasining ovoziga o'xshaydi. İmam Buxoriyning yana bir rivoyatida mundaq bayon qilindi. Alloh taolaning amri farishtalarga tarqatildi. Ularning dillaridagi qo'rqinch ko'tarilganda, ularning ba'zisiga Parvardigoringlar nim dedi deyishdi. Ular Parvardigorimiz haqni dedi, Parvardigorimiz buyuk va yuksakdir deydi. Ondan Alloh taolaning amriga quloq soluvchi shaytonlar hadis rivoyat qiluvchilarning biri bo'lgan Sufyan so'zlab bu yerga kelganda o'ng qo'lini ichib
barmoqlarini bir-birining ustiga qo'yib, o'z qo'llari bilan shaytonlarning holini ifodalab, o shaytonlar mana mushundoq birsining ustiga birsi chiqadi deb sifatildi. O sözünü anlagan haman özünün hamrohlariga yetkazib berishdan burun ko'ydiruvchi nurli oqar yo'lto'z ulgurib yetib kelib qolsa, o shayton ko'ydirib etiladi. Ba'zida quloq solg'uchi shayton anglagan so'zini o'zining ostida turgan shaytonga yetkazib berguncha ko'ydiruvchi nurli oqar yo'lto'z yetishib kelolmay qolsa, o shayton o'g'irliqcha anglagan so'zini osti tarafdagi shaytonlarga yetkazib beradi. Hatto o so'z zimingacha shundoq yetkaziladi. O'g'irliqcha anglangan bu so'z ziminga yetib sehrgar yoki kohinga yetkazib beriladi. Ondan o sehrgar ya kohin o so'zga 100 yolg'onni qaytib bayon qiladi. Shuning bilan kohinning biror so'zi to'g'ri bo'lib chiqib qolsa, da kishilar bizga kohin paloni kunda mundaq ish bo'ldi deb xabar bergan edi. Uning xabari rost chiqib qoldi emasmi deydi. Lekin ular uning osmondan anglangan so'z ekanligini bilmaydi. Ondan Alloh taolo zaminni yeb keng qilganligi, uningda mustahkam tog'larni, jilg'alarni, yerlarni va qumlarni yaratganligi, turli ziroatlarni va bir-biriga o'xshib ketadigan mevalarni o'stirganligidan xabar beradi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma yer yuzida har xil tekshi o'lchamlik o'simliklarni o'stirdik degan oyatning ma'nosi haqida yer yuzida muayyan miqdorda o'simlik o'stirdik deganlik bo'ladi dedi. Yer yuzida sizlar uchun va sizlar rizqni berolmaydigan, ya'ni xodimlar va hayvonlar uchun turmush lazimatliklarini yaratdik. Ularning yemak-ichmaklarini sizlar emas, biz yaratamiz. Alloh taolo bu oyatda o narsalarni zaminda mahluqotlarning yashash ehtiyoji uchun yaratganligidan xabar qiladi. Bu oyatda bayon qilingan maqsad haqiqatan Alloh taolo manfaatni qo'lga keltirish sabablari va turmush kechirishning sabablarini ularga osonlashtirib berganligi. Ular minib yurgan uloqlarni go'shidan foydalanayotgan chorvalarni, ularning xizmatini qilayotgan xizmatchi va qul dedeklarni ularga bo'ysundirib berganligini va ularga rizq berish ishini insonlarning ustiga yuklamasdan, balki o'z ustiga olganligini xabar qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Qandaq narsa bo'lmasin, uning xazinasini, ya'ni xazinaning ochquchi bizning dargohimizdir. Biz uni faqat ma'lum miqdorda tushiramiz. Biz yomg'ir haydaydigan shamollarni avatdik. Biz bulutdan yomg'ir yog'dirib, sizlarni sug'ardik. Sizlar hargiz uni saqlashga qodir emassizlar. Biz hammani tirildiramiz, hammani o'ltiramiz va hammaga varislik qilamiz. Biz sizlardan ilgari o'tganlarni haqiqatan bilamiz va keyin keladiganlarni haqiqatan bilamiz. Parvardigoring haqiqatan hisob elish va jazolash uchun ularni yig'di. Alloh haqiqatan hikmat bilan ish qilg'uchidir, hammani bilguchidir. Sura Hijr 21, 22, 23, 24, 25-oyat to'g'risida. Barliq xazinalarning Alloh taolaning dargohida ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining hamma narsaning egisi ekanligini, barliq ishlarning Alloh taologa oson ekanligini, barliq xazinaning Alloh taoloning ilkida ekanligini bayon qiladi. Biz uni faqat ma'lum miqdorda tushiramiz. Alloh taoloning o narsalarni ma'lum miqdorda tushirishi o'zining hikmati va bandalariga qilgan rahmatidandir. Alloh taoloning bundoq rahmat qilishi Alloh taologa majbur bo'lganligi emas, balki o'zining rahimdillik sifatidandir. Yazid ibn Abu Ziyad Abdullohning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Yomg'ir o'zicha bir yilda ko'p, yana bir yilda oz yog'maydi. Lekin Alloh taolo yomg'irni ularning orasiga taqsim qilib, bu yil bir joyga, yana bir joyga yog'dirdi. Ondan Abdulloh bu oyatni o'qidi. Qandaq narsa bo'lmasin, uning xazinasi, ya'ni xazinaning ochquchi bizning dargohimizdadir. Biz uni faqat ma'lum miqdorda tushiramiz.
Buni İbn Jarir rivoyat qilgan. Shamollarning foydasi to'g'risida. Biz yomg'irni haydaydigan shamollarni avatdik. Ya'ni shamollarning bulutlarni changlashtirishi bilan bulutlardan yomg'ir yog'di. Daraxtlarni changlashtirishi bilan daraxt shoxlaridan chechaklar ichiladi. Changlashtiruvchi shamollar halok qiluvchi bo'ronning dal aksicha foydali bo'lganligi uchun Alloh taolo shamolni sifatlashga ko'plik shaklini ishlatdi. Halok qiluvchi bo'ronni bo'lsa birlik shakli bo'yicha ishlatib, foydasi yo'q bo'ron deb sifatladi. Chunki changlashish 2 yoki 3 narsaning biriga vujudga keladi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan bu oyat haqida mundaq rivoyat qilindi. Avatilgan shamollar osmonda uni ko'tardi. Osmonda suvni ko'tardi. Shuning bilan bulutlardan xuddi hamildor tugidan sut oqqandek yomg'ir tushdi. İbn Abbas, İbrahim Naxai va Qatadadan shuning o'xshash rivoyat qilindi. Zakhak mundaq deydi: Alloh taolo bulutga shamollarni avatib, bulutlarni changlashtirgandan keyin bulut suv to'shidi. Ubayd ibn Umayr: Alloh taolo tunji shamolni chiqardi. Bu shamol yer yuzini supurdi. Ondan haydovchi shamollarni chiqardi. Bu shamol bulutni haydaydi. Ondan Alloh taolo birlashtiruvchi shamolni chiqardi. Bu shamol bulutlarni birlashtirdi. Ondan changlashtiruvchi shamollarni chiqarib daraxtni changlashtirdi deb yuqorqi oyatni o'qidi. Tatliq suvning Alloh taolo tarafidan kelgan ne'mat ekanligi to'g'risida. Biz bulutdan yomg'ir yog'dirib sizlarni sug'ardik. Ya'ni sizlarga ichadigan tatliq suvni tushirib berdik. Agar xohlasak u suvni ochiq qilatdik. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Sizlar ichayotgan suvni deb biqinglarchi. Uni bulutdan sizlar tushirdinglarmi yoki biz tushirdikmi? Agar biz xohlasak uni tuzliq qilib qo'yatdik. Parvardigoringlarning zo'r ne'matlariga nimishqa shukr qilmaysizlar? Voqea surasi 68, 69, 70 oyatlar. Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Uningdan ichsizlar va shu yomg'ir orqali o'sgan dal daraxtlari bilan chorvanglarni boqsizlar. Nahl surasi 10-oyat. Sizlar hargiz uni saqlashga qodir emassizlar. Ya'ni u suvni sizlar muhofazat qila olmaysizlar. Balki u suvni biz tushiramiz va sizlarga biz saqlab beramiz. U suvni biz o suvni zaminga singdirib yo'q qilib etdi. Sizlar hargiz uni saqlashga qodir emassizlar. Ya'ni u suvni sizlar muhofazat qila olmaysizlar. Balki u suvni biz tushiramiz va sizlarga biz saqlab beramiz. U suvni biz zaminda buloqlardan chiqarib beramiz. Agar Alloh taolo xolasa u suvni zaminga singdirib yo'q qilib etdi. Lekin Alloh taolo o'zining rahmati bilan tatliq suvni tushirib berdi. İnsanlarning yil bo'yi ichishi, chorvalarni, ziroatlarni va bog'larni sug'orish uchun u suvni buloqlarda, quduqlarda, o'stanglarda va undan boshqa suv saqlash manbalarida saqlab berdi. Alloh taolaning mahluqotlarni yaratishga va qayta tirildirishga hozir ekanligi to'g'risida. Biz hammani tirildiramiz, hammani o'ldiramiz. Bu oyat Alloh taolaning mahluqotlarni yo'qdan bor qilib yaratishga qodir bo'lganidek, ularni o'ldirib, barliq mahluqotlar to'plashadigan qiyomat kunida qayta tirildiradiganligidan xabar berdi. Alloh taolo ya'ni zaminga va zamindagi kishilarga varislik qilganligini, hamma narsaning Alloh taolo tarafiga qaytib boradiganligini xabar qilib mundaq deydi: Va hammaga varislik qilamiz. Alloh taolo insonlardan ilgari o'tganlarni va ulardan keyin kelganlarni to'liq bildiganligidan xabar berib mundaq deydi: Biz sizlardan ilgari o'tganlarni haqiqatan bilamiz va keyin kelganlarni haqiqatan bilamiz.
İbn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatdagi ilgari o'tganlar degan so'zning ma'nosi haqida Odam alayhissalomdan tortib ta o'lib tugab ketgan kishilarning hammasini ko'rsatadi dedi. Keyin keldiganlar degan so'zdan hozir bor kishilar va qiyomatgacha keladigan kishilarni ko'rsatadi dedi. Bu Ikrama, Mujahid, Zakhaq, Qatada, Muhammad ibn Ka'b, Shaibi va boshqalardan shuning o'xshash rivoyat qilindi. İbn Jarir Muhammad ibn Abu Ma'sharining dadasidan rivoyat qildiki, u kishi Avin ibn Abdullah Muhammad ibn Ka'b bilan biz sizlardan ilgari o'tganlarni haqiqatan bilamiz va keyin keldiganlarni ham haqiqatan bilamiz degan oyat haqida muzokara qilishib, Avin ibn Abdullah buning ma'nosi Alloh taolaning namozning saflarida ilgari bo'lganlarni va keyin bo'lganlarni biladi deganlik bo'ladi degan. Muhammad ibn Ka'b undaq emas. İlgari o'tganlarning ma'nosi o'lganlar va o'ldirilganlar. Keyin keldiganlarning ma'nosi buningdan keyin yaratiladigan kishilar bo'lib, Parvardigoring haqiqatan hisob elish va jazolash uchun ularni yig'idi. Allah haqiqatan hikmat bilan ish qilguchidir, hammani bilguchidir deganlik bo'ladi deganlikini. Andin Avin ibn Abdullahning sana Allah Taala to'g'ri ilm beribdi, Allah Taala sana yaxshi mukofot bersin deganlikini anglagan. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki biz inson ya'ni Adam alayhissalomni qarlaydan yasilib shaklga kirgizilgan cheksa jaranglaydigan quruqlaydan yaratdik. Jinlar ya'ni shaytonlar va ularning boshqa iblisni ilgari tutunsiz o't yolqindan yaratgan edik. Sura Hijr 26-27 oyat to'g'risida. İnson va jinlarning yaratilgan moddasi to'g'risida. İbn Abbas, Mujahid va Qatada bu oyatdagi salsal degan so'zning ma'nosi quruq to'pa deganlik bo'ladi dedi. Uning asli ma'nosi Alloh taolaning tövendagi oyatining ma'nosi bilan o'xshashdir. Allah insonni, ya'ni atanglar Adamni cheksiz jaranglaydigan sapalda quruqlaydan yaratdi. Jinlarni o'tning yolqindan yaratdi. Rahmon surasi 14-15 oyat. Mujahiddan salsalning ma'nosi echitilgan loy debmo rivoyat qilingan. Lekin oyatni oyat bilan tafsir qilish eng yaxshidir. Cheksiz jaranglaydigan quruqlaydan yaratdik. Bu yerdagi hama'immasnun degan oyatni siliq loy deb tafsir qilganlarmi bor. Jinlar ya'ni shaytonlar va ularning boshliqi iblisni ilgari ya'ni insondan burun tutunsiz o't yolqindan yaratgan edik. İbn Abbas radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi haqida bu odam o'ltirgan zaharli yolqindir dedi. Abu Davud Shu'bidin Abu Ishaqning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Umar ibn Asamning qishig'a kesilni yo'qlig'il kirdim. Umar ibn Asam men Abdullah ibn Mas'uddan anglagan bir so'zni san so'zlab beraymi? O söz bu dünyadaki jinlar yaratilgan yolqinning 70'ten bir partisidir deb bu oyatni o'qidi. Jinlar ya'ni shaytonlar va ularning boshliqi iblisni ilgari tutunsiz o't yolqindan yaratgan edik. İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda undaq deb keldi. Farishtalar nurdan yaratildi, jinlar o'tning yolqindan yaratildi. Odam sizlarga sifatlab berilgan narsadan to'pidan yaratildi. Bu oyatdagi maqsad Adam alayhissalomning ulug'ligi, yaratilgan moddasining yaxshiligi va aslining pokligiga ishorat qilishdan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoring o'z vaqtida farishtalarga aytdi: "Men haqiqatan qarlaydan yasilib shaklga kirgizilgan, cheksiz jaranglaydigan quruqlaydan inson, ya'ni Adam alayhissalomni yaratdim. Men uni to'liq yaratgan, ya'ni uni yaratib suratga kirgizib, a'zolari to'liq va mukammal inson holatiga keltirilgan va uningga jon kirgizgan chig'imda sizlar uning sajda qilinglar." Farishtalarning birimi ayrilib qolmay, hammasi Adam alayhissalomga sajda qildi. Faqat iblislar sajda qilishdan bosh tortdi. Allah iblis, sen nemishqa sajda qilmaysan dedi. İblis qarlaydan yasab shaklga kirgizilgan, cheksiz jaranglaydigan quruqlaydan yaratilgan inson mening sajda qilishimga loyiq emas dedi. Sura Hijr 28, 29, 30, 31, 32, 33 oyat to'g'risida.
Adem alayhissalomni yaratib, farishtalarni uningga sajda qilishga buyurganda, iblisning bosh tortganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Adem alayhissalomni yaratishdan burun uni farishtalarning ichidan tilga ilib hurmatlaganligi, farishtalarni Adem alayhissalomga sajda qilishga buyurish bilan uni ulug'laganligi, Adem alayhissalomning dushmani bo'lgan iblisning farishtalardan ayrilib hasad qilgan, kafir bo'lgan, haqiqatga ergashishdan bosh tortgan, cho'ngchillik qilgan va batil narsalar bilan faxrlangan holda Adem alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortganligi bayon qilindi. Shunga iblis mundaq dedi: Qarlaydan yasab shaklga kirgizib, cheksiz jiranglaydigan quruqlaydan yaratilgan inson mening sajda qilishimga loyiq emas. Bu haqda iblis yana mundaq deydi: Men uningdan ortiq, meni o'tdin, uni laydan yaratdim. A'rof surasi 12-oyatning bir qismi. İblis menga aytib bergina, sen mendan ustun qilgan odam mushumo? Agar menga qiyomatgacha muhlat beradigan bo'lsang, uning avlodining ozg'inisidan boshqasini ozdirib, tüp yıldızdan qurtuvtiman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman dedi. Sira surasi 62-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: Sen jannatdan yo'qol, haqiqatan qo'g'landi bo'lding. Sana qiyomat kunigacha haqiqatan la'nat bo'lsin. İblis: Parvardigorim, menga xaloyiqlar tirildiradigan kun, ya'ni qiyomat kunigacha muhlat bergin, ya'ni meni hayot qoldirgin dedi. Allah: Sana haqiqatan ma'lum vaqtgacha muhlat berildi dedi. Sura Hijr 35, 36, 37, 38-oyat to'g'risida. İblisning jannatdan qo'g'lanishi va uningga qiyomatgacha muhlat berilganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda iblisga ustunki olamdagi o'rnidan hech qarshiliksiz chiqib ketishga keskin buyruq qilganligini, iblisning Alloh Taolaning rahmatidan qo'llanganligi, uning qiyomat kunigacha uzilib qolmaydigan la'natga uchraydiganligi bayon qilindi. Said ibn Jubayr radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh Taala iblisga la'nat qilgan chaqda iblisning surati farishtalarning suratidan o'zgarib ketdi va u ün silib dod faryod chekdi. Shunga dunyoda toki qiyomat kunigacha bo'ladigan dod faryod ovozining hammasi shu dod faryod ovozidandir. Bismillahirrohmanirrohim. İblis aytdi: Parvardigorim, sen meni gumroh qilganliging uchun yer yuzida odam bolalariga gunohlarni albatta chiroyli ko'rsataman. Ularning hammasini albatta ozdiraman. Ulardan faqat tanlangan bandilaringlar buningdan mustasno. Ya'ni ularni ozdirolmayman. Allah aytdi: Bu men saqlash tegishli to'g'ri yo'ldir. Mening bandalarimga, ya'ni ularni ozdirishga sening kuching yetmaydi. Faqat gumrohlardan sana ergashganlarga sening kuching yetadi. Shubhisizki do'zax ular, ya'ni iblis va uning tavallarining hammasiga va'da qilingan joydir. Jahannamning 7 darvozasi bo'lib, ularning har biridan kiradigan muayyan bir bo'lak odamlar bor. Sura Hijr 39, 40, 41, 42, 43, 44-oyat to'g'risida. İblisning gunohga qudratqullik qildiganligini e'lon qilishi va Alloh taolaning uni do'zax bilan ogohlantirganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda iblisdan va uning haqiqatga bo'y egmay tarsalik qilib Parvardigoriga mundaq deganligidan xabar berdi. Parvardigorim, sen meni gumroh qilganliging uchun yer yuzida odam bolalariga gunohlarni albatta chiroyli ko'rsataman. Ularning hammasini yer yuzida albatta ozdiraman. Ulardan faqat tanlangan bandalaringlar buningdan mustasno. Ya'ni ularni ozdirolmayman. Ya'ni meni ozdirganingdek va ezib ketishimga yo'l berganingdek, menmi ularni gunoh qilishga qiziqtiraman, madad beraman va vasvasa qilaman. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: İblis menga aytib bergina, sen mendan ustun qilgan odam mushumo? Agar men qiyomatgacha muhlat beradigan bo'lsang, uning avlodining ozg'inisidan boshqasini ozdirib, tüp yıldızdan qurtuvtiman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman dedi. Sira surasi 62-oyat. Alloh taolo iblisga tahdid silib va qo'rqitib mundaq dedi: Bu men saqlash tegishli to'g'ri yo'ldir. Ya'ni sizlarning hammanglarning qaytib boradigan joyinglar mening dargohimdir. Ondan sizlarning amalinglarga qarata yaxshi bo'lsa mukofot, yomon bo'lsa jazo berman. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Parvardigoring bandalarni albatta kuzatib turg'uchidir. Fajr surasi 14-oyat. To'g'ri yo'l ko'rsatishni Alloh o'z ustiga olgan.
Nahl surasi 9-oyatning bir qismi. Mening bandalarimga, ya'ni ularni ozdirishga sening kuching yetmaydi. Ya'ni mening tarafimdan hidoyat berilgan kishilarni sen hargizmi ozdira olmaysan. Faqat gumrohlardan sana ergashganlarga sening kuching yetadi. İbn Jarir Yazid ibn Qasdining mundoq deganligini rivoyat qiladi. İlgari shaharlarning sirtida masjidlari bo'lgan, payg'ambarlar o'tgan bo'lib, u payg'ambarlar qachoniki Parvardigordan biror narsa to'g'riliq xabardor bo'lishni niyat qilganda o'zining masjidiga chiqib, Alloh taolo ularga o'qishni buyurgan namozni o'qiydi. Ondan talbini Alloh taolodan so'raydi. Ma'lum bir kuni payg'ambarlardan biri o'zining masjidida edi. Tuyuqsiz Alloh taoloning dushmani iblis kelib, u payg'ambar bilan qiblning oraliqida o'ltirdi. Payg'ambar qo'g'landi shaytondan Alloh bilan panoh tilayman dedi. Auzu billahi minashaytonirrojim dedi. İblis sen panoh tilaydigan duo mushmo, buni menga deb bergin dedi. Payg'ambar qo'g'landi shaytondan Allohning nomi bilan panoh tilayman deb 3 qatim takrorladi. İblis mendan qanday qilib qutuldiganligini deb bergin dedi. Payg'ambar sen Adem balasining ustidan qanday g'alaba qildiganligini menga deb bergin deb 2 qatim takrorladi. Her ikilisi sen avval so'zlab ber deb chang turdi. Ondan payg'ambar Alloh taolo sana mening bandalarimga, ya'ni ularni ozdirishga sening kuching yetmaydi. Faqat gumrohlardan san ergashganlarga sening kuching yetadi dedi. Alloh taoloning dushmani iblis men buni sen tug'ilishdan burun anglagan dedi. Payg'ambar Alloh taolo agar shayton sana vasvas qilsa, shaytonning vasvasidan Alloh taolo sig'inib panoh tilagin. Allah haqiqatan sözünü anlab turğucudur, işini bilib turğucudur deydi. A'raf surasi 200-oyat. Allohning nomi bilan qasamki, men seni his qilsamla, Alloh taologa sig'inib sendan panoh tilayman dedi. Alloh taoloning dushmani iblis rost aytding, mendan mush so'z bilan qutulsan dedi. Ondan payg'ambar iblisga Adam balasi ustidan qanday g'alaba qildiganligini deb bergin dedi. Iblis men Adam balasini u g'azablangan va ko'ngil xohishiga berilgan chaqda ozdiraman dedi. Shubhasizki do'zax ular, ya'ni iblis va uning tavallarining hammasiga va'da qilingan joydir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Do'zaxning 7 darvozasi to'g'risida. Ondan Alloh taolo do'zaxning 7 darvozasidan borligini xabar berib mundoq dedi. Ularning har biridan kiradigan muayyan bir bo'lak odam bor. Ya'ni u jahannamning har bir darvozasidan iblisning agashkuchilaridan bir bo'lak odamlarning kiradiganligi bekitib etilgan. Ularning do'zaxdan qochib qutulishi mumkin emas. Ularning hammasi o'zining yomon amaliga loyiq ishdan kirdi. Yomon amalning darajasi bo'yicha do'zaxga tashlandi. Allah Teala bizni do'zax azobidan saqlasin. Bismillahirrohmanirrohim. Taqvodorlar haqiqatan oxiratda yop-yeshil bog' bo'stonlardan, suv, hasal va may eqib turadigan buloqlardan bahramon bo'ladi. Ularga jannatga aman esan tinch kiringlar deyiladi. Ularning dillaridagi dushmanlikni chiqarib tashlaymiz. Ular o'zaro qarindosh bo'lgan holda taxtlar ustida bir-biriga qarshib o'ltirdi. Cennetde ularga charchash bo'lmaydi. Ular jannatdan chiqarib o'tilmaydi. Ey Muhammad, mening mu'min bandalarimga xabar qilginki, men to'lim mag'firat qilguvchiman, nihoyatda rahim qilguvchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr 45, 46, 47, 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Jannat ahli va ularning ahvoli to'g'risida. Allah Taala do'zax ahlining ahvolini bayon qilish bilan birga jannat ahlining ahvollarini bayon qilib, ularning haqiqatan buloqlar eqib turadigan jannatlarda bo'lganligidan xabar berdi. Ularga jannatga aman esan tinch kiringlar deyildi. Ya'ni ofatlardan salomat bo'lgan, sizlarga salom qilingan, qo'rqinch va andishidan amin bo'lgan holda jannatga kiringlar. Jannatdan chiqarilishdan, naz-ne'matlarning uzilib qilishidan va tugab ketishidan qo'rqmanglar. Ularning dillaridagi dushmanlikni chiqarib tashlaymiz. Ular o'zaro qarindosh bo'lgan holda taxtlar ustida bir-biriga qarshib o'ltirdi. Qasim Abu Umama radhiyallohu anhuning jannat ahli dunyoda ko'ngillaridan bir-biriga saqlagan adovat va hissiyotlari bilan
birga jannatga kirdi. Hattoki ular bir-biriga uchrashganda Alloh taolo ularning ko'ngillaridagi dunyoda saqlagan dushmanliklarini chiqarib o'tdi deb bu oyatni o'qiganligini rivoyat qiladi. İmam Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Müminler do'zaxdan qutuladi. Gunoh o'tkazgan musulmonlarni demakchi. Ondan ular jannat bilan do'zax oraliqidagi bir ko'rik ustida to'xtaladi. Ondan ularning orasida dunyodagi chig'ida bir-biriga zulm qilishganlardan qisos ilib beriladi. Qisos ilib berilib paklanganda jannatga kirishga ruxsat qilindi. Jannatda ularga charchash bo'lmaydi. Ya'ni mushaqqat va arziyat tortmaydi. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Haqiqatan Alloh taolo meni Xadijaga jannatda qumushdan yasalgan uy bilan xush bishorat berishga buyurdi. U uyda varon-churon va jabba mushaqqat bo'lmaydi. Ular jannatdan chiqarib o'tilmaydi. İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq keldi. Sizlar haqiqatan kasal bo'lmasdan mangu sog'lom tursizlar, o'lmasdan mangu yashaysizlar, qarimasdan mangu yosh tursizlar va hargiz ko'chib yurmasdan mangu muqim tursizlar. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ular Firdavs jannatlarida mangu qoladi, uningdan yo'tkilishni xohlamaydi. Kahf surasi 108-oyat. Ey Muhammad, mening mu'min bandalarimga xabar qilginki, men to'lim mag'firat qiluvchiman, nihoyat rahim qiluvchiman. Mening azobim qattiqdir. Ya'ni ey Muhammad, sen bandalarimga mening haqiqatan rahmat va qattiq azob egishganligimdan xabar bergin. Bu oyatning mazmuniga o'xshash oyatlar ilgari bayon qilindi. Bu oyat Alloh taoladan umid qilish va undan qo'rqishdan iborat ikki narsani o'z ichiga oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga İbrahimning mehmonlari haqidagi hikoyani aytib bergin. O'z vaqtida farishtalar İbrahimning yoniga kirib salom berdi. İbrahim, biz haqiqatan sizlardan qo'rqyapmiz dedi. Ular qo'rqmagan, biz Parvardigoringning elchilarimiz, haqiqatan sana o'sib cho'ng bo'lganida nihoyat bilimli bo'lgan bir o'g'il, ya'ni İshaq bilan xush xabar beramiz dedi. İbrahim, men qirg'an tursam, menga bola bilan xush xabar berdinglarmi? Menga nim bilan xush xabar beryapsizlar dedi. Ular, biz sana rost xush xabar berdik, noumid bo'lmagan dedi. İbrahim, Parvardigoringning rahmatidan gumrohlardan boshqa kimmi noumidi bo'lar dedi. Sura Hijr 51, 52, 53, 54, 55, 56-oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning mehmonlari bilan ularning İbrahim alayhissalomga bir o'g'il bola bilan xush xabar berganligi to'g'risida. Ularga İbrahimning mehmonlari haqidagi hikoyani aytib bergan. O'z vaqtida farishtalar İbrahimning yoniga kirib salom berdi. İbrahim, biz haqiqatan sizlardan qo'rqyapmiz dedi. Ya'ni ey Muhammad, ularga İbrahimning qissasini xabar qilgin. İbrahim alayhissalom ko'p qilingan semiz mo'zayni mehmonlarning oldiga elib kelganda va ularning yemaganligini ko'rib diliga qo'rqinch tushganda, mehmonlar uningga mundoq dedi: qo'rqmagin, biz Parvardigoringning elchilarimiz. Haqiqatan sen o'sib cho'ng bo'lganida nihoyat bilimli bo'lgan bir o'g'il, ya'ni İshaq bilan xush xabar beramiz. İbrahim alayhissalom o'zining va ayolining qirib qolganida o'zlariga bir o'g'il berdiganligidan hayron qolib mundoq dedi: men qirg'an tursam, menga bola bilan xush xabar berdinglarmi? Menga nim bilan xush xabar beryapsizlar? Farishtalar İbrahim alayhissalomga xush xabarning rostligini ta'kidlab bo'lib, bu xush xabardan keyin yana bir xush xabarni berib mundoq dedi: biz sana rost xush xabar berdik, noumid bo'lmagin. Bismillahirrohmanirrohim. İbrahim, ey elchilar, nimish bilan keldinglar dedi. Ular aytdi: biz haqiqatan gunohkor bir qavmni jazolash uchun avatildik. Faqat Lutning tavballari bundan mustasno. Biz ular, ya'ni Lutning tavballari va uning oilasidagilarning hammasini azobdan cho'qim qutuldiramiz. Faqat Lutning xotinlari bundan mustasno. Biz uning cho'qim boshqalar bilan birga azoblanganligini oldin bekitdik. Sura Hijr 57, 58, 59, 60-oyat to'g'risida. Farishtalarning kelish sababi to'g'risida.
alloh taolo bu oyatda ibrohim alayhissalomdan xabar berib mundoq deydi. ibrohim alayhissalomdan qo'rqinch yo'qolib xushxabar berilgandan keyin ibrohim alayhissalom ularning nima uchun kelganligini so'radi. ular mundoq dedi: biz haqiqatan gunohkor bir qavmni jazolash uchun avatildik. ya'ni ular Lut alayhissalom va uning tabialarini qutqizganligi, ya'ni Lutning ayolini halok qilganligidan xabar berdi. shuning uchun alloh taolo mundoq dedi: faqat Lutning xotinilar buningdan mustasno. biz uning cho'qim boshqalar bilan birga azoblanganligini oldin bekitdik. ya'ni qolganlarining hammasi halok bo'luvchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. elchilar Lutning oilasi kelgan chaqda Lut sizlar haqiqatan notanish odamlarga dedi. ular aytdi: undaq emas, biz Allohning elchilarimiz. biz seni oldinga ular, ya'ni sening qavmingning shaklanayotgan azobini ilib keldik. biz sana haqiqatni ilib keldik. biz albatta so'zimizda rostchilarmiz. Sura Hijr 61, 62, 63, 64-oyat to'g'risida. Farishtalarning Lut alayhissalomning qishig'iga kelganligi to'g'risida. alloh taolo bu oyatda farishtalar Lut alayhissalomning qishig'iga yuzlari chiroyli kelishgan yigitlar suratida kelib oilasiga kirganda Lut alayhissalomning ular bilan mundoq deyishganligini xabar berdi. Lut sizlar haqiqatan notanish odamlarga dedi. ular aytdi: undaq emas, biz Allohning elchilarimiz. biz sening oldinga ular, ya'ni sening qavming shaklanayotgan azobni ilib keldik. biz sana haqiqatan ilib keldik. alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. mundoq degan: farishtalarni faqat haq asosida, ya'ni azob nazil qilishimiz muqarrar bo'lgan chog'da nazil qilamiz. Hijr surasi 8-oyatning bir qismi. biz albatta so'zimizda rostchilarmiz. bu oyat farishtalarning Lut alayhissalomni qutqizib qavmni halok qilish uchun bergan xabarini kuchlantirish uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. kechaning oxirida oilandagilarni ilib yo'lga chiqqan. o'zing ularning orqasida mang'in. sizlardan hech bir odam orqasiga qaramasin. sizlar buyurilgan yerga yetguncha olg'a qarab mang'averanglar. saharda bular yana Lutning qavmining yildizlari quritildi, ya'ni talto'kis halok qilindi degan hukmni Lutga vahiy qildik. Sura Hijr 65-66-oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning oilasigalarni ilib kechada chiqib ketishga buyurilganligi to'g'risida. alloh taolo bu oyatda farishtalarning Lut alayhissalomni kechaning bir qismini o'tgandan keyin oilasigalarni ilib minishga, ularning bexatarligi uchun Lut alayhissalomni ularning orqasida minishga buyurganligini xabar berdi. Shuningdek, payg'ambar alayhissalommi g'azotlarda qo'shinning keyinni mang'atdi. Ajizlarni himoya qilib, qo'shinning keyinda qolganlarni qo'shinga yetishtirdi. sizlardan hech bir odam orqasiga qaramasin. ya'ni qavmining halok qilingan ovozini anglasanglar, burilib ularga qaramanglar. ularni ularga tushgan azob oqibat ichida tashlab ketanglar. sizlar buyurilgan yerga yetguncha Allohga qarab meng'averanglar. xuddi sizlarni yo'l boshlaydigan kishi sizlar bilan birga bo'lgandek olg'a meng'averanglar. shaharlarda bular, ya'ni Lutning qavmining yildizi quritildi, ya'ni talto'kis halok qilindi degan hukmni Lutga vahiy qildik. Ya'ni Lutga bu haqda ilgari vahiy qilgan edik. alloh taolo bu haqda mundoq deydi: shubhasizki ularga azob tushadigan chog' tong vaqtdir. tong yaqin emasmi? Hud surasi 81-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. elchilar Lutning oilasiga kelgan chaqda Lut sizlar haqiqatan notanish odamlarga dedi. ular aytdi: undaq emas, biz Allohning elchilarimiz. biz seni oldinga ular, ya'ni sening qavming shaklanayotgan azobni ilib keldik. biz sana haqiqatni ilib keldik. biz albatta so'zimizda rostchilarmiz. Sura Hijr 61, 62, 63, 64-oyat to'g'risida. Farishtalarning Lut alayhissalomning qishig'iga kelganligi to'g'risida.
alloh taolo bu oyatda farishtalar Lut alayhissalomning qishig'a yuzlari chiroyli kelishgan yigitlar surtida kelib o'lisiga kirganda Lut alayhissalomning ular bilan mundoq deyishganligini xabar berdi. Lut sizlar haqiqatan natunish odamlarga dedi. Ular aytdi, undoq emas. Biz Allohning elchilarimiz. Biz sening oldinga ular, ya'ni sening qavming shakllanayotgan azobni elib keldik. Biz sana haqiqatni ilib keldik. Alloh taolo bu vaqt mundoq degan. Farishtalarni faqat haq asosida, ya'ni azob nozil qilishimiz muqarrar bo'lgan chog'da nozil qilamiz. Hijr surasi 8-oyatning bir qismi. Biz albatta so'zimizda rostchilmiz. Bu oyat farishtalarning Lut alayhissalomni qutqizib, qavmini halok qilish uchun bergan xabarni kuchlantirish uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Keçinin ahırda ailandakilerini elib yolga chiqqan. O'zing ularning orqasidan mang'in. Sizlardan hech bir odam orqasiga qaramasin. Sizlar buyurilgan yerga yetguncha olg'a qarab mengayveringlar. Saharda bular, ya'ni Lutning qavmining yildizi qurtildi. Ya'ni taltukuz halok qilindi degan hukmni Lutga vahiy qildik. Sura Hijr 65-66-oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning oilasilarini elib kechida chiqib ketishga buyurilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda farishtalarning Lut alayhissalomni kechining bir qismi o'tgandan keyin oilasilarini elib mangishga, ularning bexatarligi uchun Lut alayhissalomni ularning orqasidan mangishga buyurganligidan xabar berdi. Shuningdek, payg'ambar alayhissalommo g'azotlarda qo'shinning keyinda mang'atdi. Ajizlarni himoya qilib, qo'shinning keyinda qolganlarni qo'shinga yetishtirdi. Sizlardan hech bir odam orqasiga qaramasin. Ya'ni qavmning halok qilingan ovozini anglsanglar, burilib ularga qaramanglar. Ularga tushgan azob uqubat ishida tashlab ketinglar. Sizlar buyurilgan yerga yetguncha olg'a qarab mengayveringlar. Xuddi sizlarni yo'lga başlaydigan kishi sizlar bilan birga bo'lgandek olg'a mengayveringlar. Saharda bular, ya'ni Lutning qavmining yildizi qurtildi. Ya'ni taltukuz halok qilindi degan hukmni Lutga vahiy qildik. Ya'ni Lutga bu vaqtda ilgari vahiy qilgan edik. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Shubsizki, ularga azob tushadigan chog' tong vaqtidir. Tong yaqin emasmi? Hud surasi 81-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Sadum shahrining aholisi, ya'ni Lutning qavmi xushol bo'lishib yetib kelishdi. Lut aytdi, bular mening mehmonim. Ularga chaqirib qo'yib, ularning oldida meni rasvo qilmanglar. Allohdan qo'rqinglar. Mehmonimni xorlash orqali meni xorlamanglar. Ular, biz seni kelgan musofirlarni himoya qilishdan to'smaganmidik dedi. Lut, bular mening qizlarim, ya'ni qavmimning qizlaridir. Agar qazoi shahvat qilmoqchi bo'lsanglar, ularni nikohlab ilinglar dedi. Ey Muhammad, sening hayoting bilan qasamki, ular albatta gumrohliklarida tangriqib yurishidi. Sura Hijr 67, 68, 69, 70, 71, 72-oyat to'g'risida. Shahar ahlining farishtalarning qishig'a ularni erlar deb gumon qilib kelganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Lut alayhissalomning qavmining Lut alayhissalomning mehmonlari va ularning nihoyatda chiroyli ekanligidan xabar topganda xushal bo'lib kelganligidan xabar berdi. Lut aytdi, bular mening mehmonim. Ularga chaqilib qo'yib, ularning oldida meni rasvo qilmanglar. Allohdan qo'rqinglar. Mehmonimni xorlash orqali meni xorlamanglar. Lut alayhissalom bu so'zni qavmiga mehmonlarning Alloh taolaning elchilari ekanligini bilishdan burun degan edi. Bu vaqtda Hud surasidan yomon bayon qilindi. Ular Lut alayhissalomga javob berib mundoq dedi. Biz seni kelgan musofirlarni himoya qilishdan to'smaganmidik. Ya'ni seni biror kishini mehmon qilishdan to'smaganmidik. Ondan Lut alayhissalom ularni o'zlarining ayollariga yaqinchilik qilishga, Alloh taolo ularga yaratib bergan halol o'rindan kelishga buyurdi. Bu to'g'riliq ilgirki boblarda bayon qilingachqa, bu yerda qayta takrorlash hojatsiz.
Ular o'zlarini qorshab turgan baloyi ofatdan saharda duch kelganligini aniq bo'lgan azobdan bexabar edi. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundoq dedi: "Ey Muhammad, sening hayoting bilan qasamki, ular albatta gumrohligida tangirqab yurishidi." Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning hayoti bilan qasam qildi. Bu payg'ambar alayhissalom uchun katta ulug', yuqori martaba va sharafning borligiga dalolat qildi. Amir ibn Malik Abu Javzaidin ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Muhammad alayhissalomdan ulug'roq bir jonni yaratmadi. Ham Alloh taolo Muhammad alayhissalomdan boshqa bir kishining hayoti bilan qasammi qilmadi. Ey Muhammad, sening hayoting bilan qasamki, ya'ni sening hayoting, umring va dunyoda turganliging bilan qasam qilaman. Ular albatta gumrohligida tangirqab yurishidi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Ular ozg'unliklarida o'ynab yuriydi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Ey Muhammad, sening turmushing bilan qasamki, ular qaymoqib yuriydi. Bismillahirrohmanirrohim. Kun chiqar vaqtida ularga qattiq cho'qon yuzlandi. Biz o shaharni ostin-ustin qilavetdik, ya'ni ko'mtiravetdik va ularning ustiga yomg'irdak sapol tashlar yog'dirdik. Uningda ya'ni ularga nazil bo'lgan azobda kuzatuvchilar uchun haqiqatan nurg'un ibratlar bor. O shahar Qurayshlar Shamga boradigan yo'l ustida haqiqatan helam mavjud turmoqda. Buningda mu'minlar uchun haqiqatan ibrat bor. Sura Hijr 73, 74, 75, 76, 77 oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning qavmining halok qilinganligi to'g'risida. Ularga qattiq cho'qon yuzlandi. Bu shaharni ostin-ustin qilib, dum ko'mtirish va ularning ustiga sapol tosh yog'dirish bilan birga anglagan quloqni yorg'idek qattiq ovozni bu ahvol kun chiqqan chog'da yuz bergan edi. Uningda ya'ni ularga nazil bo'lgan azobda kuzatuvchilar uchun haqiqatan nurg'un ibratlar bor. Ya'ni bu shaharning hozirgacha mavjud bo'lib turgan xaroba izlarini kuzatuvchi va aql egalari uchun aytganda Alloh taolaning intiqom olganligiga pokit bo'lgan aniq dalilidir. Mujohid oyatdagi kuzatuvchi mutavassimin degan so'zni haqiqatan izlaguvchilar deb, Ibn Abbos va Zakot kuzatuvchilar deb, Qatada ibrat olg'uvchilar deb, Ibn Kasir bo'lsa ular tafakkur qiluvchilar deb tafsir qildi. Sadomning yo'l ustiga qurilgan shahar ekanligi to'g'risida. U shahar Qurayshlar Shamga boradigan yo'l ustida haqiqatan ilm mavjud bo'lib turmoqda. Ya'ni toshlar yog'dirilib, ostida ustun bo'lib ketgan, paskana sesiq ko'ldak bo'lib qolgan Sadum shahri ta hozirgacha yo'lovchilar o'tib turadigan Mahya yo'lining ustidadir. Hozirgi Suriyaning Himis rayonida joylashgan shaharning ismi Lisanul Arab. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey ahli Makka, sizlar ularning yerlaridan degan oqshomda o'tib tursizlar. Sizlar tushunmamsizlar. Saffat surasi 137-138 oyatlar. Buningda mu'minlar uchun haqiqatan ibrat bor. Ya'ni Lut alayhissalom qavmini uzul kesel halok qilish, Lut alayhissalom va uning oilasini qutqizishdan iborat bu ishimizda Alloh taologa va uning payg'ambarlariga iymon keltiruvchilar uchun ro'shan pokit bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Aykiliklar shubhisizki zolim edi, ya'ni kufrda haddidan oshganlar edi. Shu ayyibning payg'ambarligini inkor qilganliklari uchun ularni halok qildik. Ular, ya'ni bu ikki shaharning har ikkilisi shubhisizki oshkora yo'l ustidadir. Ey Makka aholisi, ulardan ibrat olmamsizlar? Sura Hijr 78-79 oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalomning qavmi bo'lgan aykiliklarning halok qilinishi to'g'risida. Aykiliklar hozirgi Saudiya Arabistonining shimolidagi Tabuk shahri atrofida o'rnashgan shahar Mu'jamul Buldan degan yer Shuayb alayhissalomning qavmidandir. Zakhok, Qatada va boshqalar mundoq dedi: Ayka degan qo'yiq o'rmonliqdir. Aykiliklarning gunohi Alloh taologa sherik keltirish, yo'ldan o'tgan karvonlarni bulash
va o'lcham tarozida kam berishdek rezil ishlar edi. Alloh taolo ularga qattiq ovoz va yer tavrash qatorliq azoblarni avatish bilan ulardan intiqom oldi. Bu Lut alayhissalomning qavmining zamonasidan keyin bo'lib, bu ikki qavmning yashagan davri va o'rni yaqin edi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq dedi: "U shahar Qurayshlar Shamga boradigan yo'l ustida haqiqatan hali mavjud turmoqda." Shuning uchun Shuayb alayhissalom qavmini ogohlantirganda mundoq dedi: "Lut qavmining diyori sizlarning joyinglardan yiroq emas." Hud surasi 89-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Hijrliklar haqiqatan payg'ambarlarni inkor qildi. Ya'ni ularning Salih alayhissalomni inkor qilganligi boshqa payg'ambarlarni inkor qilganligidir. Ularga mo'jizalarimizni keltirdik. Ya'ni toshdan tish to'ga chiqarishdek qudratimizga dalolat qiladigan mo'jizalarni ularga ko'rsatdik. Ular bu mo'jizalardan yuz o'rdi. Ular azobdan amin bo'lgan holda tog'larni teshib, bu bizni Allohning azobidan saqlaydi deb o'y solatdi. Lekin qattiq cho'qon saharda ularni halok qildi. Ularning qilgan emgaklari o'zlariga esqatmadi. Ya'ni ularning salgan binolari ularni Allohning azobidan saqlab qola olmadi. Sura Hijr 80, 81, 82, 83, 84-oyat to'g'risida. Samud qavmi bo'lgan hijrliklarning halok qilinishi to'g'risida. Hijrliklar Saudiya Arabistonining shimoliga o'rnashgan qadimiy shahar. Payg'ambar Salih alayhissalomni yolg'on degan Samud qavmidir. Kimki bir payg'ambarni yolg'onga chiqarsa, barliq payg'ambarlarni yolg'onga chiqargan bo'ladi. Shuning uchun hijrliklarga payg'ambarlarni yolg'onga chiqargan deb nom berildi. Alloh taolo Salih alayhissalomning duo qilishi bilan qattiq Qur'on toshdan to'gi chiqarib berganda, Salih alayhissalom ularga ilib kelgan payg'ambarlikning rostligiga pokit bo'ladigan mo'jizani ilib kelganligini bayon qildi. To'ga ularning yurtlarida o'tlaydigan bo'lib, u yerdagi suvni bir kuni to'ga ichadigan, yana bir kuni ular Salih alayhissalomning qavmi ichadigan qilib belgilangan edi. Ular haddidan eshib to'gini bo'g'izladi. Ondan Salih alayhissalom ularga mundoq dedi: "Uyinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'lib olinglar. Bu va'da yolg'on emas." Hud surasi 65-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundoq dedi: "Samudqa bo'lsa to'g'ri yo'lni ko'rsatdik. Ular hidoyatdan ko'rliq, ya'ni gumrohlikni ortiq bildi." Fussilat surasi 17-oyatning bir qismi. Ular azobdan amin bo'lgan holda tog'larni teshib, bu bizning Allohning azobidan saqlaydi deb o'y solatdi. Ya'ni ularning qo'rqinchisi yo'q. Undoq o'ylarga ehtiyoji bo'lmasa-mu, u o'ylarni haddidan oshgan va ko'ranlagan holda behuda solatdi. Ularning hijr jilg'isidagi salgan o'ylari hozirmi ko'zimizga chiliqadi. Payg'ambar alayhissalom Tabuqqa ketib o'tib, hijr jilg'isida o'tganda beshin past qilib ulug'ini tizlatdi va sahobalarga mundoq dedi: "Azob tushgan qavmning makoniga yig'ilgan holda kiringlar. Agar yig'lay olmasanglar, ularga yetgan azobning sizlarga yetib kelishidan qo'rqib yig'langlar." Lekin qattiq cho'qon saharda ularni halok qildi. Ya'ni 4-kuni saharda ularni halok qildi. Ularning qilgan emgaklari o'zlariga esqatmadi. Ya'ni ularning salgan binolari ularni Allohning azobidan saqlab qola olmadi. Ya'ni ular to'gining suv ichishiga bexillik qilib, suvga qisilib qolmaslik uchun to'gini bo'g'izlab, foydalangan suv bilan olgan ziroat va meva qatorliq boyliqlari ularni Alloh taolo tarafdan kelgan azobdan qutqizishga qilchilikni esqatmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz osmonlarni, zaminni va ulardagi narsalarni faqat haq asosida yaratdik. Qiyomatning bo'lishi cho'qimdir. Ey Muhammad, nadonlar bilan tang bo'lmag'in. Ularga chiroyli muomalada bo'lg'in. Parvardigoring haqiqatan hammani yaratquchidir. Bandalarning ahvolini bilib turg'uchidir. Sura Hijr 85-86-oyat to'g'risida. Dunyoning manfaatlanish uchun yaratilganligi va qiyomatning cho'qim bo'lganligi to'g'risida. Biz osmonlarni va zaminni va ulardagi narsalarni faqat
Haq asosida yaratdik. Qiyomatning bo'lishi cho'qimdir. Alloh yomonlik qilganlarni qilmishiga qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarni chiroyli mukofot beradi. Najm surasi 31-oyatning bir qismi. Allah Taala bu haqda mundaq deydi: "Osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadik." U, ya'ni ularni bekor yaratilgan deb qarash kofirlarning gumonidir. Kofirlarga do'zaxdan voy. Sad surasi 27-oyat. Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonlarni yaratganimizdek biz hech qanday savob bermaydigan, jazo bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar? Haq podshoh Alloh ustundir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh ulug' arshning parvardigoridir. Mu'minun surasi 115-116-oyatlar. Ondan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga qiyomatning cho'qim bo'lganligini xabar qildi. Va payg'ambar alayhissalomni o'ziga azor bergan, ularga ilib kelgan payg'ambarlikni inkor qilgan mushriklardan chiroylicha yuz o'rishga buyurdi. Sen ulardan yuz o'rigin, salom degin, ya'ni ularga bedduomi qilmagin, dinga da'vatmi qilmagin. Ular kelgusida kufrning oqibatini biladi. Mujohid Zuhruf surasi 89-oyat. Mujohid, Qatada va boshqalar bu oyat jihad qilishdan burun Makka da tushgan bo'lib, jihad qilish oyati payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilgandan keyin tushgan dedi. Parvardigoring haqiqatan hammani yaratquchidir, bandalarning ahvolini bilib turg'uchidir. Bu oyat qaytib boradigan joyning qiyomat maydoni ekanligini, Alloh taolaning qiyomatni qoyim qilishga qodir ekanligini, har qanday narsaning yaratishga ojiz kelib qolmaydiganligini, zaminning har qanday bir bulung pushqoqlarida titma-titma bo'lib ketgan jasadlar va boshqa narsalarni bilishga qodir ekanligini ta'kidlash uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularning o'xshashini yaratishga qodir emasmi? U buningga qodir. Alloh mahir yaratquchidir, hammani bilguchidir. Alloh biror shayni yaratishni iroda qilsa, uning vujudga kel deydi. Da u vujudga keladi. Alloh pokdir ki har bir narsaning egilik huquqi uning qo'lidadir. O'lgandan keyin uning dargohiga qaytarilasizlar." Bismillahirrohmanirrohim. Namozda takrorlanib turadigan 7 oyatni, ya'ni Fatiha surasini va ulug' Qur'onni haqiqatan sana ato qildik. Ba'zi kofirlarning biz bahramand qilgan narsalarga ko'z solmag'in. Ularning iymon etmaganligidan qayg'urmag'in. Mu'minlarga kamtar bo'lg'in. Sura Hijr 87-88-oyat to'g'risida. Qur'onning nozil qilinishi va uningga da'vat qilishning buyurilganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mundaq deydi: "Biz sana Qur'onni berdik. Sen dunyoga va uning zib-zinatlariga ko'z solmag'in. Biz dunyo ahlini bahramand qilgan zib-zinatlar ularni sinash uchundir. Bahramand bo'layotgan zib-zinatlarning sendanmi bo'lishini arzu qilmag'in. Ularning seni yolg'onchi deganligi va diningga qarshi chiqqanlik uchun ko'ngling yerim bo'lmasin. Sana agashgan mu'minlarga muloyim bo'lg'in." Shuara surasi 215-oyat. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Ey insonlar, shubhisizki sizlarga o'z aranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulpat chekishinglar uning og'ir tuyuldi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir, mu'minlarga amroqdir, nihoyatda kuyimchandir." Tavba surasi 128-oyat. Oyatdagi takrorlanib turadigan 7 degan so'zning ma'nosi haqida har xil ko'z qarashlar bor. Birinchisi Ibn Mas'ud, Ibn Umar, Ibn Abbas, Mujohid, Said ibn Jubayr, Zakhaq va boshqalar mundaq deydi: U Baqara, Al-Imron, Nisa, Maida, An'am, A'raf va Yunusdan iborat 7 uzun suradir. Ibn Abbas va Said ibn Jubayr buni alohida ta'kidladi. Said ibn Jubayr mundaq dedi:
Allah Taala o surlarda maraz ve ceza hükümlerini, ilgirikilerinin kısırlarını ve başka şeriat hükümlerini bayan kıldı. İbn Abbas mundak dedi. Misallarını, ilgirikilerinin haberlerini ve vez nasihatlerini bayan kıldı. İkincisi, onun manisi Fatiha suresinden ibaret 7 ayetini körüstüdür. Bu Ali İbni Bu Ali, Ömer, İbni Mesud ve İbni Abbas qatarlıqlardan rivayet kılıngan. İbni Abbas mundaqdaydı. Bismillahirrahmanirrahim. 7. ayettir. Yani Fatiha suresi Bismillah'ni qo'shganda 7 ayet boludu demekçi bo'lishi mumkin. Uni Allah Taala sizlarga xos qildi. İbrahim Naxai, Abdullah ibn Ubayd ibn Abu Malika, Shahri ibn Havshab, Hasan Basri ve Mujahid qatarlıqlarmı İbn Abbas'ın fikriga qo'shildi. İmam Buxoriy bu vaqtda 2 hadis rivayet qildi. Abu Said ibn Mualla mundaq deydi. Men namoz o'qiyotgan edim. Payg'ambar alayhissalom menimda o'tib ketib deb meni chaqirdi. Men namoz o'qib bo'lguncha Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelmadim. Namoz o'qib bo'lib Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga bordim. Payg'ambar alayhissalom men seni chaqirsam nima kelmaysan dedi. Men ey Allohning payg'ambari namoz o'qiyotgan edim dedim. Payg'ambar alayhissalom Allah Taala ey mu'minlar Allah ve onun payg'ambari sizlarni tirildirdigan, ya'ni abadiy hayotga erishtiradigan iymon da'vat qilsa, uni qabul qilinglar. Demadimi o? Anfal surasi 24-oyatning bir qismi. Men masjiddan chiqib ketishdan burun sana Qur'onning ichidagi eng ulug' bir surni o'tib qo'yman dedi. Bir oz o'tgandan keyin payg'ambar alayhissalom masjiddan chiqib ketishga tamshilayotganda uningga ey Allohning payg'ambari sen Qur'onning ichidagi eng ulug' bir surni menga o'tib qo'ymoqchi bo'lgan eding dedim. Payg'ambar alayhissalom ha shundoq o alhamdulillahi robbil alamindir. Ya'ni Fatiha surasidir demoqchi. O namazda tekrarlanib turadigan 7 oyatdir ve menga berilgan katta Qur'ondir dedi. Yani bir hadisde İmam Buxoriy Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Fatiha surasi Qur'onning javhiri bo'lib, namozda tekrarlanib turadigan 7 oyatdir ve ulug' Qur'on Karimdir. Demek bu hadisler Fatiha surasining tekrarlanib turadigan 7 oyat ve katta Qur'onligiga ochiq pakitdir. Lekin Fatiha surasidan boshqa surlarni tekrarlanib turadigan 7 oyat deb sifatlash zid kelmaydi. Çünkü o surlardami bu sifatlar tepiladi. Shundaqla bu Qur'onning hammasini bu sifat bilan sifatlashgimi zid kelmaydi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Allah so'zlarining eng chiroylisi bo'lgan Qur'onni nazil qildi. Fasohat balog'atda uning ba'zi o'xshab ketadi. Vazn nasihatlarda, ahkomlarda, qissalarda uningda takrorlandi. Zumar surasi 23-oyatning bir qismi. Demak, Qur'on bir tarafdan ma'nisi bir-biriga o'xshab ketadigan, yana bir tarafdan takrorlanib turadigan ulug' Qur'ondir. Ba'zi kitoblarning biz bahramon qilgan narsalariga ko'z solmagan. Ba'zi kofirlarning biz bahramon qilgan narsalariga ko'z solmagan. Ya'ni Allah Taala sana bergan katta Qur'onni g'animat bilib, ular bahramon bo'layotgan, tugab ketadigan noz-ne'matlarga ko'z qirangni solmagan. Avfi ibn Abbasning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir odamning o'zining hamrohida bor bo'lgan narsani mendan bo'lskan deb orzu qilishi man'iy qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Men haqiqatan sizlarni Allohning azobining nozil bo'lishidan oshkora ogohlantiruvchiman degin. Parchalavatuvchilarga, ya'ni Yahudilar va Nasoralarga Tavrat bilan Injilni nazil qilgandek, sana Fatiha surasi bilan ulug' Qur'onni nazil qildik. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Qur'onni parcha-parcha qilib etdi. Ya'ni Qur'onning ba'zisini inkor qildi. Parvardigoringning nomi bilan qasamki, ular, ya'ni xaloyiqning hammasining bu dunyoda qilgan ishlarini cho'qim so'raymiz. Sura Hijr 89, 90, 91, 92, 93-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning oshkora ogohlantiruvchi ekanligi to'g'risida. Allah Taala Payg'ambar alayhissalomni kishilarga mundoq deyishga buyurdi. Men haqiqatan sizlarni Allohning azobining nozil bo'lishidan oshkora ogohlantiruvchiman. Ya'ni Payg'ambar alayhissalom ilgirki ummatlardan o'zining payg'ambarlarini yolg'on degan kishilardan Allah Taala intiqom olib
ularga azap tushirgandek o'zini yolg'on deguvchilarni ularga dardlik azobning tushishidan ogohlantirdi. İmam Buxoriy ve Muslim Abu Musa raziyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men ve Allah Taala men bilan avatgan payg'ambarlik xuddi o'z qavmiga kelib, ey qavmim, men haqiqatan bu tarafga bostirib kelayotgan bir qo'shinni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men haqiqatan oshkora ogohlantiruvchiman. O'zinglarni qutqizinglar degan bir kishiga o'xshaydi. Uning qavmidan bir turkum kishilar uningga itoat qilib, qorong'i tushishi bilan yo'lga chiqib, panoh joy tepib o'zlarini qutqizdi. Yana bir turkum kishilar bo'lsa, uni yolg'onchi deb qarab, o'z o'rinlarida tong otqizdi. Shuning bilan saharda qo'shin bostirib kelib, ularni tal-to'kis yo'qotdi. Ani shu menga itoat qilgan va men ilib kelgan narsaga ergashgan kishi bilan menga asi bo'lgan va men ilib kelgan haqni inkor qilgan kishining misolidir. Parçalıvetkichilarga degan so'zning tafsiri to'g'risida. Parçalıvetkichilarga, ya'ni ittifoq tuzib qasam qiluvchilar, ular payg'ambarga qarshilik qilishga, ularni yolg'onga chiqarishga va ularga arziyat berishga ittifoqlashib qasam qilishdi. Alloh taolo bu vaqtda Salih alayhissalomning qavmining so'zidan xabar berib mundaq deydi. Ular o'zaro Alloh bilan qasam qilinglar dedi. Ular aytdi: bir kechida Salihni va uning tavallarini cho'qim o'ltirayli. Ondan cho'qim uning, ya'ni ularning egsiga u o'ltirilgan chaqda biz ustida emas edik, biz haqiqatan rasulmiz deyli. Naml surasi 49-oyat. Mujohid o'zaro qasam ichishgan deganlik bo'ladi dedi. Alloh taolo tövendagi oyatlariga o'xshash ular Alloh o'likni tirildirolmaydi deb qattiq qasam ichishdi. Undaq emas, ya'ni o'likni tirildirdi. Alloh va'dasini cho'qim ishga oshirdi. Lekin insonlarning to'lisi Allohning qudratini bilmaydi. Shunglashqa o'lgandan keyin tirilishni inkor qildi. Nahl surasi 38-oyat. Ularga sizlar ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi. İbrahim surasi 44-oyatning bir qismi. Arabdagilar do'zaxiylarga mo'minlarning peqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erisholmaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Arab surasi 49-oyatning bir qismi. Ya'ni ular dunyoda bir narsani yolg'on desalar, uningga qasam ichadiganligi uchun ular qasam qiluvchilar deb ataldi. Ular, ya'ni Yahudilar va Nasoralar Qur'onni parcha-parcha qilib etdi. Ya'ni Qur'onning ba'ziga ishonib, ba'zini inkor qildi. Ya'ni ular o'zlariga nozil qilingan kitoblarni bo'lib, ba'ziga ishondi va ba'zini inkor qildi. İmam Buxoriy ibn Abbas raziyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ular ahli kitob bo'lib, Qur'onni bir qancha bo'laklarga bo'lib, uning ba'ziga ishondi va ba'zini inkor qildi. Parçalıvetkichilar degan so'zdan Quraysh qabilasi, Qur'on degan so'zdan mushu Qur'on ko'zda tutiladi degan ko'z qarashmi bor. Qur'onni bo'laklarga bo'lib etdi degan so'z to'g'risida Ata mundaq dedi. Quraysh kafirlarining ba'zilari Qur'onni sehr dedi. Ba'zilari payg'ambar alayhissalomni majnun va ba'zilari kahin dedi. Mana bu Qur'onni bo'laklarga bo'lganlikdir. İbn İshaq ibn Abbas raziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Valid ibn Mughiraning qishig'a Qurayshliklardan bir to'p odam to'plashdi. Valid ularning ichidagi kattalardan edi. Bu haj mavsumi yaqinlashib qolgan bir chaq bo'lib, Valid ularga: "Ey Quraysh guruhi, haj mavsumi yaqinlashib qoldi. Arab ummatlari haj mavsumida bu yerga kelishga boshlaydi. Ular kelsa, sizlarning hamrohinglar Muhammadning ish to'g'riliq anglaydi. Sizlar u to'g'riliq bir fikrga kelinglar va ba'zanlar yolg'onchiga chiqarib, bir-biringlarning so'zini rad qilib, ixtilof tug'dirmanglar" dedi. Ular: "Ey Valid, sen bizga bir fikrni turg'izib bergin, biz uni sana ergishib deyli" dedi. Valid: "Yo'q, sizlar avval danglar, men anglab baqay" dedi. Ular: "Kahin deyli" dedi. Valid: "U kahin emas" dedi. Ular: "Emsa sarang deyli" dedi. Valid: "U sarang emas" dedi. Ular: "Emsa shoir deyli" dedi. Valid: "U shoir emas" dedi. Ular: "Emsa sehrgar deyli" dedi. Valid: "U sehrgar emas" dedi. Ular: "Undaq nima deymiz" dedi. Valid: "Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan
Onun sözü intayin şirindir. Sizler mush gapdan birasini desanglar, u gapning to'g'ri emasligini bilinib qoladi. Ammo sehrgar degan so'zinglar bir oz mos keldikan. Sizlar uni sehrgar danglar dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalomni sehrgar deydigan bo'lib, Validning qishidan tarqalib ketishdi. Ular haqida Alloh taolo bu oyatlarni nozil qildi. Ular ya'ni Yahudilar va Nasaralar Qur'onni parcha-parcha qilib etdi. Ya'ni Qur'onning ba'zisiga ishinib, ba'zisini inkor qildi. Bu Parvardigoringlarning nomi bilan inkor qildi. Parvardigoringlarning nomi bilan qasamki, ular ya'ni xaloyiqning hammasining bu dunyoda qilgan ishlarini cho'qim so'raymiz. Abu Ja'far Rabi'atin Abu Aliyaning bu oyatlar haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bandalarning hammasi qiyomat kuni nimaga ibodat qilganligi va payg'ambarlarga nima deb inkos qaytarganligidan iborat ikki ishdan so'raladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyatlar va bu kunda hech bir inson va jin o'zining gunohidan so'ralmaydi. Ya'ni gunohkorlarning alohida alomati bo'lganlikdan mundoq so'rashga hojat bo'lmaydi. Rahmon surasi 39-oyat degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ularning qilgan amallarini haqiqatan aniq bilganligi uchun ulardan mundoq amallarni qildinglarmi deb so'ramaydi, balki bundoq amallarni nima qildinglar deb so'raydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sana buyurilgan ne? Ya'ni Parvardigoringning amrini oshkor o'ttirib qo'ygan. Mushriklarning masxirlariga parvo qilmagan. Seni masxir qiluvchilarga biz cho'qim tetaymiz. Ular boshqa ma'budlarni Allohga sherik qiladi. Ular uzoq qolmay ishning oqibatini biladi. Biz ularning so'zlaridan yuragingning siqilayotganligini obdan bilamiz. Parvardigoringga hamd va tasbih aytgan ham sajda qiluvchilardan bo'lgan. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajlan yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Sura Hijr 94, 95, 96, 97, 98, 99-oyat to'g'risida. Haqiqatni oshkor o'ttirib qo'yib, ijro qilishning buyurilishi to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni payg'ambarlikni yetkazishga va uni oshkor o'ttirib qo'yib ijro qilib, mushriklarga taqobil turishga buyurib mundoq deydi. San buyurilganni, ya'ni Parvardigoringning amrini oshkor o'ttirib qo'ygin. Ibn Abbas bu oyatni uni ijro qilgan deganlikdir deb tafsir qildi. Mujahid namozda Qur'onni o'nlik o'qi deganlikdir dedi. Abu Ubayda Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bu oyat tushgacha maxfiy da'vat qilgan edi. Bu oyat tushgandan keyin payg'ambar alayhissalom va sahobalari oshkora da'vat qilishga chiqdi. Mushriklardan yuz o'rishga buyurish va masxir qilguvchilarga Alloh taolaning o'zi taqobil turadiganligi to'g'risida. Mushriklarning masxirlariga parvo qilmagan, seni masxir qiluvchilarga biz cho'qim tetaymiz. Ya'ni Parvardigoringning sana nozil qilgan narsani yetkazgin va seni Alloh taolaning oyatlaridan to'smoqchi bo'lgan mushriklarga parvo qilmagan. Ular sening o'zlari bilan madara qilishingni, shuning bilan o'zlarining sen bilan madara qilishni orzu qiladi. Qalam surasi 9-oyat. Ulardan qo'rqmagan. Alloh taolo cho'qim ulardan hisob oladi va seni ulardan muofizat qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Ey payg'ambar, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan ahkomlarning hammasini yetkazgin. Agar to'liq yetkazmasang, Alloh topshirgan vazifani ado qilmagan bo'lasan. Alloh seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi." Maida surasi 67-oyatning bir qismi. Muhammad ibn Ishaq mundoq deydi: "Masxir qiluvchilarning katta boshlari 5 nafar odam bo'lib, ular o'z qavmi ichida martabali, yuz obro'li kishilar edi. Birinchi Asad qabilasidan Asfad ibn Mutallib bo'lib, men yetgan xabarga qaraganda u payg'ambar alayhissalomga arziyat yetkazganligi va masxir qilganlik uchun payg'ambar alayhissalom uningga beddua qilib mundoq degan: "Ey Alloh, uning ko'zini qora qilib etgin va uning bolasini halok qilib, uni yig'zor ichida qoldirgan." Ikkinchisi Zuhra qabilasidan Asfad ibn Abdu Yag'us. Uchinchisi Mahsum qabilasidan Valid ibn Mughira. To'rtinchisi Sahim qabilasidan As ibn Va'il. Beshinchisi Xuzoa qabilasidan Haris ibn Talala qatorliq kishilar bo'lib, bular askarlikda haddidan eshib payg'ambar alayhissalomni nihoyat ko'p masxir qilganlik uchun Alloh taolo bu oyatlar nozil qildi.
Sana buyurulganını, yani Parvardigarının emrini aşkar o'ttirib qo'ygin. Mushriklarning masxaralariga parvo qilmag'in. Seni masxar qiluvchilarga biz cho'qim tetiymiz. Ular boshqa ma'budlarni Allohga sherik qiladi. Ular uzoq qolmay ishni oqibatini biladi. İbn İshaq mundaq deydi. Yazid ibn Rumman manga Urva ibn Zubayrdan yoki boshqa ulamolardan rivoyat qilib mundaq deb berdi. Payg'ambar alayhissalom Baytullohni tavof qilayotganda Jibril uning qishiga keldi. Payg'ambar alayhissalom Jibrilning qishida turdi. Ondan Payg'ambar alayhissalomning qishidan Asvad ibn Muttalib o'tdi. Jibril alayhissalom Asvad ibn Muttalibning yuziga bir yeshil yo'pirmoqni otdi. Shuning bilan u qoriq bo'lib qoldi. Payg'ambar alayhissalomning qishidan Asvad ibn Abduyag'us o'tdi. Jibril alayhissalom uning qo'rsqiga ishorat qildi. Shuning bilan uning qo'rsqiga suv tushib yo'g'inib ketdi. Ondan Alloh taolo uning jinini oldi. Payg'ambar alayhissalom ning qishidan Valid ibn Mughira o'tdi. Jibril uning putining o'shqining asirki jarohat iziga ishorat qildi. Uning puti 2 yil burun jarohatlangan bo'lib, jarohatlanishining sababi bundoq edi. U ishtini uzun kiyib so'rab mang'atdi. U ya o'qi yasayotgan bir odamning qishda o'tib ketayotganda bir tal o'q uning ishtiniga ilinib qilib, putini sundirib o'tib jarohatlantirib qo'ydi. Aslida u cho'ng jarohat emas edi, lekin bu qitim uning jarohati og'irlashib jinnini oldi. Payg'ambar alayhissalomning qishidan As ibn Voil o'tdi. Jibril alayhissalom uning putining tapiniga ishorat qildi. U Taifga bormoqchi bo'lib, eshkiga minib yo'lga chiqdi. Eshak yo'lda bir cho'moqqa putlashib yiqilib tushdi. Shuning bilan u cho'moq As ibn Voilning tapiniga kirib, uni o'ldirib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom qishidan Haris ibn Talala o'tdi. Jibril alayhissalom uning beshig'iga ishorat qildi. Shuning bilan uning burnidan manqa aralash yiring eqib, u shuning bilan o'lib qoldi. Ular boshqa ma'budlarni Allohga sherik qiladi. Ular uzoq qolmay ishning oqibatini biladi. Bu oyat Alloh taologa, ya'ni bir botil sherikni qo'shib ibodat qilgan kishiga qarta qattiq qo'rqitish va tahdid hisoblandi. Mushaqqatlarga chidashga undash, tasbih aytishga ya toki o'lguchi ibodat qilishda mustahkam turishga buyurish to'g'risida. Biz ularning so'zlaridan yuragingning siqilayotganligini obdan bilamiz. Parvardigoringga hamdu sano va tasbih aytqin, ham sajda qiluvchilardan bo'lg'in. Ya'ni ey Muhammad, haqiqatan biz sana ular tarafdan arziyat etganligini, ko'nglingning yerim bo'lganligini bilamiz. U arziyatlarni seni hargizmi bearam qilmasin. Bundoq bo'lishing seni Alloh taolaning elchiligini yetkazishingdan to'sib qo'ymasin. Alloh taologa tavakkul qilgin. Haqiqatan Alloh taolo sana yetarlikdir va sening dushmanlaring ustidan nusrat berguchidir. Sen Alloh taologa zikr qilish, Alloh taologa hamd aytish, tasbih aytish va Alloh taologa ibodat qilish bilan mashg'ul bo'lgin. Imom Ahmad Nuaym ibn Hammardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo ey odam bolasi, kunduzning atigan vaqtida 4 rakat namoz o'qishdan ojiz kelmagin. Kunduzning kechqurun vaqtida men sana kifoya qilaman dedi. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajlan yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. İmam Buxoriy Salimning bu oyatdagi yaqin degan so'zning ma'nosi o'limdir deganlikni rivoyat qiladi. İmam Buxoriy Ummu A'la ismli bir ansari ayolning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Osmon ibn Maz'unning qishiga kirganda u allaqachon vafot bo'lgan edi. Men sana Alloh taolaning rahmati bo'lsin. İsa ibn otasi, ya'ni Osmon, men sana guvohlik bermanki, haqiqatan Alloh taolo seni hurmatga sazovor qildi dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning uni hurmatga sazovor qilganligidan nadan bilasiz dedi. Men ey Alloh taolaning payg'ambari, ota-onam sana paydo bo'lsin. Amsa u qandoq odam dedi. Dedim. Payg'ambar alayhissalom uningga cho'qim o'lim keldi. Haqiqatan men uningga yaxshilikni umid qilaman dedi. Mana bu hadisda payg'ambar alayhissalomning o'limni yaqin degan so'z bilan keltirganlik. Bu oyatdagi yaqinning o'lim degan ma'noda ekanligining pakitidir. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajlan yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. U oyat karimda namoz va uningga o'xshash insonlarga farz bo'lgan ibodatlarni insonning aqli joyida bo'lsa, imkoniyatning yetganicha o'rindash vojib ekanligiga pakit bor. İmam Buxoriy İmron ibn Husayn radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
O'rtirib namoz o'qig'in. Agar uningga qodir bo'lmasang, o'ltirib o'qig'in. Uningga qodir bo'lmasang, yetib o'qig'in. Bu oyat va hadisdagi yaqin degan so'zning ma'nosi Alloh taoloni haqiqiy tonish deganlik bo'ladi. Kimki Alloh taoloni haqiqiy tonish darajasiga yetsa, uningdan farz ibodatlar soqit bo'lib ketadi deb qaragan dinsizlarning xato qarashlariga dalildir. Bunda qarash kufrlik, gumrohlik va nodonlikdir. Payg'ambarlar va ularning sahobalari ularga Allohning salomi bo'lsin. Alloh taoloni va Alloh taolaning bandalari ustidagi haqlarini, Alloh taolaning sifatlarini va Alloh taolaning ulug'lashga munosib ekanligini boshqalarga qaraganda bekroq tushunib yetguchilar edi. Shundoq turug'liq ular ta o'lguncha Alloh taologa eng ko'p ibodat qildigan va Alloh taolaning yo'lida yaxshi amallarni eng ko'p qilgan kishilar edi. Bu joydagi yaqinning ma'nosi biz ilgari degandek o'lim deganlik bo'ladi. Barliq hamd sano va madihalar Alloh taologa xosdir. Bizni hidoyatga boshlagan Alloh taologa hamd sanolar aytamiz. Alloh taolodan yordam so'raymiz va Alloh taologa tavakkul qilamiz. Alloh taolo bizning jinimizni eng mukammal va eng yaxshi holatda ilishga mas'uldir. Alloh taolo haqiqatan sehiy va ulug'dir. Allohning fazli marhamati bilan Hijr surasining tafsirisi tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sura Nahl Makkada nazil bo'lgan 128 oyat. Nəhayət şəfqətlik və mehribon Allah'ın ismi bilan başlayman. Allah'ın farmoni, ya'ni qiyomat cho'qim keladi. Uning qoldirib ketmanglar. Allah ular, ya'ni mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir va yuksakdir. Sura Nahl 1-oyat to'g'risida. Qiyomatning yaqinlashganligi bilan ogohlantirish to'g'risida. Qiyomat yaqinlashganligi uchun Alloh taolo bu oyatning arabcha qurilmasida o'tgan zaman fe'lini ishlatish orqali qiyomatning cho'qim bo'lganligidan xabar beradi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kishilarga ularning amallaridan hisob elinadigan vaqti, ya'ni qiyomat yaqinlashdi. Holbuki ular g'aflatdadir. Qiyomat to'g'riliq o'ylanishdan yuz o'rmakdadir. Anbiya surasi 1-oyat. Qiyomat yaqinlashdi, oy yerildi. Qamar surasi 1-oyat. Uningga oldirib ketmanglar. Ya'ni yiroq bo'lgan qiyomat yaqinlashdi. Uningga oldirib ketmanglar. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ular sendan azobning chopsan kelishini talab qildi. Allah ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilamagan bo'lsa edi, ularga azob albatta ular talab qilgan vaqtlar keladi. Ularga azob cho'qim, ular xabarsiz holatda turganda ushtumtut keladi. Ular sendan azobning tez kelishini talab qiladi. Shak shubsizki jahannam qiyomat kuni kofirlarni qorshab turguchidir. Ankabut surasi 53-54-oyat. İbn Abu Hatim Uqba ibn Amir raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat bo'lganda sizlarga kun petish tarafdan qalqonga o'xshash qora bulut keladi. O bulut davomli osmonga o'rlaydi. Ondan o bulutdan bir jakarchi: "Ey insonlar" deb tovlaydi. Kishilar bir-biriga qarab, "Angdinglarmi?" deydi. Ba'zilar "Ha" deydi va ba'zilar ang'anligiga shak qiladi. O jakarchi ikkinchi qatim "Ey insonlar" deb tovlaydi. Kishilar bir-biriga "Angdinglarmi?" deydi. Hammasi "Ha" deydi. O jakarchi uchinchi qatim "Ey insonlar, Alloh taolaning farmoni qiyomat keldi. Onunga aldırıp ketmanglar" deb tovlaydi. Mening jinim uning ilkida bo'lgan zot bilan qasamki, shu chaqda raxt yeyib turgan ikki odam bo'lsa, ular raxtni qatlashga hargiz ulgurolmaydi. Su ichish uchun jumakka qo'l uzatgan bir odam bo'lsa, u suvni ichishga hargizmi ulgurolmaydi. To'gini sig'ayotgan bir odam bo'lsa, u sutni ichishga hargizmi ulgurolmaydi. İnsanlarning hammasi o'z holi bilan bo'ladi. Ondan Alloh taolo ularning Alloh taologa boshqa narsani shirik qilganligini, butlarga cho'qinganligini, Alloh taoloning yuksak darajada pok va oliy ekanligini bayon qilib mundaq deydi: yuksak darajada pok va oliy ekanligini, ana shu Alloh taologa shirik keltiruvchilarning qiyomatni inkor qiluvchilar ekanligini bayon qilib mundaq deydi:
Allah ular, yani müşriklarning şerik keltirgan narsalaridan pokdir va yuksakdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah o'z irodasi bo'yicha xalqil bandalariga farishtalarni vahiy bilan nozil qilib mundoq deydi: insonlarni ogohlantiringlarki, mendan boshqa hech iloh yo'qdir. Mendan, ya'ni azobimdan qo'rqinglar. Sura Nahl 2-oyat to'g'risida. Allah Taolaning xalqan kishini tavhidga da'vat qilishga avatilganligi to'g'risida. Allah o'z irodasi bo'yicha xalqan bandalariga farishtalarni vahiy bilan nozil qilib mundoq deydi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha san Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan bandalarimizdan xalqan kishilarni hidoyat qilamiz. Shura surasi 52-oyatning bir qismi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. An'am surasi 124-oyatning bir qismi. Allah farishtalardan payg'ambarlariga vahiy yetkazish uchun, insonlardan shariatni bandalarga yetkazish uchun elchilarni tanlaydi. Haj surasi 75-oyat. Allahning martabasi yuqoridir. Allah arshning egisidir. Xaloyiq muloqot bo'lishadigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirish uchun Allah o'z hukmi bo'yicha bandalaridan xalqan odamga vahiy tushirdi. Ular qabrlaridan chiqqan kunda Allohga ulardan, ya'ni ularning ahvolidan, amallaridan, sirlaridan hech narsa maxfiy qolmaydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. G'ofir surasi 15-16-oyatlar. İnsanlarni ogohlantiringlarki, mendan boshqa hech iloh yo'qdir. Mendan, ya'ni azobimdan qo'rqinglar. Ya'ni mening farmonimga qarshilik qilgan va mendan boshqaga ibodat qilgan kishini mening azobimdan qo'rqitinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni haq yaratdi. Allah ular, ya'ni mushriklarning sherik keltirgan narsalaridan yuksakdir. O insonni abi ma'nidan yaratdi. Nagahan o Allohga oshkora husumat qiluvchidir. Sura Nahl 3-4-oyat to'g'risida. Allah Taolaning osmonlarni, zaminni va insonlarni yaratganligi to'g'risida. Allah Taolo bu oyatda Allah Taala bu oyatda osmonlardan iborat ustunki olamni, zaminni va uningdagi narsalardan iborat tövandagi olamni behuda emas, balki haq bilan yaratganligidan xabar berdi. Allah yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi, yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot beradi. Sura Najm surasi 31-oyatning bir qismi. Ondan Allah Taala o'zini o'ziga qo'shib ibodat qilingan sheriklardan pokladi. Mahluqotlarni hech sherik yo'q Allah Taala yaratgan edi. Shuning uchun u hech narsani sherik keltirmasdan yolg'iz ibodat qilinishga loyiqdir. Ondan Allah Taala insonni ojiz abi ma'nidan yaratganligini, u inson cho'ng bo'lib o'ziga ega bo'lganda o'zining Parvardigoriga qarshilik qilib, Parvardigorni yolg'onga chiqaradiganligini va payg'ambarlariga urush ochadiganligini bayon qildi. Amaliyotda u inson qarshilik qilish uchun emas, balki qulchilik qilishga yaratilgandir. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: Allah insonni abi ma'nidan yaratdi. Uni bolalar nisbat beradigan er va qudbojlik paydo qiladigan ayoldan iborat ikki xil qilib yaratdi. Parvardigori hammaga qodirdir. Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib, ularga foyda yetkazolmaydigan, ziyon yetkazolmaydigan narsaga cho'qinadi. Kafir Parvardigoriga osiylik qilish bilan shaytonga yordam berguchidir. Furqon surasi 54-55-oyatlar. İnsan bilmemdi ki biz haqiqatan uni abi ma'nidan yaratdik. Endi o Parvardigoriga oshkora husumatchi bo'lib qoldi. O bizga insonning qayta tirilishini yiroq sanab, chirigan sumaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa unutdi.
U chirib ketgan suyaklarini kim tirildiradi dedi. Aytqinki, uni eng dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Yasin surasi 77-oyatdan 79-oyatlargacha. İmam Ahmad ve İbn Majah Basir ibn Juhash radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom alqiniga tukirib turib, Alloh taolo mundaq deydi: "Ey odam bolasi, meni qandoqmi ojiz hisoblaysan? Men seni mushunchalik narsadan yaratib, bejirim ravurs odam qildim. 2 tonni kiyib takabburlik bilan mangdim. Takabburligingdan hatto zaminmi ayminidi. Sen mal to'pilding, sadiqa bermiding, hattoki jon halqimga yetganda sadiqa qilaman deding. U vaqtda sadiqa qandoqmi qabul bo'lsin?" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah charum mallarni sizlarning manfaatlanishinglar uchun yaratdi. Ularning yungi va terisi bilan isinisizlar. Ularning nasli, suti, so'nki va qig'idan foydalansizlar va ularning go'shtlarini yeysizlar. Ularni kechda o'tloqdan qaytirib kelgan va adigan o'tloq inib chiqqan vaqtinglarda charum mallar sizlarga zinnat bo'lib, xushallik bag'ishlaydi. Ular yuk taqanlarni sizlar jafo mushaqqat bilan aron yetib baralaydigan joylarga ko'tirib bordi. Sizlarning parvardigoringlar sizlarga haqiqatan shafqatlidir. Sura Nahl 5-6-7-oyat to'g'risida. Charum mallarning Alloh taolaning bizga yaratib bergan ne'matlari ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda to'ga, kala va qo'y qatorli charum mallarni bandalarining foydalanishi uchun yaratganligini bayon qiladi. Bu haqda An'am surasida 8 xil hayvon charum malni yaratganligini tafsili bayon qilgan edi. Alloh taolo insonlarning foydalanishi uchun qo'y va to'gining yo'nlaridan, o'chkining tivit va chupurlaridan kiydigan kiyimlarni, saldigan besatlarni qilib berganligi, insonlarning ichishi uchun charum mallarning sutlarini, yeyish uchun qo'zilarni, bo'tloqlarni, o'g'loqlarni qilib berganligini va shu charum mallarning zinnat bo'lganligini bayon qiladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: ularni kechda o'tloqdan qaytirib kelgan va atiganda o'tloq ilib chiqqan vaqtinglarda, ya'ni kechda charovlar o'tloqdan qaytganda beqinlari chiqib, yelinlari sutga to'lib, lo'kullari egiz holda chiroyli bo'lib ko'rinadi. Charum mallar sizlarga zinnat bo'lib, xushallik bag'ishlaydi. Ular yuk taqanlarni sizlar jafo mushaqqat bilan aron yetib baralaydigan joylarga ko'tirib boradi. Ya'ni haj va umra qilishda, jangga chiqqanda jangga chiqqanda, tijoratga manganda va shuning o'xshash ishlarda o'zinglar yetkazishga va ko'tarishga ojiz kelgan ig'ir yuklaringlarni ularga ortisizlar va ustiga minib ajdonlardan chiqisizlar. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: charovlarda haqiqatan sizlarga ibrat bor. Ularning qo'rqinchli narsalar, ya'ni sutlar bilan sizlarni sug'urimiz. Ularda sizlar uchun nurg'un manfaatlar bor. Ularning go'shtini yeysizlar. Ular ya'ni to'ga va o'kizlar bilan quruqlikda, kiyimi bilan dengizda yuk to'shiysizlar. Mo'minun surasi 21-22-oyatlar. Manishanglar va go'shtlarini yeyishinglar uchun Alloh sizlarga hayvonlarni yaratdi. Ular sizlarga nurg'un foyda keltirdi. Ularga minib, dilinglarga pukkan hajdonlardan chiqisizlar. Quruqlikda yuk taqalaringlarni ularga ortisizlar. Dengizda kiyimlarga qachalaysizlar. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatadi. Sizlar Allohning qudratining qaysi alomatlarini inkor qilsizlar? G'ofir surasi 79-80-81-oyatlar. Alloh taolo bu ne'matlarni sanab bo'lgandan keyin mundaq dedi: sizlarning parvardigoringlar sizlarga haqiqatan shafqatlidir va mehribondir. Ya'ni mushu charumonlar sizlarga ko'ndirib va bo'ysundirib bergan parvardigoringlar haqiqatan shafqatlik va mehribondir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular bilmamdiki, ular uchun hayvonotlarni qudrat qo'limiz bilan xalq etdik. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik.
Ular o hayvonlarning ba'zisini minadi, ba'zisini yeydi. Yasin surasi 71-72 oyat. Allah bütün mahlukatlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kiyma va minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Andan sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir. Biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimning dargohiga qaytaruvchilarmiz degaysizlar. Zuhruf surasi 12, 13, 14 oyat. İbn Abbas radhiyallohu anhuma sinislarning ma'nosi kiyim-kechak hozirlaysizlar, foydalanislarning ma'nosi ya'ni g'izolanisizlar degan bo'ladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah atni, xechirni va eshakni minishinglar uchun va zinnat uchun yaratdi. Allah yana sizlar bilmaydigan narsalarni yaratdi. Sura Nahl 8-oyat to'g'risida. At, xechir va eshak qatorliq va ulug' va buyuk Alloh taolaning o'zining bandalariga minish va zinnatlanish uchun yaratib bergan chormallarning yana bir turi bo'lib, Alloh taolo ular bilan insonlarga ihson qilganligini bayon qiladi. Bu hayvonlarni minish va zinnat o'rnida foydalanish maqsadlarining cho'ngidir. İmam Buxoriy va Muslim Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom eshakning go'shini yeyishdan to'sdi, otning go'shini yeyishga ruxsat qildi. İmam Ahmad va Abu Davud Jabir radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Xaybar kunida ot, xechir va eshaklarni bo'g'izladik. Payg'ambar alayhissalom xechir bilan eshakning go'shini yeyishdan to'sdi, lekin otning go'shini yeyishdan to'smadi. İmam Muslim Abu Bakrning qizi Asma radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Payg'ambar alayhissalomning zamonida bir otni bo'g'izlab, uning go'shini yedik. Biz shu chaqda Madinada edik. Bismillahirrohmanirrohim. To'g'ri yo'l ko'rsatishni Alloh o'z ustiga olgan. Ba'zi yo'llar egri bo'ladi. Mubodo Alloh xolisa edi, sizlarning hammanglarni albatta to'g'ri yo'lga solgan bo'ladi. Sura Nahl 9-oyat to'g'risida. Diniy yo'llarning bayoni to'g'risida. Alloh taolo his qilg'ili bo'lgan yo'llarda ustiga minib foydalanadigan chormallar haqida so'zlash bilan bir vaqtda dinga mansub bo'lgan ma'naviy yo'llar haqida mu ogohlantirdi. Oshkora tushunib olishga bo'ladigan bayondan dinga mansub manfaatlik ma'naviy ishlarga o'tish uslubi Qur'onda ko'p uchraydi. Mushu uslub Alloh taolaning tövendagi oyatlarida mu ifodalandi. Eng yaxshi zot Rahila taqvodorlikdir. Baqara surasi 197-oyatning bir qismi. Ey odam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avratinglarni yopadigan libosni va zinnatlanadigan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. A'rof surasi 26-oyatning bir qismi. Allah taolo bu oyatda qo'y, kala, tuga va uningdan boshqa ustiga minib ko'zlagan joylariga yetib boradigan va ig'ir yuk taqinlarini shahardan shaharga, yiroq yurtlarga va mushaqqatli safarlarga chiqqanda ortib boradigan hayvonlarni bayon qilib bo'lgandan keyin insonlar mangishga tegishli yo'lni va u yo'lni haqiqatga yetkazadiganligini bayon qilishga boshlab mundoq deydi. To'g'ri yo'l ko'rsatishni Alloh o'z ustiga olgan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: "Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda meninglar, noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiribdi. Allohning amrini tutib, do'zaxdan saqlanishinglar uchun." An'am surasi 153-oyatning bir qismi. Alloh aytdi: "Bu men saqlashga tegishli to'g'ri yo'ldir." Hijr surasi 41-oyat. Mujohid Alloh taolaning to'g'ri yo'l ko'rsatishni Alloh o'z ustiga olgan degan oyati to'g'risida mundoq dedi: Haq yo'lni Alloh o'z ustiga olgan. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning to'g'ri yo'l ko'rsatishni Alloh o'z ustiga olgan degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo to'g'ri yo'l va gumrohlik yo'lini ochiq bayon qilishni o'z ustiga oldi. Ali ibn Abu Talhamo ibn Abbas radhiyallohu anhudan yuqoriga o'xshash rivoyat qildi. Qatada va Zakhokmo ibn Abbasga o'xshash dedi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi:
Ba'zi yo'llar egri bo'ladi. Ya'ni haqdan burilib ketgan egri yo'llarmi bor. İbn Abbas radhiyallohu anhu va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Yahudi, Xristian va atashparastlarning yo'llariga o'xshash har xil yo'llar, fikrlar va havoi havas xohishlardir. Ondan Alloh taolo ana shularning hammasining o'zining qudrati va xohishi bilan bo'lganligidan xabar berib mundaq dedi. Mubada Allah xolisa edi, sizlarning hammanglarni albatta to'g'ri yo'lga salgan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Agar Parvardigoring xolisa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sen kishilarni musulmon bo'lishga majburlamsan. Yunus surasi 99-oyat. Parvardigoring aholisi yaxshi bo'lgan yurtlarni zulm silib halok qilmaydi. Agar Parvardigoring xolisa edi, butun odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishquchilardir. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar bundan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning men cho'qim butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Hud surasi 117-118-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Uningdan ishchisizlar va shu yomg'ir orqali o'sgan dal daraxtlar bilan chorvonlarni boqsizlar. Allah sizlarga shu yomg'ir bilan ziroatlarni o'stirib berdi. Zaytun, xurmo, uzum va turli mevalarni o'stirib berdi. Cho'nqur fikr qilgan qavm uchun buningda haqiqatan Allohning qudratini ko'rsatadigan dalillar bor. Sura Nahl 10-11-oyat to'g'risida. Yağmur ve onun paydalarının Allah Teala'nın kudretini ko'rsatadigan alomatlardan ekanligi to'g'risida. Allah Teala insonlarga chorva mollarni va uloqlarni ne'mat qilib berganligini bayon qilgandan keyin ularni va ularning chorva mollarini bahramon qilish uchun ustinki olamdan yomg'irni tushirib berganlikdan iborat ne'matini bayon qilishga boshlab mundaq dedi. Uningdan ishchisizlar, ya'ni u yomg'ir suyini tuzliq, achchiq qilmasdan sizlarning huzurlanib ichishinglar uchun tatliq qildi. Va shu yomg'ir orqali o'sgan dal daraxtlar bilan chorvonlarni boqisizlar. Ya'ni Alloh taolo shu yomg'irdan chorvalaringlarni boqadigan dal daraxtlarni o'stirib berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh sizlarga shu yomg'ir bilan ziroatlarni o'stirib berdi. Zaytun, xurmo, uzum va turli mevalarni o'stirib berdi. Ya'ni bir xil yomg'ir suvi bilan zamindan ta'mlari, ranglari, tuproqlari va shakllari har xil turda bo'lgan o'simliklarni o'stirib berdi. Shuning uchun Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Cho'nqur fikr yurgizadigan qavm uchun buningda haqiqatan Allohning qudratini ko'rsatadigan dalillar bor. Ya'ni bir Alloh taoladan boshqa ilohning yo'qligiga pokit bor. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Osmonlarni va zaminni yaratgan, sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib bergan, uning bilan go'zal bog'larni yetishtirib bergan kim? O bog'larning daraxtlarini o'stirish sizlarning qo'linglardan kelmaydi. Allohdan boshqa iloh bormi? Boshqa iloh yo'q. Ular haqiqatdan burilib ketgan qavmdir. Sura Naml 60-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarga kechini, kunduzni, kunni, oyni bo'ysundirib berdi. Yulduzlarmi Allohning amri bilan bo'ysundirilgandir. Tushundigan qavm uchun buningda nurg'un dalillar bor. Allah ya'ni yer yuzida sizlar uchun yaratgan rengarang narsalarni sizlarga bo'ysundirib berdi. Vaz nasihat olgan qavm uchun buningda albatta ibrat bor. Sura Nahl 12-13-oyat to'g'risida. Kecha bilan kunduzning, kun bilan oyning bo'ysundirilishida va zamindan chiqarilgan narsalarda Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan dalillarning borligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining kun bilan oyni to'xtamay aylanadigan qilib bo'ysundirib berganligida kecha bilan kunduzni bir-birini qo'llashib mang'adigan qorong'u kechalarda yo'l tepib minish uchun osmonlarning atrofida nurg'un yulduzlarni va sayyoralarni nurli qilib berganligida bularning har biri Alloh taolaning belgilab bergan harakat o'lchami bo'yicha o'z o'qi atrofida sayr qilganligida uning sayr qilishi belgilangan o'lchamdan ozroqmi
ishib va yoki kam bo'lib qolmaydiganligida Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan katta dalil paketlarning borligini bandalarning samiga soladi. Ularning hammasi Alloh taolaning boshqarishi, hukmronligi, bo'ysundirilishi, oldin ola o'rinlashtirishi va osonlashtirishi bilan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Shubhisizki, Parvardigoringlar Allah osmonlarni va zaminni 6 kunda, ya'ni 6 davrda yaratdi. Ondan o'zining ulug'ligiga loyiq ravishda arish ustida qaror oldi. Allah kecha bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yapadi. Kechi bilan kunduz bir-birini qo'g'lashidi, ya'ni davomli o'rin almashib turadi. Allah quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundiriluvchi qilib yaratdi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rostilla Allohning ilkididir. Olamlarning Parvardigori Allohning darajasi kattadir. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: Tushundigan qavm uchun buningda nurg'un dalillar bor. Ya'ni Alloh taolani taniydigan va Alloh taolaning paketlarini tushundigan qavm Alloh taolaning buyuk qudratini va katta hukmronligini ko'rsatadigan dalillar bor. Allah ya'ni yer yuzida sizlar uchun yaratgan rengarang narsalarni sizlarga bo'ysundirib berdi. Alloh taolo osmonning dalil paketlarini bayon qilish bilan birga, ya'ni yer yuzidagi Allah ne'mat qilib yaratib bergan rangi, turi, shakli har xil bo'lgan hayvonotlar, madanlar, o'simliklar, buningdan boshqa jonsiz narsalar va u narsalardan ilinadigan umumiy va xususiy manfaatlarni bayon qildi. Ba'zi nasihat oldigan qavm uchun buningda albatta ibrat bor. Ya'ni bandalar Alloh taolo bergan ne'matlarga shukr etishi lozim. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarni dengizdan yeng go'shtlari, ya'ni beliqlarini yesin, taqaydigan zinnat buyumlari, ya'ni unch marjonlarni chiqarsin deb sizlarga dengizni bo'ysundirib berdi. Allohning ne'matlarini talab qilishinglar va uningga shukr qilishinglar uchun Allohning bo'ysundirishi bilan yemak-ichmaklar va yuk taqlar qochilangan kemalarning dengizda to'lqin yerib ketayotganligini ko'rsin. Zaminning sizlarni ta'virtalmasligi uchun Allah uningda tog'larni barpo qildi. Ziroatlaringlarni, chorva mollaringlarni sug'urishinglar uchun eriq o'stanglarni ezib qolmasliklaringlar uchun yo'llarni paydo qildi. Yo'llarga belgilarni qildi. Ular kechasi quruqlikda va dengizlarda yulduzlar bilan yo'l topadi. Bütün kainatni yaratgan Allah bilan hech narsani yarata olmaydigan butlar o'xshash bo'limdi. O'ylamamsizlar. Agar Allohning sizlarga bergan ne'matini sanasanglar, uning hisobini ilib bo'lolmaysizlar. Shubhisizki Allah sizlarning bu jihatdagi yetarliklaringizni albatta mag'firat qilg'ichidir. Bandalariga mehribondir. Sura Nahl 14, 15, 16, 17, 18 oyat to'g'risida. Dengizlar, tog'lar, daryolar, o'stanglar, yo'llar va yulduzlardagi Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan alomatlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda to'lqinlanib turuvchi dengizning bo'ysundirilganligidan xabar berdi. Alloh taolo bandalar uchun dengizni bo'ysundirib, dengizda safar qilishni osonlashtirib berganligini, uningda kitoblarni va beliqlarni yaratganligini, ularning mayli teriki, kitlarni va beliqlarni yaratganligini, ularning mayli teriki yoki o'liki bo'lsin, ihramdan chiqqanda bo'lsin yoki ihramda bo'lsin, go'shtlarini bandalari uchun halol qilib berganligini va dengizda marvoyat va qimmatbaholiq javharlarni yaratganligini, bandalarning zibuzinnat qilish uchun dengizning ostidan suzib ilishni osonlashtirib berganligini, dengizni yerib mang'adigan kemalarni ko'tarishga dengizni bo'ysundirib berganligini, bularning hammasining ularga berilgan ne'mat ekanligini bayon qildi. Mundaq ko'z qarashmi bor. Kema o'zining egiz tumshuqi bilan dengizni yerib mang'adi. Alloh taolo u egiz tumshuqni yasashni bandalarga bildirdi va kema yasashni Nuh alayhissalomdan miros qilib qoldirdi. Ona egiz tumshuqini yasashga yetakildi. Nuh alayhissalom kemaga eng dastlabda chiqqan. Shundaqla eng dastlabda kema yasashni o'rgatilgan kishidir. Shuningdan boshlab insonlar Nuh alayhissalomdan kema yasashni va ishlatishni o'rganib, asrlardan asrlarga, avloddan avlodga dunyoning bir chetidan yana bir chetiga safar qilishni davomlashtirib kelmoqda. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi:
Allah'ның nimetlerini talep kılışanlar ve onunla şükür kılışanlar üçün, yani Allah Taala'nın nimetleri ve ihsanına şükür etişanlar üçün Allah'ның boysunduruşı bilen yemek içmekler ve yük takılar kaçılangan kimilerinin denizde dolkun yerip kitivatkallıqini körsen. Andın Allah Taala zeminning tavrab ketib, ustidagi jonliqlarning yashashiga imkon bo'lmay qolmaslik uchun egiz tog'larni zeminni tavratmay mustahkam turg'izgan qo'ziq qilib yaratganligini bayon qilib mundoq deydi. Tog'larni zeminda muqim qildi. Naziat surasi 32-oyat. Eriq o'stanglarni ezib qolmasliklari uchun yo'llarni paydo qildi. Yani zemin ahliga rizq bo'lishi uchun bir yerdan yana bir yerga oqadigan daryo o'stanglarni barpo qildi. Uningda oqadigan suvlar, yerlar, quruqliqlar, cho'llar, tog'lar va to'piliklarni kesib o'tib, u eqib o'tgan joylardagi kishilarga Alloh taolaning izni bilan manfaat berdi. Shundaqla u daryoda o'stanglardagi suv zeminda o'ng, so'l, janub, shimol taraflarga Allah Taala irade qilgan, o'rinlashtirgan va bo'ysundirib, qo'laylashtirib bergan bo'yicha ba'zida ko'p va ba'zida oz, ba'zida tez va ba'zida asta, ba'zida uzilib, to'xtab va ba'zida davomlashib oqadi. Allah Taaladan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah Taaladan boshqa hech parvardigor yo'qdir. Shuningdek, Allah Taala zaminda shaharlarga boradigan yo'llarni paydo qilib berdi. Hattaki Allah Taala tağlardan ötüşü üçün tağ eğizlerini qilib berdi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Ularni səfərdə közləyən məqsədlərə yetib olsun deb tağlarda kən yollarını yaratdıq. Enbiya suresi 131. ayetdən bir qismi. Yollarga belgilerini qildi. Yani quruqluq va dengizda safar qilguvchilarning yo'ldan ezib qolmasligi uchun belgi bo'ldigan cho'ng tog'lar, kichik to'piliklar va shuning o'xshash belgilar bor. Ular kechasi quruqliqda va dengizda yulduzlar bilan yo'l topadi. Yani kecha qorong'uligida yo'l yurganda deganlik bo'ladi. Bundaq bo'ldiganligini Ibn Abbos bayon qilgan. İbadet kılınışının Allah Taala'ga mensub ekanligi to'g'risida. Allah Taala o'zining kattaligiga, ibadet kılınışının faqat Allah Taala'ga xos ekanligiga, Allah Taala'dan boshqa butlarning hech narsani yaratolmaydiganligiga, balki ularning yasalgan narsa ekanligiga dalil keltirib mundoq deydi. Bütün kainatni yaratgan Allah bilan hech narsani yaratolmaydigan butlar o'xshash bo'lamdi. O'ylamamsizlar. Ondan Allah Taala o'zining ularga bergan ne'matlari va qilgan ihsonining ko'pligini bayon qilib mundoq deydi. Agar Allohning sizlarga bergan ne'matini sanasanglar, uning hisobini elib bo'la olmaysizlar. Shubhisizki, Allah sizlarning bu jihatdagi yetersizliklarni albatta mag'firat qilguchidir. Bandalariga mehribondir. Ya'ni Allah Taala haqiqatan kechirguchidir. Agar Allah Taala sizlarga bergan ne'matlarining hammasi üçün sizlərinin şükür etişanlarını tələb qıldığan bolsa, əlbəttə sizlər şükür etişqə aciz kilətdіңlər. Əgər Allah Taala sizlərə şükür etişqə buyruq qılğan bolsa, əlbəttə onunğa aciz gəlgənlikdən onu orlayalmayğan bulutdіңlər. Əgər Allah Taala sizlərini şükürni toluq orundayalmağanlıqlarını üçün azablamaqçı bolsa, əlbəttə azablayıveretdi. Allah Taala sizlərə zulm qılmaydı, bəlkə nəhayət məğfirət qılğıcıdır və mehribandır. Günah qancha ko'p bo'lsa-mu mag'firat qiladi. Savob qancha oz bo'lsa-mu mukofot beradi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Sizlar ne'matlarning ba'zisiga shukr etib bo'lolmaslikda kamchiliklarga tavba qilib, Alloh taolaga bo'ysunishga va Alloh taolaning roziligiga erishishga qaytsanglar, Alloh taolo sizlarni mag'firat qiladi. Tavba qilganinglardan keyin sizlarga rahmat qilib azoblamaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlar yoshirgan va oshkor qilganning hammasini bilib turadi. Ularning Allohni qo'yib ibodat qilganlari, ya'ni butlari hech shayni yaratolmaydi. Balki ularning o'zlari yaratilgandir. Ya'ni inson tarafidan yasalgandir. Ular, ya'ni butlar terik emas, o'likdir. Ular cho'qinuvchilarining qachon qayta tirilganligini uqmaydi. Sura Nahl 19-20-21 oyat.
alloh taolo bu oyatda ko'ngillardagi sirlarni xuddi oshkor narsalarni bilgandek bildiganligini va pat orada keladigan qiyomat kunida kishilarning amalining yaxshi yoki yomonligiga qarab mukofot yoki jazo beradiganligidan xabar berdi. Mushriklarning ilohlarining yaratquchi emas, balki yoritilg'uchi ekanligi. Alloh taolo ularning Alloh taoloni qo'yib cho'qinayotgan butlarining hech narsani yarata olmaydiganligidan, aksiya u butlarning yaratilgan maxluqlar ekanligidan xabar berdi. Alloh taoloning do'sti Ibrohim alayhissalom bu vaqtda mundaq degan: "O'zinglar o'yib yasagan butlarga cho'qinamsizlar, holbuki sizlarni va yasagan narsanglarni Alloh yaratgandir." Saffat surasi 95-96 oyatlar. Ular ya'ni butlar tirik emas, o'likdir. Ya'ni u butlar anglayolmaydigan, ko'rilmaydigan, aqlsiz va jonsiz quruq sopoldir. Ular cho'qing'uchilarining qachon qaytib tiriladiganligini uqmaydi. Ya'ni ular qiyomatning qachon bo'ladiganligini bilmaydigan tursa, ulardan qandoqmi savob va mukofot umid qilinsin. Manfaat, savob va mukofot faqat hammani biladigan va hammani yaratquchi zot Alloh taolodan umid qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Ibodat qilishga loyiq, sizlarning ibodat qilishga loyiq ilohinglar birdir. Oxiratga ishonmaydiganlarning dillari Allohning birligini inkor qiladi. Ular cho'ngchilik qilib, haqni qabul qilishdan bosh tortuvchilardir. Allah ularning yoshirganlarini va oshkor qilganlarini rostla bilib turdi. Allah takabburlik qiluvchilarning haqiqatan do'st tutmaydi. Sura Nahl 22-23 oyat to'g'risida. Faqat Alloh taoloning ibodatga loyiq ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining haqiqatan hammadan behojat, yolg'iz bir iloh ekanligini va kofirlarning uni inkor qilganligidan xabar berdi. Alloh taolo ularning uningdan hayron qolganligidan xabar berib mundaq deydi: "O nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Bu haqiqatan g'alati ish." Sad surasi 5-oyat. Yolg'iz Alloh tilga ilinsa, oxiratga ishonmaydiganlarning dillari siqilib ketadi. Allohdan boshqa ma'budlar tilga ilinsa, ular xush bo'lib ketadi. Zumar surasi 45-oyat. Ular cho'ngchilik qilib, haqni qabul qilishdan bosh tortuvchilardir. Ya'ni ular Alloh taolaning bor va birligini inkor qilish bilan birga Alloh taologa ibodat qilishdan bosh tortadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Shubhisizki, mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib, bosh tortadiganlar xor holda jahannamga kirdi." G'ofir surasi 60-oyatning bir qismi. Alloh taolo ularning yoshirganlarini va oshkor qilganlarini rostli bilib turdi. Ya'ni ularning shu qilmishlari qarata pat yaqinda jazo berdi. Alloh takabburlik qiluvchilarni haqiqatan do'st tutmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga, ya'ni mushriklarga Parvardigoringlar payg'ambariga nimalarni nozil qildi deyilsa, ular masxir qilib, qadimkilarning afsonalarini nozil qildi deyishdi. Ular qiyomat kuni o'zlarining gunohlariga to'liq javobgar bo'lishlari va o'zlari tarafidan bilmasdan ozdirilganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Ularning javobgar bo'ldig'ini nima degan yomon. Sura Nahl 24-25 to'g'risida. Kofirlarning vahiydan yuz o'rganligi va ularga azobning hassilab bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Vahiyni yolg'on deguvchilarga Parvardigoringlar payg'ambariga nimalarni nozil qildi deyilsa, kofirlar javob berishdan yuz o'rib mundaq deydi: Qadimkilarning afsonalarini nozil qildi, ya'ni hech narsa tushmadi. Bugun faqat ilgirkilarning kitoblaridan ilingan afsonalarla o'qib berildi" deyishdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ular aytdi: Bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hepsi qilib bilish uchun uningga adigan oqshomda o'qib berilyotidi." Furqon surasi 5-oyat. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomga bo'xton chaplaydi va bir-biriga zid, asosi bo'lmagan har xil gaplarni deyishidi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Mushriklarning sening uchun nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in.
Ular azdı. To'g'ri yo'l topolmaydi. Furqon surasi 9-oyat. Mundaq deyishlik sabab shuki, aqddan chiqib ketgan har qanday kishi nimil desa xatolashidir. Mushriklar payg'ambar alayhissalomni sehrgar, shoir, rambal va majnun deydi. Ondan ular o'zlarining katibishi Valid ibn Mughiraning to'qib chiqqan so'zini deyishga qaror qilishdi. Alloh taolo Validning bu qilmishlari haqida mundaq xabar qildi. U payg'ambar va Qur'on haqida o'ylandi. Qur'on to'g'riliq nima deyishni va qandoq bo'xton qilishni planladi. La'nat bo'lsinki u qandoq planladi. Ya'ni la'nat bo'lsinki u qandoq planladi. Ondan qo'shovmisini turdi va chiroyini purishtirdi. Ondan iymondan yuz o'rdi. Payg'ambarga agishishdan takabburlik bilan bosh tortdi. Bu kalamulloh emas, faqat o'rganilgan sehrdir. Bu faqat inson so'zidir dedi. Muddassir surasi 18-oyatdan 25-oyatgacha. Ular Validning so'ziga qo'shilib, uning fikri bo'yicha qildigan bo'lishib tarqashdi. Alloh taolo ularga la'nat qilsin. Ular qiyomat kuni o'zlarining gunohlariga to'liq javobgar bo'lishlari va o'zlari tarafidan bilmasdan ozdirilganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Ya'ni ularning o'z gunohlarini o'zlariga agashgan va qo'shilgan kishilarning gunohlarini ustiga ilishi uchun biz ularning shundoq deyishini o'rinlashtirdik. Ularning ozg'an xatoligi o'zlariga bo'ldi va ular boshqalarni ozdirganligi uchun ularga ozdirilganlarning xatoligidanmi ularga birasi berdi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki boshqalarni hidoyatga chaqirsa, u odamga shu hidoyatga agashgan odamning ajridan hech nima kamaytirilmasdan, agashkuchining ajriga o'xshash ajr beriladi. Kimki gumrohlikka chaqirsa, chaqirg'uchi odamga gumrohlikka agashgan kishining gunohidan hech narsa kamaytirilmasdan, agashkuchining gunohiga o'xshash gunoh bo'lib turadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib boshqa yuklarni, ya'ni o'zlarining gunohlarini va ozdirganlarining gunohlarini ustiga oladi. Qiyomat kuni ular o'zlari o'ydirib chiqqan yolg'on so'zlari uchun so'roqqa tortiladi. Ankabut surasi 13-oyat. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: ular o'zlarining gunohlari bilan ularga itoat qilgan kishilarning gunohlarini qo'shib yuklab oladi va ularga itoat qilgan kishilarning azobi hech qanday yengillitilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular yana Makka kofirlaridan ilgari o'tgan kofirlar o'z payg'ambarlariga hiyla-mikr ishlatib Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Allah ularning hiyla-mikr binosini talto'kis gumron qildi. Ularning ustiga bu binoning o'g'isi o'rilib tushdi. Ularga o'zlari o'ylamgan yerdan azob keldi. Ondan keyin Alloh ularni qiyomat kuni rasvo qildi. Ularga qayib, mening sheriklarim qayerda? Sizlar ular to'g'risida payg'ambarlar bilan munozirlashdinglarga deydi. İlim berilganlar, ya'ni ularni iymonga da'vat qilgan payg'ambarlar va ulamolar bugun rasvolik va azob haqiqatan kofirlarga tegishlidir deydi. Sura Nahl 26-27-oyat to'g'risida. İlgirkilarning qilmishlari va ularga tushirilgan azobning bayoni to'g'risida. Ular, ya'ni Makka kofirlaridan ilgari o'tgan kofirlar o'z payg'ambarlariga hiyla-mikr ishlatib Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu sarh jamoatidan bo'lgan Namruddir. Boshqa tafsirsunoslar u Buxtun Nasrdir dedi. To'g'risi bu Alloh taoloni inkor qilgan va Alloh taologa boshqani sherik keltirib ibodat qilganlarning botil qilmishiga keltirilgan misoldir. Bu xuddi Nuh alayhissalomning mundaq deganligiga o'xshashdir. Ular, ya'ni katta boshlar, menga chimpitmidi. Menga va menga agashganlarga arziyat yetkazib, cho'ng hiyla tuzdi. Nuh surasi 22-oyat. Ya'ni ular xaloyiqni ozdirishga butkul hiylasini ishlatdi va ko'p xil vositalar orqali
o'zlarining sherik keltirgan narsalariga ularni moyil qildi. Ularning agishkuchilari qiyomat kuni mundoq deydi: sizlarning bizga kecha kunduz qilgan hiyla mikranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uningga sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Azobni ko'rgan chaqda ular har ikki guruh iymon etmaganliklariga ichida pushaymon qiladi. Saba surasi 33-oyatning bir qismi. Allah ularning hiyla-mikrni binasini telto'kis gumron qildi. Ya'ni ularning hiyla-mikrlarini ulidan qo'mirib tashladi va qilgan ishini bekor qildi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: ular har qachon Rasulullohga qarshi urush o'tini yoqmoqchi bo'lsa, Alloh uni o'chiradi. Maida surasi 64-oyatning bir qismi. Ularga Allohning azobi ular o'ylamagan yerdan keldi. Allah ularning dillariga qo'rqinch soldi. Ular o'ylarini o'zlarining qo'llari va mu'minlarning qo'llari bilan buzdi. Ey aql egillari, ularning holidan ibrat olinglar. Hashr surasi 2-oyatning bir qismi. Allah ularning hiyla-mikr binasini telto'kis gumron qildi. Ularning ustiga bu binoning o'g'isi o'rilib tushdi. Ularga o'zlari o'ylamagan yerdan azob keldi. Ondan yoshirgan narsalarini Allah oshkora qildi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: sirlar oshkora qilinadigan kunda, ya'ni qiyomatda. Tarix surasi 9-oyat. Sirlar oshkora bo'lib echiladi. İmam Buxoriy va Muslim Ibn Umar radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: qiyomat kuni va'dasida turmagan har bir kishining sag'risiga, va'dasiga turmagan gunohiga qarta bir bayroq qadilib, bu palonning o'g'li palonning va'dasida turmagan gunohidir deyiladi. Mana shundoq ularning yoshirgan hiyla-mikrlari kishilarning oldida oshkora bo'ladi. Allah Taala ularni kishilarning oldida rasvo qilib, ularga koyigan va ta'na qilgan holda mundoq deydi: mening sheriklarim qani qayerda? Sizlar ular to'g'risida payg'ambarlar bilan munozirlashatdinglar-ku. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: ular sizlarga yordam berolmaydi, ya o'zlari yordam beralamdi. Shuara surasi 93-oyatning bir qismi. Onundan yana insondan azobni dafa qiladigan hech kuch va yordamchi yo'qdir. Tarix surasi 10-oyat. Ya'ni ularning ziyniga hujjat keltirilgan, dalillar turg'izilgan, haq so'z amallashgan, qochadigan hech joy topolmaganda ular o'zlari aytishdan to'xtadi. Ilm berilganlar, ya'ni ularni iymonga da'vat qilgan payg'ambarlar va ulamolar, ular dunyo va oxiratga yo'lboshchilar va haqiqatdan xabar berguchilar bo'lib, shu chog'da ular mundoq deydi: bugun rasvolik va azob haqiqatan kofirlarga tegishlidir. Ya'ni bu kunda rasvochilik va azob Alloh taologa kofir bo'lgan, hech ziyon yetkazolmaydigan va hech manfaat berolmaydigan narsani Alloh taologa sherik keltirgan kishilarni qo'rshib oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular kufrni ixtiyor qilib, o'zlariga ziyon solgan sharoitda farishtalar ularning jonlarini oladi. Ular bo'ysunganliklarini bildirib, biz hech qanday yomon ish qilmadik deydi. Undaq emas. Alloh sizlarning qilmishinglarni haqiqatan to'liq bilguchidir. Sizlar ichida mangu qoladigan jahannamning darvozalaridan kiringlar. Cho'ngchilik qilib, Allohga itoat qilishdan bosh tortquchilarning bordigan joyi nima degan yomon. Sura Nahl 28-29-oyat to'g'risida. Kofirlarning sakratdagi va o'lgandan keyingi ahvoli to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zlariga zulm qiluvchi mushriklarning sakratdagi holidan va farishtalarning ularning maynat jonlarini olg'ili kelganligidan xabar berdi. Ular bo'ysunganliklarini bildirib, ya'ni mushriklar itoat qilganliklarini va bo'ysunganligini izhor qilib mundoq deydi: biz hech qanday yomon ish qilmadik. Shuningdek, ular qiyomat kunida mundoq deydi: Alloh bilan qasam qilamizki, biz mushrik bo'lmagan edik. An'am surasi 23-oyatning bir qismi.
O kunda Allah ölgenlerinin hemmisini tirildirdi. Ular dünyadaki çağlarımızda biz musulmanmıyız deb yalgandın sizlerge qasam içkendek Allah'a qasam içidi. Mücadele Suresi 18. ayetinin bir kısmı. Ondaq emas. Allah sizlərinin qılmışanlarını həqiqətən toliq bilgüçüdür. Sizlər içində məngü qalıdığan cəhənnəmnin dərvazlarından kiringlar. Çoğunçılıq qılıb Allah'a itaat qilishdən baş tartquchilarning bardığan joyi nima degan yaman. Yani Allah Taala'nın ayetlerini tasdiqlashdan va payg'ambarlariga ergishishdan bo'yin tovliq qilgan kishilarga tayyorlangan xorlig'ichi makon bor. Ularning jonlari o'lgan kundan tortibla jahannamga kirdi va tanlari qabrlarida yuqori haroratlik o't yolqinida kuydi. Ondan qiyomat bo'lganda jonlari tanlariga kirgizilib do'zaxda mangu qoladi. Ularning o'lib aram tepib qolmasligi uchun jonlari ilinmaydi. Ulardan azobmi yenikitilmaydi. Fatir surasi 36-oyatning bir qismi. Ular etigini oqshimi o'tqa to'g'rilanib turdi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda Firavun jamoasi azobni eng qattiqiga do'zax o'tiga kiringlar deyiladi. G'afir surasi 46-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Taqvodorlarga Parvardigoringlar payg'ambarlariga nimalarni nozil qildi deyilsa, ular yaxshi so'zlarni nozil qildi deyishidi. Yaxshi ish qiluvchilar bu dunyoda mukofotlandi. Oxirat yurti ular uchun texim yaxshidir. Taqvodorlarning yurti rostla nima degan go'zal. Ular ostidan o'stanglar eqib turadigan adli jannatlariga kirdi. U yerda ularning ko'ngli xohlagan narsalar tepiladi. Allah taqvodorlarni ana shunday mukofotlaydi. Ular mushriklik va gunohlardan pok bo'lgan sharoitda farishtalar ularni qabzruh qiladi. Farishtalar ularga salom sizlarga qilgan amalinglarning xosiyatidan jannatga kiringlar deydi. Sura Nahl 30, 31, 32 oyat to'g'risida. Taqvodorlarning vahiy to'g'risidagi so'zlari ularga beriladigan mukofot ularning sakratdagi va o'lgandan keyingi ahvoli to'g'risida. Bu yuqoridagi baxtsiz kishilardan berilgan xabarning dal aksicha baxtli kishilardan berilgan xabardir. Ana shu baxtsiz kishilarga Parvardigoringlar payg'ambariga nimalarni nozil qildi deyilsa, ular javob berishdan yuz o'rib, u hech narsa tushirmadi, balki bu ilgirkilarning afsonalaridir deyishdi. Baxtli kishilar bo'lsa, yaxshi so'zlarni nozil qildi. Yani Parvardigorimiz payg'ambarimizga ergashgan va uningga iymon etgan kishiga rahmat, barakat va yaxshilik tushirdi deyishidi. Ondan Allah Taala payg'ambarlar orqali bandalariga va'da qilgan narsalardan xabar berib mundaq deydi. Yaxshi ish qilguvchilar bu dunyoda mukofotlandi. Oxirat yurti ular uchun texim yaxshidir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Ayol mu'minlardan kimki yaxshi amal qiladi ekan, biz uni albatta dunyoda qanoatchanlik, halol rizq va yaxshi amallarga muvaffaq qilib, obdan yashitimiz. Ularga albatta qilgan amaldan mu yaxshiroq savob beramiz. Nahl surasi 97-oyat. Ya'ni kimki dunyoda yaxshi amal qilsa, o kishining dunyo oxiratdagi amalini yaxshi qilamiz. Ondan Allah Taala bu oyatda oxiratning dunyo tirikchiligidan yaxshi ekanligi va uning mukofotining dunyoning mukofotidan mukammal ekanligidan xabar berib mundaq deydi. Ilmli kishilar voy sizlarga iymon etgan va yaxshi amalni qilgan kishiga Allohning savobi yaxshidir. Qasas surasi 80-oyatning bir qismi. Allah'ın dərgahidəki narsalar, yəni mükafat və hörmət yaxşı bəndələr üçün küffarlar bəhrəman bolğan baqası yox azğını rahatdan artıqdır. Al-İmran surəsi 198-ci ayətin bir qismi. Axirət yaxşıdır və baqidir. A'la surəsi 17-ci ayət. Sana axirət əlbəttə dünyadan yaxşıdır. Zuha surəsi 4-ci ayət. Ondan Allah Taala ahiretni sübətlab mundaq dedi. Taqvodorlarning yurti rastla nima degan go'zal. Ular ostidan o'stanglar eqib turadigan adni jannatlariga kirdi. Ya'ni o'stanglar jannatning daraxtlari va qasrlari orasidan eqib turdi. U yerda ularning ko'ngli xohlagan narsalar tepiladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Jannatda ko'ngillar tortadigan, ko'zlar lazzatlanadigan narsalar bor. Sizlar jannatda mangu qolasizlar.
Zuhruf suresi 71. ayetning bir qismi. Hadisda mundaq bayon qilindi. Shak shubsizki jannat ahlidan bir to'p kishi o'zlarining sharoblari qo'yilgan dasturxon ustida o'ltirganda bir bulut o'tidi. U bulut ularning ko'ngli har qanday narsani tortgan hamalla uni yog'dirib berdi. Taki ulardan ey bulut bizga tangtish qizlarni yog'dirib bergin deydiganlar bo'ladi. Shuning bilan uning orzusini vujudga chiqadi. Allah taqvodorlarni ana shundoq mukofotlaydi. Ya'ni Alloh taologa ishongan, Alloh taolodan qo'rqqan va yaxshi amallarni qilgan barliq kishilarni shundoq mukofotlaydi. Ondan Alloh taolo taqvodor, baxtli kishilarning shirkdan, gunohdan va boshqa yomon amallardan pok holatda jon uzadiganligini, farishtalarning ularga salom beradiganligini va jannat bilan xush xabar beradiganligini bayon qiladi. Alloh taolo bu haqda mundaq dedi: Şübhəsizki Pərverdigarimiz Allah'tır deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga farishtalar tushib, qo'rqmanglar, g'am qilmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushal bo'linglar. Biz dunyoda, oxiratda sizlarning do'stlaringlarmiz. Jannatda sizlar uchun ko'nglinglar tortgan narsalarning hammasi va tilgan narsanglarning hammasi bor. Ular nihoyatda mag'firat qiluvchi, nihoyatda mehribon Alloh tarafidan berilgan ziyofatdir deydi. Fussilat surasi 30, 31, 32 oyatlar. Müminning va kofirning jinining ilinishi haqida kelgan hadislarni Ibrohim surasining 27-oyatini tafsir qilganda bayon qilgan edik. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar faqat o'zlarining jinini ilish uchun farishtalarning tushishini yoki Parvardigoringning amrining, ya'ni azobining tushishini kutadi. Ulardan burun o'tgan kafirlarmo ana shunday qilgan edi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ular qilmishlarining jazosini tortdi. Ularga masxir qilganliklarining jazosi, ya'ni qattiq azobi tushdi. Sura Nahl 33-34-oyat to'g'risida. Kafirlarning iymon etishni kechiktirishi ularning azobni kutganligidir degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Qatada mundaq deydi: Alloh taolo bu oyatda mushriklarga ularning botilda haddidan oshganligini va dunyo bilan mag'rurlanib ketganligi uchun tahdid silib, ana shu mushriklar jonlarini olg'ili farishtalarning kelishini kutadi deydi. Yoki Parvardigoringning amrining, ya'ni azobining tushishini kutadi. Ya'ni qiyomat kunidagi azob va ular ko'rayotgan qo'rqinchli ahvolning kelishini kutadi. Ulardan burun o'tgan kafirlarmo ana shunday qilgan edi. Ya'ni ilgari o'tgan mushriklarmo sherik keltirishda haddidan oshganligi uchun Alloh taolaning qattiq azobini tetdi. Qilmishlari tufaylidan ularga qattiq azob tushdi. Alloh ularga zulm qilgani yo'q. Chunki Alloh taolo ularga kengchilik qilib payg'ambarlarni elchi qilib avatgan va kitoblarni tushirib, aniq faktlarni turg'izgan edi. Lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ya'ni ular payg'ambarlarga qarshi chiqqanligi va payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatni yolg'onga chiqarganligi uchun ularga Alloh taolaning azobi yetdi. Ularga masxir qilganliklarining jazosi, ya'ni qattiq azobi tushdi. Ya'ni ularni qattiq azob qorishib oldi. Payg'ambarlar ularni Alloh taolaning azobidan qo'rqitsa, ular payg'ambarlarni masxir qilishadi. Shunga qiyomat kunida ularga mundaq deyiladi: Mana bu sizlar yolg'onga chiqargan do'zaxdir. Tur surasi 14-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar mubodo Alloh xohlagan bo'lsa, biz va bizning ota-bobolarimiz Allohni qo'yib hech narsaga ibodat qilmagan bo'ldik. Alloh harom qilmagan, ya'ni Allohning hukmsiz hech narsani harom qilmagan bo'ldik dedi. Ulardan ilgarigilarmo ana shundoq qilgan edi. Payg'ambarlarning mas'uliyati faqat ro'shan tabliq qilishdan iborat. Hidoyat qilish bo'lsa Allohning ishidir. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Ularning orasida Alloh hidoyat qilganlarimi bor, gumrohlikqa tegishli bo'lganlarimi bor. Yer yuzida sayr qilib yurib, payg'ambarlarni inkor qilganlarimi
inkar qilganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatinglar. Sen ularning hidoyat tepishig'a hiris bo'lsangmi, Alloh o'zi gumroh qilgan kishini hidoyat qilmaydi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday madadkor yo'q. Sura Nahl 35, 36, 37-oyat to'g'risida. Mushriklarning o'zlarining shirik keltirganligiga taqdirni dalil qilib ko'rsatganligi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan mag'rurlanganligidan va taqdirni pokit qilib o'zlari aytib mundaq deganligidan xabar beradi. Mubada Allah xohlagan bo'lsa, biz va bizning ota-bobolarimiz Allohni qo'yib hech narsaga ibodat qilmagan bo'lardik. Allah haram qilmagan, ya'ni Allohning hukmisiz hech narsani haram qilmagan bo'lardik. Ya'ni bahira 8ni tuqqan, 5-sini erkek botilagan tögü bo'lib, jahilat arablari bu tögüning qulqini yerib o'z meyliga qo'yib beradi. Minmaydi va yuk ortmaydi. Saiba tishidan 10ni tuqqan tögü bo'lib, minilmaydi, qirqilmaydi. Suti musofirlarga beriladi. Vasila birinchi va ikkinchisini tishi tuqqan butlar uchun o'z meyliga qo'yib o'tilgan tögü. Ve onundan başka Allah tarbiyadan haramlıqıga hech qanday dalil bo'lmasdan o'zlari o'ydirib haram qilib olgan narsalar haqida mundaq deydi. Agar Alloh taolo qilmishlarimizni yomon ko'rgan bo'lsa, bizni azoblash orqali o qilmishlarimizni to'saydi. Shuning bilan biz uni qilishga qodir bo'la olmaydik. Alloh taolo ularning bu gumoniga raddiya berib mundaq deydi. Peygamberlerinin mesuliyeti fakat roşen tebliğ qilishdan ibaret. Hidayet qilish bo'lsa Allohning ishidir. Yani ish sizlar gumon qilgandek emas. Allah sizlarning o qilmishinglarni to'smadi emas, balki Alloh taolo sizlarni qilmishinglardan qattiq to'sdi va chekildi. Her bir zamanda her bir guruhga payg'ambar avatdi. Hamma payg'ambar Alloh taologa ibodat qilishga chaqirdi. Ve Alloh taoladan başka narsaga ibodat qilishdan to'sidi. Allohga ibodat qilinglar. Shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar. Ya'ni Adam alayhissalomning avlodi Nuh alayhissalomning qavmidan shirik paydo bo'lgandan tartib Alloh taolo insonlarning payg'ambarlarni davomli avatib turdi. Nuh alayhissalomni ularga payg'ambar qildi. Nuh alayhissalom Allah Taala zimin ahliga avatgan payg'ambarlarning tunjisidir. Payg'ambar avatishni payg'ambarlikka kun chiqishdan toki kun petishgacha bo'lgan zimindagi inson va jinlarning hammasiga umumiy bo'lgan Muhammad alayhissalom bilan oxirlashtirdi. Alloh Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, senden ilgili əvətilgən peyğəmbərlərin həmmisiga məndən başqa heç məbud bərhaq yoxdur. Mənə ibadət qılınlar" deyə vəhiy qıldıq. Anbiya surəsi 25-ci ayət. Senden burun biz əvətkən peyğəmbərlərimizdən sorab baxan ki, mehriban Allah'tan başqa ibadət qılınğan ilahlarını belgildikmi? Peyğəmbərlərin içində Allah'tan qeyriga ibadət qilishqa dəvət qılğını barmı? Zuhruf suresi 45. ayet. Yani Allah'ın hükümsüz hiç narsani haram qilmagan bo'ladiq deyishi qandaqmi durust bo'lsin. Allah Taala'nın qonun irodasi ularning safsatlarini rad qildi. Chunki Allah Taala payg'ambarlarining tillari orqali ularni Allah Taalaga sherik keltirishdan va narsalarni xohlagancha haram qilishdan to'sgan edi. Allah Taala'nın vücudga chiqarish irodasi mushriklarning taqdir bo'yicha shunday qilishi imkoniyatiga ega qilishdir. Ularning safsatlarida qilchi pokit yo'qdir. Chunki Allah Taala do'zaxni shaytonlar va kofirlarga yaratdi. Allah Taala bandalarining kufrlik qilishiga rozi bo'lmaydi. Buningda Allah Taaladan yetarli pokit va keskin hikmat bor. Allah Taala payg'ambarlar orqali ogohlantirgandan keyin ularni dunyoda azoblash bilan ularning qilmishlarini rad qilganligidan xabar berib mundaq deydi: Ularning orasida Allah hidoyat qilganlarimi bor, gumrohlikqa tegishli bo'lganlarimi bor. Yer yuzida sayr qilib yurib payg'ambarlarni inkor qilganlarning oqibatining qanday bo'lganligini kuzatinglar.
Ya'ni payg'ambarlarga qarshi chiqqan va haqni yolg'on degan kishilarning oqibatining qandoq bo'lganligini so'ranglar. Alloh ularni halok qildi. Makka kofirlari ham shundoq oqibatga qoldi. Muhammad surasi 10-oyatning bir qismi. Ulardan ilgari o'tganlar payg'ambarlarini yolg'onga chiqardi. Ularni azob tushirish bilan ayblaganlikim qandoq ekan? Mulk surasi 18-oyat. Ondan Alloh taolo o'zi ozdirishni xohlagan kishilarga nisbatan payg'ambar alayhissalomning ularning hidoyat qilishiga erisman bo'lishining hech qanday manfaat bermaydiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allah bir kimning gumrohligini iroda qiladi ekan, uning uchun Allohga qarshi qo'lingdan hech ish kelmaydi. Ya'ni hech odam uningdan gumrohlikni dafiy qilishga qodir bo'la olmaydi. Maida surasi 41-oyatning bir qismi. Nuh alayhissalom o'z qavmiga mundoq deydi: Men sizlarga nasihat qilmoqchi bo'lsam, Alloh sizlarni gumroh qilmoqchi bo'lsa, u chaqda mening sizlarga qilgan nasihatimning sizlarga foydasi bo'lmaydi. Hud surasi 34-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyat karimda mundoq deydi: Sen ularning hidoyat tepishiga hiris bo'lsangmi, Alloh o'zi gumroh qilgan kishini hidoyat qilmaydi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: Alloh ozdirgan kishini hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Alloh gumrohlikda qo'yib beradiki, ular tangirqab yuriydi. A'rof surasi 186-oyat. Shubhisizki Parvardigorning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmagcha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Allah o'zi gumroh qilgan kishini hidoyat qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo xohlagan narsaning bo'lishi, xohlamagan narsaning bo'lmasligi Alloh taoloning irodasi va amridir. Alloh taolo ozdirgan kishini kim to'g'ri yo'lga yetaklay oladi? Uni hech bir kishi hidoyat qila olmaydi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday madadkor yo'q. Ya'ni Alloh taoloning azobidan ularni qutqizadigan birisi yo'q. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish Rasululloh Allohning ilkididir. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Alloh o'likni tirildirmaydi deb qattiq qasam ichishdi. Undaq emas. Ya'ni o'likni tirildirdi. Alloh va'dasini cho'qim ishga oshirdi. Lekin insonlarning to'lisi Allohning qudratini bilmaydi. Shuningdek, o'lgandan keyin tirilishni inkor qiladi. Alloh ular ixtilof qilishgan haq bilan nohaqni ularga ayirib berish va kofirlarga ularning yolg'onchiliklarini bildirib qo'yish uchun ularni qaytadan tirildirdi. Biz biror shayni vujudga keltirmoqchi bo'lsak, uningga vujudga kel deymizda, u vujudga keladi. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Nahl surasi 38, 39, 40-oyat to'g'risida. O'lgandan keyin tirilishning haq ekanligi va uningda Alloh taoloning hikmati borligi ham buning Alloh taologa oson ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklardan xabar berdi. Ular Alloh taolo o'lgan kishini tirildirmaydi deb o'lgandan keyin tirilishni yiroq sanab va payg'ambarlarning bu to'g'riliq elib kelgan xabarlarini yolg'onga chiqarib qattiq qasam ichishdi. Ondan Alloh taolo ularning bu qilmishlarini inkor qilib va raddiya berib mundoq dedi: Undaq emas, ya'ni o'likni tirildirdi. Alloh va'dasini cho'qim ishga oshirdi, lekin insonlarning to'lisi Allohning qudratini bilmaydi. Shuningdek, o'lgandan keyin tirilishni inkor qiladi. Ya'ni ular bilimsiz bo'lganligi uchun payg'ambarga qarshi chiqadi, kufrlik qiladi. Ondan Alloh taolo qiyomatda jasadlarni tirildirishdagi hikmatini bayon qilib mundoq deydi: Alloh ular ixtilof qilishgan haq bilan nohaqni ularga ayirib berish, ya'ni kishilarga hamma narsani bayon qilib berish uchun yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot beradi. Najm surasi 31-oyatning bir qismi. Va kofirlarga ularning yolg'onchiliklarini bildirib qo'yish uchun ularni qaytadan tirildirdi. Ya'ni ular Alloh taolani o'lgan kishini tirildirmaydi deb ichgan qasamlarida yolg'onchidir. Shuning uchun qiyomat kunida ular do'zax o'tiga tashlandi. Ularga zabaniyalar
Dozaqqa mas'ul farishtalar mundaq deydi. Ularga mana bu sizlar yolg'on chiqargan dozaqdir deyiladi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmay o'tamsizlar? Dozaqqa kiringlar. Azobga mayli sabr qilinglar, mayli sabr qilmanglar, baribir sizlarga o'xshash. Chunki sizlar dozaqda mangu qolasizlar. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortisizlar deyiladi. Tur surasi 14, 15, 16 oyatlar. Allah Taala o'zining xohlagan narsaga qodir ekanligi, zaminda va osmonda hech narsaning Alloh taoloni ojiz qila olmaydiganligi. Agar Alloh taolo biror narsaning bo'lishini xohlasa, uning faqat vujudga kel deydiganligi. Shuning bilan u vujudga keldiganligi. Alloh taoloning qayta tirilishimi shu haqiqatdan ekanligi. Alloh taolo qayta tirilishni xohlasa, uningga faqat bir qitim buyruq qildiganligi. Shuning bilan shu bo'yicha vujudga kelganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biror shayni yaratmoqchi bo'lsak, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zini yumib ochguncha ko'zini yumib ochganning oraliqida o'rinlandi. Qamar surasi 50-oyat. Ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirildirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Luqmon surasi 28-oyat. Alloh taolo bu oyat karimda mundaq deydi: biz biror shayni vujudga keltirmoqchi bo'lsak, uningga vujudga kel deymizda, u vujudga keladi. Ya'ni biz uningga birlik qitim buyruq qilamizda, u shu hamon vujudga keladi. Ya'ni Alloh taolo buyruq qilgan narsani ta'kidlashga muhtoj bo'lmaydi. Haqiqatan Alloh taolo hech bir to'silg'uga va qarshilikka uchramaydi. Chunki Alloh taolo birdir, qudratli, katta zotdir. Uning hukmronligi, qudrati va ulug'ligi har narsadan ustundir. Bir Allohdan boshqa iloh yo'q va uningdan boshqa parvardigormi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Zulmga uchragandan keyin Alloh yo'lida hijrat qilganlarni dunyoda cho'qim yaxshi joyga o'rinlashtiramiz. Ular bildigan bo'lsa, ularga oxiratning savobi texmi cho'ngdir. Ular ig'irchiliklarga sabr qildi. Ular hamma ishda Parvardigoriga tavakkul qildi, ya'ni yo'lindi. Sur Nahl 41-42-oyat to'g'risida. Hijrat qiluvchilarning erishadigan mukofoti to'g'risida. Bu oyatda Allohning yo'lida Alloh taolaning roziligini izlab va Alloh taolaning savobi va mukofotini umid qilgan holda o'z yurtlaridan va do'stlaridan ayrilib hijrat qiluvchilarga Alloh taolo tarafidan beriladigan mukofot bayon qilindi. Bu oyat Makkada o'z qavmi tarafidan qattiq arziyat tortgan Parvardigoriga ibodat qilishga qodir bo'lishlari uchun ularning ichidan ayrilib chiqib Habashistonga hijrat qilgan musulmonlar to'g'risida tushgan bo'lishi mumkin. Osman ibn Affon, uning ayoli, ya'ni payg'ambar alayhissalomning qizi Ruqiya, payg'ambar alayhissalomning tog'asi o'g'li Ja'far ibn Abu Talib va Abu Salam ibn Abdul Asvad qatorliqlar ular ichidagi cho'nglar edi. Ular ayol bo'lib 80 yaqin kishidan tarakkib topgan edi. Allah ulardan razı bo'lsin va ularni razı qilsin. Ular shunda qilganlik uchun Alloh taolo ularga dunyo va oxiratda yaxshi mukofot bilan va'da qilib mundaq dedi: dunyoda cho'qim yaxshi joyga o'rinlashtiramiz. Bu oyat haqida Ibn Abbos va Qatada, ya'ni Madinaga o'rinlashtiramiz deganlikdir dedi. Mujohid yaxshi rizqqa ega qilamiz deganlikdir dedi. Bu ikki ko'z qarashning ma'nosi hech qanday zidlik yo'q. Ular o'zlarining o'ltiroq joyini va mollarini tashlab chiqdi. Shuning bilan Alloh taolo ularga dunyoda uningdan yaxshi narsalarni to'liqlab berdi. Kimki Alloh taolaning roziligi uchun bir narsadan voz kechsa, Alloh taolo uningdan yaxshi narsani beradi. Amaliyotda shunday bo'ldi. Haqiqatan Alloh taolo ularni shaharlarga ega qildi. Kishilarga hukmron qildi. Oxirida ular xalifa va hokim bo'ldi. Ularning har biri taqvodorlar uchun ulgu bo'ldi. Alloh taolo oxiratda ularga dunyoda bergan narsalardan katta savob berdiganligidan xabar berib mundaq deydi: ularga oxiratning savobi texim cho'ngdir.
Ular bildigan bo'lsa, ya'ni ular bilan hijrat qilmaganlar tashki Alloh taologa bo'ysungan va Alloh taolaning payg'ambariga ergashgan kishilarga oldin tayyorlab qo'ygan narsasini bilsa edi, ondan Alloh taolo muhojirlarni sifatlab mundoq deydi: ular ig'irchiliklarga sabr qildi, ular hamma ishda Parvardigoriga tavakkul qildi deydi. Ya'ni ular o'z qavmida yetgan arziyatga sabr qilgan va o'zlarini dunyo va oxiratda yaxshi oqibatga erishtiruvchi Alloh taologa tavakkul qiladi. Alloh taologa tavakkul qiladi, ya'ni yo'lindi. Ya'ni ular o'z qavmida yetgan arziyatga sabr qilgan va o'zlarini dunyo va oxiratda yaxshi oqibatga erishtiruvchi Alloh taologa tavakkul qilgan kishilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Senden ilgari biz faqat erlarga vahiy nozil qilib, ularni payg'ambar qilib avatdiq. Ey Quraysh jamoasi, buni bilmasanglar, ilm ahlilari, ya'ni Tavrat va Injilni bilguvchilardan so'ranglar. Ularning rostligini ko'rsatib beradigan dalillar va muqaddas kitoblar bilan avatdiq. Biz sana Qur'onni insonlarga tushirilgan shariat bayon qilib bersin. Ular bu Qur'onni fikr qilib, undan o'z nasihat olsin deb nozil qildik. Sura Nahl 43-44 oyat to'g'risida. Alloh taolaning payg'ambarlarni faqat insonlar ichidan avatadiganligi to'g'risida. Zakhaq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatganda, arablar uni inkor qilib yoki ular ichidan inkor qilgan kishilar chiqib, Alloh taolo katta zot bo'lganligidan uning payg'ambarlarining insonlardan bo'lishi uningga loyiq emasdir deyishdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. İnsanlarning biriga, ya'ni Muhammad alayhissalomga insonlar, ya'ni kofirlarni Allohning azobidan ogohlantirgan, mo'minlarga Parvardigoringning dargohida qilgan yaxshi amallar uchun yuqori o'ringa erishadiganligi bilan xush xabar bergin deb vahiy qilganligimizdan ular ajablanadi. Yunus surasi 2-oyatning bir qismi. Senden ilgari biz faqat erlarga vahiy nozil qilib, ularni payg'ambar qilib avatdiq. Ey Quraysh jamoasi, buni bilmasanglar, ilm ahlilari, ya'ni Tavrat va Injilni bilguvchilardan so'ranglar. Ya'ni burungi ahli kitobning payg'ambarlari insonmidi yoki farishtalarmidi? Agar ular farishtalardan bo'lsa, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qilsanglar bo'ladi. Agar ular inson bo'lsa, Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qila olmaysizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib, ularga vahiy qildik. Yusuf surasi 109-oyatning bir qismi. Ya'ni payg'ambarlar sizlarga degandek osmon ahlidan emas. Mujohid ibn Abbosning bu oyatdagi ilm ahli degan so'zning ma'nosi ahli kitobdir deganlikdir dedi deb rivoyat qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: yoki sening oltindan uying bo'lsin, yoki sen shoti bilan osmonga chiqqin, toki Alloh tarafidan sening uning bandasi va payg'ambar ekanligiga yozilgan bir o'qiyalaydigan bir kitobni ilib tushmaycha sening osmonga chiqqanligingga hargiz ishonmaymiz. Ey Muhammad, ularga aytdingki, Alloh faktur, men faqat bir payg'ambar insonman. Allohning izni bo'lmasa hech odam biror mo'jiza keltirolmaydi. Ular, ya'ni mushriklarning o'zlariga hidoyat, ya'ni payg'ambar bilan Qur'on kelgan chaqda iymon etmasliklari, Alloh insonni payg'ambar qilib avatamdi deganliklari uchundir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, mubodo ziminda, ya'ni zimin ahlidek mangib yuradigan o'ltiroqlashgan farishtalar bo'lsa edi, albatta ularga osmondan farishtani payg'ambar qilib tushirdik. İsrail surasi 93, 94, 95-oyat. Biz senden ilgari avatgan payg'ambarlarning hammasilar albatta tamoq yeydi, bozorlarda mengib yuradi. Furqon surasi 20-oyatning bir qismi. Payg'ambarlar tamoq yeymaydigan jasad qilganimiz yo'q.
Yani ular barliq kishilarga o'xshash yeydi, ichidi. Hamda ular dunyoda o'lmay mangu qoldigan bo'lg'ini yo'q. Yani ular barliq kishilarga barliq kishilarga payg'ambarlarni tamoq yemaydigan jasad qilganimiz yo'q. Ya'ni ularni barliq kishilarga o'xshaydi, yeydi, ichidi. Hamda ular dunyoda o'lmay mangu qoldigan bo'lg'ini yo'q. Ya'ni ularmi barliq kishilarga o'xshash vafot bo'ladi. Anbiya surasi 8-oyat. Aytqinki, men Alloh insonlarni tavhidga da'vat qilish uchun avatgan tunji payg'ambar emasman. Mendan ilgirki nurg'un payg'ambarlar ilib kelgan vahiy bilan keldim. Nemishqa meni inkor qilasizlar? Ahqof surasi 9-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki, men faqat sizlarga o'xshash bir insonman. Menga vahiy qilindiki, sizlarning ilahinglar yolg'iz bir ilahdir. Kahf surasi 110-oyatning bir qismi. Allah Taala payg'ambarlarning insondan bo'lganligi uchun ulardan gumon qilgan kishilarni ahli kitobdan ularning payg'ambarlarining inson yoki farishtadan ekanligini so'rab beqishga tavsiya qildi. İbn Abbas, Mujahid, Zakhak ve başkalar Allah Taala'nın ularni deliller ve muqaddas kitaplar bilen evettoq, yani hüccetler, paketler ve kitaplar bilen peygamber kılıp evetkenlikini bayan kılganlıkını rivayet kıldı. Biz sana Kur'an'ni insanlarga düşürülgen şeriat bayan kılıp berson, ular bu Kur'an'ni fikir kılıp onundan veznasat olsun deb nazil kıldık. Yani biz hakikaten senin insanlar içindeki en özel ve en isel kişi ekanligini bilgenligimiz ve senin insanlarga Perverdigari tarafından sana düşürülgen Kur'an'ның ma'nosini bilganliging, uningga amal qilishga hiris ekanliging va uningga ergashganliging uchun Qur'ondagi yig'inchoq bayon qilingan narsani ularga tafsiliy bayon qilib berishing, ma'nosi muayyan bo'lmagan oyatlarni ularga yeshib oydinlashtirib berishing va ularning o'zlarining yaratilishiga nazar silib, shu orqali hidoyat tepishi va dunyo oxiratda nijotlikka erishish uchun biz sana bu Qur'onni nozil qildik. Bismillahirrahmanirrahim. İlmi fikir işletip yaman iş kılganlar Allah'ның özlerini yerge yotkuzub etişinden yoki özleriga o'ylamgan yerden azap kelişinden qo'rqmamdı. Yoki özlerini safar ustidagi chaqlarida jazoga yo'liqtirishidan qo'rqmamdı. Bu chaqda ular qechib qutulolmaydi. Yoki Allah'ның özlerini qadam-qadam jazolashidan qo'rqmamdı. Sizlarning Parvardigoringlar albatta marhamatlidir, mehribondir. Şuna sizlarni aldırab jazolamadi. Sure Nahl 45, 46, 47-oyat to'g'risida. Gunohkorlarning xotirjam bo'lolmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda yomon amallarni qildigan, uni qilishga chaqiradigan, uni qilishga chaqirishda va undashda ilm fikr ishlatadigan gunohkorlarni yerga yo'tkazib o'tishga yoki ularga biror azobni keltirishga qodir turuqliq o'zining rahimdillik sifati bilan ularga muhlat berganligidan xabar berdi.
yoki o'zlariga o'ylamgan yerdan azob kelishidan qo'rqmamdi. Ya'ni ularga azob ular o'ylamgan yerdan keladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ey kuffarlar, osmondagi zotning yer tavrigan chog'da sizlarni yerga yotqizib o'tishidan qo'rqmamsizlar, yoki osmondagi zotning sizlarga tosh yog'dirishidan qo'rqmamsizlar. Sizlar azobni ko'rgan chog'da mening ogohlantirishimning qandoq ekanligini, ya'ni haq ekanligini bilasizlar. Mulk surasi 16-17 oyatlar. Yoki o'zlarini safar ustidagi chog'larida jazoga yo'liqtirishidan qo'rqmamdi. Ya'ni ular o'zlarining kundalik turmushdagi hayotligi uchun qilgan safarlarida va boshqa mashg'ulotlarida aldirash yurganda jazoga yo'liqishdan qo'rqmamdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: payg'ambarlarni inkor qiladigan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechisi g'aflatda uxlayotganlarida kelishdan qo'rqmamdi. Shaharning aholisi bizning azobimiz tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishdan qo'rqmamdi. Arab surasi 97-98 oyatlar. Bu chog'da ular qochib qutulmaydi. Ya'ni bular mayli qaysi bo'lsin, Alloh taolani ojiz qilolmaydi yoki Allohning o'zlarini qadam-qadam jazolashidan qo'rqmamdi. Ya'ni ular o'zlarini jazolashdan qo'rqgan holda turganda Alloh taolo ularni jazolaydi. Chunki bu xil jazo eng og'ir va jazodir. Avfi ibn Abbasning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi: agar Alloh taolo xolisa, uni u hamrohining o'limidan qo'rqib turganda jazolaydi. Mujohid, Qatada, Zakhok va boshqalardanmi shuning o'xshash rivoyat qilingan. Sizlarning Parvardigoringlar albatta marhamatlikdir, mehribondir. Shunga sizlarni oldirib jazolamadi. Bu Imom Buxoriy va Muslim unda rivoyat qiladi. Alloh taoladan boshqa arziyatni anglab turib uningga sabr qiladigan biri yo'q. Dan ular Alloh taolaning bolasi bor deb tuhmat qiladi. Halbuki Alloh taolo ularga rizq beradi va ularni salomat qiladi. Imom Buxoriy va Muslim yana mundaq rivoyat qiladi: haqiqatan Alloh taolo zolimga muhlat beradi. Alloh taolo uni jazolagan vaqtida hargizmi qo'yib etmaydi. Ondan payg'ambar alayhissalom: Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Alloh taolaning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir. Hud surasi 102 oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq ularga muhlat berdi. Ular bu muhlatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan yana ularga muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxiri hammasi menga keldi. Haj surasi 48 oyat degan oyatlarni o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohning shay'larining bo'ysungan holda Allohga sajda qilish yuzidan o'ng so'lga moyil bo'lib turganligini ko'rmadimi? Osmonlardagi va zamindagi hayvonotlar, farishtalar Allohga sajda qildi. Sajda qiladi. Ular Allohga sajda qilishdan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Ular o'z ustidagi Parvardigoridan qo'rqadi. O'zlariga buyurilganini qiladi. Sura Nahl 48-49-50 oyatlar to'g'risida. Hamma narsaning Alloh taologa sajda qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining kattaligidan, buyukligidan va ulug'ligidan barliq jonliq va jonsiz narsalarning ibodatga taklif qilingan butun inson, jin va farishtalarning uningga bosh egadiganligidan xabar berdi. Va yana Alloh taolo o'ng so'lga soya tashlab turadigan barliq narsalarning adigan va kechqurun taraflarida o'z soyasi bilan Alloh taologa sajda qildiganligidan xabar berdi. Mujohid kun qayrilgan chog'da hamma narsa g'olib va buyuk Alloh taologa sajda qiladi dedi. Qatada, Zakhok va boshqalarmi shuning o'xshash dedi. Bo'ysungan holda Allohga sajda qilish, Mujohid har narsaning sajdasi uning soyasidir, tog'larning sajdasimi uning soyasidir dedi. Abu G'olib Shaybani mundoq deydi: dengizning to'lqinlashishi uning namoz o'qiganligidir.
Allah Taala ularning secde qildiganliklarini isbotlash bilan birga yana mundaq deydi. Osmonlardagi va zimindagi hayvonotlar, farishtalar Allohga secde qiladi. Allah Taala bu haqda mundaq deydi. Osmonlardagi va zimindagilar, ya'ni farishtalar, insonlar va jinlar ixtiyoriy va majburiy yo'sinda Allohga bo'ysunadi. Әдеген ақшамда, яғни davomli turda ularning soyillarimi bo'ysunadi. Ra'd surasi 15-oyat. Ular Allohga sajda qilishdan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Ya'ni farishtalar Alloh taologa ibodat qilishdan bosh tortmasdan sajda qiladi. Ular o'z ustidagi Parvardigoridan qo'rqadi. Ya'ni ulug' Parvardigoridan qo'rqqan va titragan holda sajda qiladi. O'zlariga buyurilganini qiladi. Ya'ni ular hamisha Alloh taologa bo'ysunib, uning buyruqlarini o'rindaydi va to'sqan ishlaridan yonadi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah ikki ilohga ibodat qilmanglar. O faqat birla ilohdir, mendan qo'rqinglar dedi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Ibodat hamisha Allohga xosdir. Allohdan bilak g'ayridan qo'rqamsizlar. Sizlar bahramon bo'layotgan ne'matlarning hammasini Alloh bergan. Sizlarga biror ig'irchilik yetsa, Allohga yolvorib duo qilasizlar. Allah sizlardan ig'irchilikni ko'tarib etsa, aranglardan bir bo'lik odam darhol o'z Parvardigoriga sherik keltirdi. Ular o'zlariga bergan beshidagi ig'irchilikni ko'tarib etganligimizdan iborat ne'matimizga noshukrlik qiladi. Sizlar ajlanglar yetguncha dunyodan bahramon bo'linglar. Ishinglarning oqibatini uzoq qolmay bilasizlar. Sura Nahl 51, 52, 53, 54, 55-oyat to'g'risida. Ibodat qilinishga yolg'iz Alloh taoloning loyiq ekanligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bir Allohdan boshqa ilohning yo'qligini va sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilinishga loyiq ekanligini, o'zining hamma narsaning haqiqiy egisi, yaratquchisi va parvardigori ekanligidan xabar berdi. Ibodat hamisha Allohga xosdir. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taologa ibodat qilish vojib bo'ladi dedi. Mujahid osmonlardagi va zimindagi kishilarning ibodati yolg'iz Alloh taologa xolis qilindi deganlikdir dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ular ya'ni Yahudiylar va Nasoralar Allohning dinidan, ya'ni islom dinidan boshqa dinni tilimdi. Halbuki osmonlardagi va zimindagi ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysungan tursa. Al-Imron surasi 83-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo menga bir narsani sherik qilishdan qo'rqinglar, menga itoatni xolis qilinglar degan tursa, Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Bilinglarki, shirkdan va riyodan sop din Alloh taologa xosdir. Zumar surasi 3-oyatning bir qismi. Ondan Alloh taolo o'zining manfaat berish va ziyon yetkazishga ega ekanligini, bandalariga bergan ne'mat, rizq, salomatlik va yordamning ularga ato qilgan rahmati va yaxshiligi ekanligini xabar berdi. Sizlarga biror ig'irchilik yetsa, Allohga yolvorib duo qilasizlar. Ya'ni sizlar Alloh taoladan boshqa birining ziyonni ko'tarib o'tolmaydiganligini bilgachga, sizlarga ziyon yetgan chaqda Alloh taoladan ziyonni ko'tarib o'tishni tilab iltijo qilasizlar va faryod qilgan holatda yelinib yolvorsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Sizlar dengizda biror obatga yo'liqqan chig'inglarda esinglarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Allohla keladi. Ya'ni inson mundaq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Allah sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman eson quruqlikqa chiqarganda yuz o'raysizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab, avvalgi holatinglarga qaytib olasizlar. İnsan kufrlik qilg'uchidir. Ya'ni Allohning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. Isro surasi 67-oyat. Allah sizlardan ig'irchilikni ko'tarib etsa, aranglardan bir bo'lik odam darhol o'z Parvardigoriga sherik keltirdi. Ular o'zlariga bergan beshidagi ig'irchilikni ko'tarib etganligimizdan iborat ne'matimizga noshukrlik qildi. Ya'ni ularning Alloh taolaning ne'matlariga noshukrlik qilishi, ko'z yumishi va tinishi
uchun biz ularni ashu shirkka mubtalo qildik. Alloh taolo xohlasa ulardan o'z ne'matini to'sib qo'yg'uchi, xohlasa intiqom olg'uchidir. Ondan Alloh taolo ularni ogohlantirib mundoq deydi: sizlar ilinglar yetguncha dunyodan bahramand bo'linglar. İşinlarning oqibatini uzoq qilmay bilasizlar. Ya'ni xohlaganlarni qilinglar. Sizlar bahramand bo'layotgan narsadan oz muddat manfaatlaninglar. Pat arada uning oqibatini bilasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular biz bizlarga bergan mol-mulkdan bilimsiz butlarga nasib qoldirdi. Emishlar Allohning nomi bilan qasamki, ular o'zinglar o'ylab chiqargan narsalar uchun cho'qim so'roq qitilsizlar. Ular Allohga qizlarni nisbat berdi. Alloh bundoq bo'xtondan pokdir. Ular o'zi orzu qilganlarini o'zlariga nisbat berdi. Ularning birasiga xotinning qiz tuqqanlar xush xabar yetsa, yetkazilsa, chay o'zgarib g'azabnak bo'lib ketdi. Yetkazilgan yomon xabardan qo'rqib o'z qavmiga ko'rinmay yoshirinib oladi. Ondan u musqachida qizni saqlab qolamdi yoki uni to'p ostiga tepamamdi. Shu vaqtda o'ylanib ularning hukmi, ya'ni o'g'illarni o'zlariga nisbat berdi. Nisbat berib, qizlarni Allohga nisbat berishi haqiqatan nima degan? Oxiratga ishonmaydiganlar o'g'ilni yaxshi ko'rib, qizni yomon ko'rish, xotinni o'g'il tug'sa xushal bo'lib, qiz tug'sa ochiq kelish, ornomusdan va kambag'allikdan qo'rqib, qizlarni tirik ko'mishga o'xshash yomon sifatlarga ega. Yomon sifatlarga ega. Alloh bo'lsa eng oliy sifatlarga ega. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Nahl 56, 57, 58, 59, 60 oyat to'g'risida. Alloh taolo rizq qilib bergan narsalarni butlarga atab nazar qilishning mushriklarning qilmishlaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning butlarni va haykallarni Alloh taologa sherik qilib cho'qinganligidek qabih qilmishidan xabar berdi. Bular Alloh taoloning rizq qilib bergan narsalaridan butlariga nisiba ayirib, o'zlarining gumoni bo'yicha bu nisiba Alloh uchun va bu nisiba uning sheriklari uchun deyishidi. Ondan ular butlari uchun ayirgan nisibalardan Alloh taologa bermaydi. Lekin Alloh taolo uchun ayirgan nisibadan butlariga ilib berdi. Bu yerdagi berish shuning atashni bildirdi. Ularning Alloh uchun ayirgan nisibasi butlariga berganligi va butlarni Allohdan ortiq ko'rganligi nima degan yomon. Alloh taolo ularning ashu bo'xtonni to'qiganligi uchun ularni so'roq qildiganligini va ularni do'zax bilan jazolaydiganligini o'zining zotining ulug'ligi bilan qasam qilib turib mundoq bayon qildi. Ey mushriklar, Allohning nomi bilan qasamki, sizlar o'zinglar o'ydirib chiqargan narsanglar uchun cho'qim so'roqqa tortilsizlar. Ondan Alloh taolo ularning shafqatlik Alloh taolaning qullari bo'lgan farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb Alloh taologa ularni qo'shib ibodat qildiganligidan xabar berdi. Ular mushu ishda nihoyatda bek xatolashdi. Ular Alloh taolaning bolasi bor dedi. Halbuki Alloh taolaning bolasi yo'q. Ular o'zlarining qizlari bo'lishga rozi bo'lmaydigan turib, o'zlaricha o'g'illarni to'yanchoqlaydigan qizlarni Alloh taolaga nisbat berdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ey mushriklar jamoasi, sizlarcha yaxshi hisoblangan o'g'il bola sizlarga xos bo'lib, sizlarcha yomon hisoblangan qiz bola Allohga xosmi? Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir. Najm surasi 21-22 oyatlar. Ular Allohga qizlarni nisbat berdi. Alloh bundoq bo'xtondan pokdir. Ular o'zlari orzu qildiganlarini o'zlariga nisbat berdi. Ya'ni ular o'zlariga o'g'illarni tanlaydi. Alloh taologa bo'lsa qizlarni nisbat berdi. Qizlari bo'lishdan o'zlarini ustun tutadi. Alloh taolo ularning bo'xtonlaridan yuksak darajada ustundir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: bilinglarki, ular haqiqatan yolg'onni to'qib Allohning bolasi bor deydi.
Ular elbette yolg'onchilardir. Allah o'g'illarni tanlamay qizlarni tanlaganmi? Sizlarga nim bo'ldi? Qandoqcha mundaq hukm chiqarsizlar? Saffat surasi 151-oyatdan 154-oyatgacha. Mushriklarning qiz farzandni yomon ko'rdiganligi to'g'risida. Ularning birasiga xotinning qiz tuqqanligi xushxabari yetkazilsa, chiroy o'zgarib g'azabnak bo'lib ketadi. Ya'ni g'am qilib, ko'ngil bekmi yerim bo'lganlikdan beshi tushib ketadi. Yetkazilgan yomon xabardan qo'rqib, o'z qavmiga ko'rinmay yoshirinib oladi. Ya'ni kishilarning o'zini ko'rib qilishini xohlamaydi. Ondan u nomusga chidab, qizini saqlab qolamdi. Agar u qizini tirik elib qolsa, qiziga miros bermay va ko'ngilni bo'lmay xorlaydi. O'g'illarini qizlaridan ortiq ko'rdi yoki uni to'p ostiga tirik ko'mamdi. Shu vaqtda o'ylandi. Ya'ni jahiliyatdagilar qilgandek qizini to'piga tirik ko'mdi. Ular mushu darajada yomon ko'rgan va o'zlarini tada bo'lishdan qochirgan bu qizlarni Alloh taologa nisbat beramdi. Ularning hukmi, ya'ni o'g'illarni o'zlariga nisbat berib, qizlarni Allohga nisbat berishi haqiqatan nima degan qabih. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: agar ularning biriga marhamatlik Allohga masal qilgan narsa, ya'ni qiz bola bilan bishorat berilsa, ya'ni xotinining qiz tuqqanligi xabar qilinsa, qayg'uga cho'mgan holda uning yuzi qardab ketadi. Zuhruf surasi 17-oyat. Oxiratga ishonmaydiganlar o'g'ilni yaxshi ko'rib, qizni yomon ko'rish, xotini o'g'il tug'sa xushal bo'lib, qiz tug'sa achchig'i kelish, ornomusdan va kambag'allikdan qo'rqib, qizlarni tirik ko'mishga o'xshash yomon sifatlarga ega. Alloh taolo bo'lsa eng oliy xislatlarga ega. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar Allah insonlarni ularning zulmi tufaylidan chapsan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida qimirlab turadigan hech bir jon egasi qo'ymagan bo'ladi. Lekin Allah ularga muayyan vaqtgacha ta'xir qiladi. Ularning halok bo'lish vaqti kelganda qilchimi vaqtni kechiktirilmaydi. Vaqti kelmasa qilchi vaqtmi ilgari surilmaydi. Ular o'zlari yomon ko'rdiganni Alloh taologa mansub qiladi. Ular oqibatining yaxshi bo'lganligi bilan jo'ylaydi. Shubsizki, ular do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ular do'zaxda tashlanib qoluvchilardir. Sura Nahl 61-62-oyat to'g'risida. Gunohkorlarning darhol jazolanmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ular zulm qilib tursimi, o'zining ularga qarta eg'ir bisiq ekanligidan xabar berdi. Agar Alloh taolo ularni qilmishlari tufaylidan jazolamoqchi bo'lsa, odam avlodi bilan birga yer yuzida midirlab turadigan jon egasining birini qo'ymay halok qiladi. Lekin ulug' va katta Alloh eg'ir bisiq bo'ladi. Jinoyatlarni yo'shirib qoladi. Belgilangan muddatgacha kutib turdi. Ularni azoblashga aldirab ketmaydi. Agar ularni azoblagan bo'lsa edi, hargizmi hech bir kishini tirik qoldirmaydi. Ibn Jarir Abu Salamaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Abu Hurayra bir odamning zulm qiluvchi o'ziga ziyon qiladi deganligini anglab, uningga bir qarab qo'ydi-da mundaq dedi: shundoq Allohning nomi bilan qasamki, zulm qiluvchining zulm bilan hattoki uchar qushlar o'z uvisi turibmi o'lib ketadi. Mushriklarning o'zlari yomon ko'rdigan narsani Alloh taologa nisbat beradiganligi to'g'risida. Ular o'zlari yomon ko'rdiganni Allohga mansub qiladi. Ya'ni ular Alloh taolaning qullari bo'lgan farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb sherik keltirdi. Halbuki ular o'zlarining mol-mulkiga boshqa birisining sherik bo'lishini yoqtirmaydi. Ular oqibatining yaxshi bo'lmaydiganligi bilan jo'ylaydi. Bu oyat ularning dunyoda bizga yaxshilik bor, agar qiyomat bo'lgan taqdirda u dunyodanmi bizga yaxshilik bor degan da'vosini rad qiladi va ularning bu vaqt qilgan so'zlaridan xabar beradi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: agar biz biror insonga rahmatimizni tetitsak, ya'ni ne'matimizni bersak, ondan uni uningdan tortib olsak, u cho'qim Alloh taoloning rahmatidan umidsizlanib ketadi. Kufrani ne'mat qiladi. Agar biz beqirlik, kasallik, qattiqchilik qatorliq balolarga mubtalo qilgandan keyin
Onunğa ne'matimizni tetitsaq, o cho'qim mendan balolar ko'tarilib ketdi, endi kelmaydi deb shak shubhasiz xushallanib, mag'rurlanib ketadi. Hud surasi 9-10 oyatlar. Agar biz onunğa külpetdan keyin rahmatimizni tetitsaq, o cho'qim bu dunyoda o'zimning sa'i ijtihadimdan kelgan qiyomatning bo'ldiganligiga ishonmayman. Mubada qiyomat bo'lib men Parvardigorim qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetitimiz. Fussilat surasi 50-oyat to'g'risida. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va menga oxiratda albatta mol-mulk, avlod berildi degan odamni ko'rdingmi? Maryam surasi 77-oyat. Alloh taolo ikki odamdan xabar berib mundoq deydi: Shunday qiyomat bo'lmaydi deb o'ylayman. Agar men Parvardigorimga qaytarilgandimi, ya'ni qiyomat bo'lgandimi, albatta bu bog'dan yaxshiroq joyini topaman. Uningga mu'min birodari munozirlashgan holda aytdi: Seni aslida tuproqdan, ondan abimanidan yaratib, ondan seni ravus inson qilgan zotni inkor qilamsan. Kahf surasi 36-37-oyatlar. Ana shular yomon amal qilish bilan birga yomon amalga yaxshi mukofot berilishini o'rinsiz holda orzu qilishidi. Bundoq bo'lishi hargizmi mumkin emas. Shuning uchun Alloh taolo ularga va ularning ashu orzusiga raddiya berib mundoq deydi: Shubhisizki, ular do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ya'ni qiyomat kunida ular do'zaxda tashlanib qolguchilardir. Mujohid, Said ibn Jubayr, Qatada va boshqalar bu oyat haqida mundoq dedi: Ular do'zaxga tashlanib, unutilib ketguchilardir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ularga deyiladi: Sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganliginglarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib, unutilib qolgandek muomala qilamiz. Jasiya surasi 34-oyatning bir qismi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida ular do'zax oldiga elib berilguchilar deganlik bo'ladi dedi. Bu ikki ma'noning orasida qarim-qarshilik yo'q. Chunki ular qiyomatda do'zax oldiga elib beriladi va uningda mangu unutib qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Alloh nomi bilan qasamki, sendan ilgari o'tgan ummatlarga haqiqatan payg'ambarlar avatdiq. Shayton ularning amallarini o'zlariga chiroyli ko'rsatdi. Shayton bugun ularning yordamchisidir. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Ey Muhammad, biz kitobni, ya'ni Qur'onni faqat sening kishilarga dindagi da'vatlash qilishgan narsalarni bayon berishing uchun iymon etadigan qavmga hidoyat va rahmat bo'lsin uchun nazil qildik. Allah bulutdan yağmur yağdırıp, şunun bilan qaqjirab qolgan zaminda turli zay undirdi. Buningda vaz nasihat anglaydigan qavm uchun albatta Allohning qudratining cho'ngligini ko'rsatadigan dalillar bor. Sura Nahl 63-65-oyat to'g'risida. Ilgari o'tgan ummatlar orqali tasalli berish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ilgari o'tgan ummatlarga payg'ambarlarni avtilligini, ularning o payg'ambarlarni yolg'onga qarg'anligini bayon qilib mundoq deydi: Ey Muhammad, payg'ambar qarindoshlaring uchun ulgudir. Qavmingning seni yolg'onga olqi seni bayon qilmasin. Mushriklarining qilmishlari shaytonning chiroyli ko'rsatishi bilan ularni payg'ambarlarni inkor qilishga olib bordi. Shayton bugun ularning yordamchisidir. Ya'ni ular qattiq azob ostida bo'ladi. Shayton ularning yordamchisi turib, ularni qutuldirishga qodir bo'la olmaydi. Ularga hech yordam berilmaydi va ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Qur'onning nozil qilishdagi maqsad to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar Muhammad alayhissalomning kishilarga o'zaro talash qilayotgan narsani bayon qilib berish uchun uningga Qur'onni nozil qilganligini aytdi. Qur'on kishilar o'zaro talash qilishgan har qanday narsani ayirguchidir. Ey Muhammad, biz kitobni, ya'ni Qur'onni faqat sening kishilarga ular dindagi talash qilishgan narsalarni bayon qilib berishing uchun iymon etadigan qavmga hidoyat va rahmat bo'lsin uchunla nozil qildik. Ya'ni Qur'onni dillarga hidoyat, ching tutgan kishilarga rahmat, kufrlik bilan o'lgan dillarga hidoyat, kufrda o'lgan dillarga Xudo osmondan yomg'ir yog'dirish orqali o'lik zaminni tirildirgandek hayotlik beg'ishlig'ichi qildi. Buningda vaz nasihat anglaydigan qavm uchun albatta Allohning qudratining to'ngligini ko'rsatadigan dalillar bor. Ya'ni
O Kur'an'ın sözünü ve ma'nisini düşünebildiğin delil. Bismillahirrahmanirrahim. Chahar paylarda sizler için hakikaten bir ibret var. Sizlerini chahar paylarının karnındaki mayak tezekten ve kandan ayırıp çıkan pakiz ve temlik sütten soğurmaz. Sizler için yani bundak ibretmi var ki hurda üzümden şaraplar, pakiz yemekler yasaysızlar. Akıllı işletim için bunda hakikaten Allah'ın birliğini göstergen delil var. Sure Nahl 66-67 ayet doğrusunda. Mal, çarva, xurma ve üzümdeki nimet ve ibret doğrusunda. Chahar paylarda sizler için hakikaten bir ibret var. Yani halayık sizler için töge, kala ve qo'y qatorliq charo mallar ularni yaratquchining hikmati, qudrati, rahmati ve mehribonligini ko'rsatadigan paket ve deliller var. Sizlarni chahar paylarning qornidagi mayoq tezakdan ve qondan ayirib chiqqan süt bilan, yani biz sizlarni shirin, ta'mlik ve rengi oq süt bilan sug'urmiz. Bu süt hayvanning qo'rsiqiga mayoq tezak ve qondan ayrilib chiqadi. Yegan narsalar oshqozonda hazm bo'lib, her narsa o'z o'rniga qarab ma'lum. Yani her qon tomirga, süt yelanga, südük qaltisiga ve gender pishapqa qarab ma'lum. Biri yani biriga aralashib ketmay, ayrılib chiqqandan keyin biri yani biriga qitilib ketmay, biri yani biriga o'zgarib ketmay, o'z holatini saqlaydi. Pakiz ve temlik süt bilan sug'urmaz. Yani bu süt hiçbir kişinin giliga turib qolmaydi. Allah Taala sütni kishilarga oson ichkil bo'ladigan qilib berganligini so'zlash bilan bir vaqtda ularning xurmidan, üzümden ve başka narsadan şarap haram qilinishdan ilgari yasalgan şaraplarını asl deb mundaq deydi. Sizler için yani bundaq ibretmi var ki xurmidan, üzümden şaraplar ve pakiz yemeklikler yasaysızlar. Bu ayet şarapning haram qilinishidan burun iste'mol qilinishining shariatda durust ekanligiga, xurmidan yasalgan şarap bilan üzümde yasalgan şarapning o'xshash ekanligiga, shundaq ve hasal qatorliq narsalardan yasalgan şaraplarning hukmining o'xshash ekanligiga pokitdir. Bu haqda hadisda tafsili bayon qilingan. İbn Abbas bu ayetning ma'nosi haqida mundaq deydi. Xurma bilan üzümden haram qilingan narsa şarapdır. Halal qilingan narsa pakiz yemeklikdir. Yani quritilgan xurma ve üzüm o ikkisidan yasalgan shirna, sirka ve ularning chilangan suyu qatorliqlarni qattiq ichib ketishdan ilgari iste'mol qilish haloldir. Bu haqda hadislar bayon qilingan. Aqlni ishlatadigan qavm uchun buningda haqiqatan Allohning birligini ko'rsatadigan dalil bor. Bu yerda aqlni tilga ilish nihoyatda munosib bo'lgan. Chunki u insondagi narsalarning javhiridir. Shuningdek Alloh taolo bu ummatning aqllarini saqlab qolish uchun ularga mast qilg'uvchi sharoblarni harom qildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Biz zaminda nurg'unlagan xo'rim bog'larini üzüm bağlarını barpo qildik. Shu zaminda buloqlarni yiqitdik. Ular uning yeni bog'larning mevasini yesin. Bu mevalarni ularning qo'llari yaratgan emas. Ular Allohning ne'matlariga shukr qilmamdi.
Allah bütün ayıp noksanlardan paktır. O bütün şeylerini cüp yarattı. Zeminden önüp çıkıdığan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalar, ya'ni ajoyib mahluqotlarning hammasining jufti bor. Yasin surasi 34, 35, 36 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoring hasal harsiga ilhom bilan bildirdi. Tog'larga, daraxtlarga va kishilarning hasal harlari uchun yasagan uylariga u tuzgin. Ondan keyin turli mevalarni, ya'ni gul chechaklarni yegin. Parvardigoringning yo'llariga itoatmanlik bilan kirgin. Uning, ya'ni hasal harsining qornidan insonlarga shifo bo'ladigan xilma-xil ranglik ichimlik, ya'ni hasal chiqadi. Buningda Allohning qudratining cho'ngligini fikr qilgan qavm uchun ibrat bor. Sura Nahl 68-69 oyat to'g'risida. Hasal harsi va uning aslida ne'mat va ibrat borligi to'g'risida. Bu oyatda deyilgan ilhomdan Alloh taolaning hasal harsini tog'larga, daraxtlarga va kishilar yasagan uylariga o'tizish uchun ilhom qilishdi. Bundan boshlab qo'yish va yetaklash, qo'yish ko'zda tutilgan. Qo'yish va yetaklab qo'yish ko'zda tutilgan. Hasal harsi o'sini hech qanday yeri o'ch qolmaydigan darajada olti burchak shaklda nihoyatda puxta va mustahkam yasaydi. Alloh taolo hasal harsining gul chechaklarining shirinisidan yeyishni qulaylashtirib bergan. Yo'llar orqali bu bepoyon ko'kda, keng dalalarda, jilg'alarda va egiz tog'larda xohlagan yeriga uchib berishni oldin ola o'rinlashtirib bo'ysundirgan. Har bir hasal harisi boshqa taraflarga ezib ketib qolmasdan o'z ovsiga qo'rsqini shirin bilan to'ldirib qaytib keladi. Ondan qanotlari bilan hasal ko'niki yasab, og'zidan hasal chiqaradi. Ondan tuxum chiqaradi. Ondan etigini yana shirin yiqilib chiqib ketadi. Ibn Zayd Alloh taolaning Parvardigoringning yo'llariga itoatmanlik bilan kirgin degan oyatning ma'nosi, hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik. Ular u hayvonlarning ba'sini manidi, ba'sini yeydi. Yasin surasi 72-oyat. degan oyatning ma'nosiga o'xshaydi dedi. Uning, ya'ni hasal harisining qornidan insonlarga shifo bo'ladigan xilma-xil ranglik ichimlik, ya'ni hasal chiqadi. Ya'ni hasal harisi shirinisini olgan o'simliklarning turlari har xil bo'lganligi uchun uning chiqargan hasal oq, sariq, qizil va boshqa ranglarda bo'ladi. Hasalda insonlarning kasalligiga davo bo'lgan shifoliq modda bor. Payg'ambar alayhissalomga xos bo'lgan tibobatdan xabari bor kishining bu oyatda mundoq dedi. Agar Alloh taolo bu oyat haqida mundoq dedi. Agar Alloh taolo aslida insonlarga butunlay shifo degan bo'lsa edi, albatta asal har qanday kelgan shifoliq bo'ladi. Lekin Alloh taolo aslida insonlar uchun shifo dedi. Ya'ni hasan tabiiyat bo'lganlik, o'qitib bo'lgan har qanday kasal shifo bo'ladi. Kasal qarshisi bilan davolandi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Said Xudri radhiyallohu anhuning daqiqligini rivoyat qildi. Bir odam Payg'ambar alayhissalomning qashig'iga men bir qarindishini tushirib ketdi dedi. Payg'ambar alayhissalom unga asal bergan dedi. Bu odam bir unga asal berdi. Ondan ya Allohning payg'ambari unga asal bergan, biroq uning ichi ham surib ketdi. Payg'ambar alayhissalom qarindishini yana bergan dedi. Ondan u odam qarindishiga asal berdi. Qaytib Allohning payg'ambari qarindishimga asal berdi, uning ichi ham surib ketdi. Payg'ambar alayhissalom berib unga yana asal bergan dedi. U odam berib qarindishiga yana asal berdi. Ondan qaytib Allohning payg'ambari qarindishining ichi ham surib ketdi dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo rost edi, lekin sening qarindishingning qo'rsqi yolg'on edi. Ya'ni asalning shifo bo'yicha mutlaqdir. Qo'rsoq orqa eg'ir bo'lgan mikroblarni to'dash uchun asalni qayta ichishga to'g'ri kelgan bo'lishi mumkin. Berib qarindishing yana asal bergan dedi. U berib qarindishing yana asal berdi. Shuni qarindishining qo'rsqi saqaydi. Imom Buxoriy va Muslim Ashari radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom tatbiq narsalarga asalga amroq edi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Pishkish xabar, qon elishda, sil ichishda va o't bilan dog'lashda. Men ummatni o't bilan dog'lashdan tushdim. Bunda Allohning qudratining cho'lini fikirlagan qavli ibrat bor. Ya'ni Alloh taolaning yer yuzidagi tan qilmasi bo'lgan hasal harisini mushaqqatli yo'llar bilan kelib, meva va gul chechaklarining shirinlaridan yig'ishga, ondan uni hasal ko'niki ne'matlarning yaxshi bo'lgan hasal yig'ishga bilan bildirishida yaratquchi, taqdir qiluvchi, bo'ysundiruvchi va osonlashtiruvchi bo'lgan zot Alloh taolaning ulug'ligiga fikr qiluvchi albatta ro'shan alomatlar bor. Demak, hasal harisi va uningga aloqador misollarda
Haqiqatan Alloh taolaning hamma narsaga qodir, hikmat bilan ish qiluvchi, hammadan xabardor, nasihiy va nihoyat mehribon ekanligiga dalil bor. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarni yaratdi. Ondan ajlanglar bitganda sizlarni qabzruh qiladi. Aralarda umrning yomon, ya'ni eng qiyinli bosqichiga ulashadiganlarmi bor. Ular hatto bir narsalarni bilgandan keyin hech narsani bilmas bo'lib qoladi. Ya'ni ilgari bildiganlarini unutib, kuch-quvvatini tugab, aqli kemayib, kichik bolaga o'xshab qoladi. Alloh haqiqatan maxluqotni boshqarishni bilguchidir. O'zi iroda qilgan narsani ishga oshirishga qodirdir. Sura Nahl 70-oyat to'g'risida. İnsanning o'zidagi ibrat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarini qanday yaratganligidan xabar berdi. Alloh taolo ularni yo'qlikdan borliqqa keltirdi. Ondan ularni vafot toptirdi. Ularning ba'zilari tini ajizlab, qirib ketguncha yashaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaqlikni yetkazdi. Alloh nimani xohlasa shuni yaratadi. U hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Rum surasi 54-oyat. Ular hatto bir narsalarni bilgandan keyin hech narsani bilmas bo'lib qoladi. Ya'ni ilgari bildiganlarini unutib, kuch-quvvati tugab, aqli kemayib, kichik bolaga o'xshab qoladi. Ya'ni aqli ojizlar narsalarni bilgandan keyin hech narsani bilmaydigan holatga tushib qoladi. Imom Buxoriy bu oyatning tafsirida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning duo qilganligini rivoyat qiladi. Ey Allah, sana sığınıp, bexillikdan, o'rinlikdan, qirlikdan, baqirib ketishdan, qabr azobidan, dajjalning fitnasidan, hayotlik va o'limning fitnasidan panoh tilayman. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarning ba'zanlarini ba'zanlardan rizqda ustun qildi. Rizqda ustun qilinganlar o'zlarining rizqini barobar bo'lish uchun qo'l ostidagi qullarga bermaydi. Ular Allohning ne'matini inkor qilishamdi. Sura Nahl 71-oyat to'g'risida. İnsanning tirikchiligida alomat va ne'matlarning borligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning Alloh taolaning sherigi bor deb gumon qilganligidek nodonlik va kufrlikni bayon qildi. Halbuki mushriklar Alloh taolaga sherik qilib olgan narsalarning Alloh taolaning mulki ekanligini e'tirof qiladi. Masalan, ular hajda talbiya aytganda, ey Alloh, sana itoat qilib keldik. Sening bir shirkingdan boshqa hech shirking yo'q. Sen o shirkka va u ega bo'lgan narsaga igdorchilik qilasan deyshidi. Alloh taolo ularning so'ziga radiya berib mundaq deydi: Sizlarga bu biz rizq qilib bergan narsani qullaringlar bilan barobar bo'lishishga rozi bo'lmaysizlar. Undaqda Alloh taolo ilohlik va kattalikda o'zining qullari bilan barobar bo'lishga qandoqmi rozi bo'ladi? Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh sizlarga o'zinglardan bir misol keltirdi.
Biz sizlarga rizq qilib bergan mol-mulkka qullaringlarning shirik bo'lishiga, u barda ularning sizlar bilan barobar bo'lishiga, ulardan o'zlaringlar, ya'ni ozod kishilardan qo'rqqanda qo'rqishga rozimisizlar? Buningga rozi bo'lmagan ekansizlar, maxluqotning Allohga shirik bo'lishiga qandoqmi rozi bo'ldinglar? Tushundigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Rum surasi 28-oyat. Avfi ibn Abbasning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: ular qullarini, mollari va xotinlarida sherik qilmaydi-yu, qandoqmi qullarimni hukmronligimda, hokimiyatda menga sherik qiladi. Ular Allohning ne'matini inkor qilishamdi. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan qilingan yana bir rivoyatda o'zinglar rozi bo'lmaydigan narsani menga tengishga qandoqmi rozi bo'lsizlar deganlik bo'ladi deb keldi. Ular Allohning ne'matini inkor qilishamdi. Ya'ni ular Alloh taolo yaratgan ziroat va chaharpaylardan Alloh taolo uchun nisib ayirdi. Ondan ular Alloh taoloning ne'matidan tandi va uningga boshqasini sherik keltirdi. Ibn Abu Hattam Hasan Basridan mundaq rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ga mundaq deb xat yozdi. Dunyodan bo'lgan rizqingga qanoat qil. Haqiqatan shaqqatlik Alloh bandalarini sinash uchun rizqda ba'sini ba'sidan ustun qiladi. Uning bilan hammasi siniladi. Rizqi kengri qilingan kishilar Alloh taologa shukr aytmaslikda va ega qilingan mol-mulk bilan ustiga faraz qilingan haqqini ado qilmaslikda siniladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarning unisi ulfat ilishinglar uchun xotininglarni o'z tipinglardan yaratdi. Sizlar uchun ulardan o'g'illarni va nevarlarni yaratdi. Sizlarga turli shirin narsalarni rizq qilib berdi. Ular botilga, ya'ni butlarga ishonib, Allohning ne'matiga kufrlik qiladi. Sura Nahl 72-oyat to'g'risida. Ayol, bola va nevarlarning Alloh taolaning ne'matlaridan ekanligi to'g'risida. Ibn Abbas, Ikrama, Hasan Basri, Zakhaq va Ibn Zayd mundaq deydi. Alloh taolo bu oyatda bandalariga o'zlarining tipidan va shaklidan ayol yaratib berganligidan iborat bu ne'matini bayon qildi. Alloh taolo ayollarni boshqa turli maxluqdan yaratib qo'ygan bo'lsa, ular orasida inoqlik, do'stlik va kuyimchanlik hosil bo'lmaydi. Lekin Alloh taolo bandalariga mehribon bo'lganlikdan odam bolalarini er va ayol qilib yaratdi. Ayollarni erlarga juft qilib berdi. Ondan Alloh taolo ayollardan o'g'illarni va nevarlarni yaratganligini bayon qildi. Shu'ba ibn Abbas radhiyallohu anhuning o'g'illarni va nevarlarni yaratdi degan oyatlar haqida bolalar va bolalarning bolalaridir deganligini rivoyat qiladi. Ular xizmatchilar va yordamchilar degan ko'z qarashmi, ajsan yoki o'g'illar degan ko'z qarashmi bor. Ularga turli shirinlarni rizq qilib berdi. Ya'ni taom va ichimliklarni rizq qilib berdi. Alloh taolo ne'mat beruvchiga ibodat qilishda uningga boshqa narsani shirik keltirganlarga rejim berib, ular barga, ya'ni butlarga ishonib, ne'matiga kufrlik qiladi. Ya'ni ular Alloh taolo bergan ne'matlarga ko'z yumib, ne'matlarni Alloh taolodan boshqasiga nazar qildi. Sahih Muslimda bunday hadis rivoyat qilindi. Shaksizki Alloh taolo qiyomat kuni bandasiga minnat qilib, sana xotin bermadimmi? Sen hurmat sarf qildingmi? Sana at to'galarni bo'ysundirib bermadimmi? Seni riyosatchi va hukmron qildimmi? deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohni qo'yib, o'zlariga osmonlardan hech qanday rizq tushirib, yerdan hech qanday rizq chiqarib, ya'ni osmondan yomg'ir va yerdan ziraatlarni o'tib bermaydigan. Shunday qilishga qudrati yetmaydi. Sizlar Allohga misol keltirmanglar. Ya'ni Allohga butlarni o'xshatmanglar. Allohga shirk keltirmanglar. Alloh haqiqatan hamma haqiqatni biladi. Sizlar Allohning büyüklüğünü bilmezler. Sura 73-74 ayet to'g'risida. Alloh taoladan boshqa qilgan ibodat qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda hammaga ne'mat beruvchi, darajada ba'sidan ortiq qiluvchi, hammaga yaratuvchi va hammaga rizq beruvchi zot Alloh to'g'riliq, unga boshqa narsani qetib to'qingan mushriklarni xabar berdi. Alloh taolo hech yo'qdir. Shunday ular Allohni qo'yib butlarga va haykallarga cho'qinadi. Ular Allohni qo'yib o'zlariga osmonlardan hech qanday rizq tushirib va yerdan hech qanday rizq chiqarib, ya'ni osmondan yomg'ir yog'dirib va yerdan ziroat va daraxtlarni o'stirib berolmaydigan, shunda qilishga qudrati yetmaydigan butlar cho'qinadi.
Yani butlar yağmur yağdırışqa, ziraat ve dərəxtlərini östürüşə qadir olmaydı. Aşı işlərini butlar özləri üçün qılışqımı qadir olmaydı. Yani ularda undaq küçük qudret yox. Ular onu qilishni xalqın taqdirida qılmaydı. Sizler Allah'tan kuşatmağlar, Allah'a şerik keltirmağlar. Allah hakikate hem hakikatini bilirdi. Sizler Allah'ın büyüklüğünü bilmeysizler. Yani Allah Teala'nın şeriklerini keltirmağlar. Hakikaten Allah başka bir ilahın yokluğunu bilirdi. Men ona guvah verirdi. Afsus bilmeslik var. Din Allah Teala'ga başka narsalarni şerik qilib olasizlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bundaq bir misal keltirdi. Hech qandaq ishni o'z oldiga bir taraf qila olmaydigan bir qul biz obdan rizq, ya'ni mol mulk ata qilgan va uni yoshurun yoki oshkori yo'sinda sadiqa qilib turgan hur erkin odam bilan o'xshashmi? Ya'ni hech narsaga ega bo'la olmagan, qulga o'xshaydigan butlarni hammaga ega bo'lgan va koinotni xohlagancha tasarruf qilgan Alloh bilan qandoqmi tanglashtirgu bo'lsin. Jimi hamdu sana Allohga xosdir. Ular ya'ni kofirlarning to'lisi hamdu sanoga Allohning loyiq ekanligini, butlarning hamdu sanoga va ibodatga loyiq emasligini uqmaydi. Sura Nahl 75-oyat to'g'risida. Mümin bilan hech qanday ishni o'z oldiga bir taraf qila olmaydigan qul, kofir bilan yaxshi rizq berilgan, yoshurun va oshkora sadiq qilib turadigan mu'minning misolidir. Ibn Abu Nujayyih Mujadining mundaq deganligini rivoyat qildi. U but bilan Alloh taolo uchun keltirilgan misoldir. Alloh taolo bilan but barobar bo'la olmaydi. Bu misol orasidagi farq nihoyat ochiq va oshkor bo'lib, aqlsiz odamdan boshqa hammasi bilalaydigan bo'lg'achqa Alloh taolo mundaq dedi. Jimi hamdu sana Allohga xosdir. Ular ya'ni kofirlarning to'lisi hamdu sanoga Allohning loyiq ekanligini, butlarning hamdu sanoga va ibodatga loyiq emasligini uqmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah yana mundaq misol keltirdi. Mundaq odam bor bo'lib, ularning biri hech ish qila olmaydigan va egasiga yuk bo'lib qolgan bir gachidirki, egasi bu gachini mayli qayerga avatsin, u hech qanday foyda ilib kelolmaydi. Yana biri bo'lsa, o'zi to'g'ri yo'lda mangan va kishilarni haqqoniy bo'lishga buyuradigan odamdir. Bu ikki odam o'xshashmi? Ya'ni bu gachi bilan o'zi to'g'ri yo'lda turib biriga o'xshamdi. Aqlni o'rniga qo'ymagandek, but va ishni hammani o'lchab qudrat Alloh bilan o'xshash o'rniga qo'ygan bo'lmaydi. Sura Nahl 76-oyat bo'lsa, yana bir misol to'g'risida. Jahid bu oyat bu Alloh taolo uchun keltirilgan misoldir. Bu gachidir va so'zlayolmaydi. Na bir yaxshi so'z qilishga, na bir narsani so'zlashga, na bir ishni qilishga mutlaqo bo'la olmaydi. U ana shundoq turuqliq egasiga yukdir. Mayli qayerga avasin, u hech qanday kelmaydi. Shundoq sifatli odam bilan o'zi to'g'ri yo'lga mangan kishilarni haqqoniy bo'lishga buyurgan odam o'xshaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytdi. Bu deganda kofir bilan mu'minning sadir. Allohning va zimindagi aytib bilish Alloh xosdir. Qiyomat qoyim kishi ko'z yumib ochquchlik yoki undan tizib
Allah haqiqatan hamma narsaga qodir. Allah sizlarni analarning qarnidan hech narsani bilmaydigan holatinglar bilan chiqardi. Allah sizlarga shu qildi, quloq, ko'z va yuraklarni ato qildi. Ular qushlarning havoda uçuşqa bo'ysundirilganligini ko'rmadi. Ularni havoga uchib ketgan Allah supurdi. Bunda iymon etgan qavmga Allohning birligini ko'rsatgan nurg'un alamati bor. Sura Nahl 78-79 oyat to'g'risida. G'aybni va qiyomatning qanday bo'lganligini faqat Alloh taoloning bilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'z ilmining komilligi, osmonlar va zimindagi g'aybni bilganligi uchun hamma narsaga qodirligidan g'ayb ilmini o'zi bildirishni xohlagan kishidan boshqa hech bir kishiga bildirmay faqat o'zigala xos qilganligini va o'zining qudratiga ega bo'lib hech qanday qarshilik va cheklamaga uchmaydiganligidan xabar berdi. Alloh taolo Rasulullohning vujudga kelganda shu hamon vujudga keldi. Alloh taolo baxtında bir şeyni yaratdi. Bizim hammamiz faqat bir so'z, o ko'zni yumib ochgan orada o'rinlandi. Qamat surasi 50 oyat. Qamatning qoyim bo'lishi ko'zni yumib ochgan yoki uningdir. Alloh haqiqatan hamma narsaga qodirdir. Alloh taolo bu vaqtda deydi: "Ey insonlar, sizlarning dastlabki yaratilishinglar o'lgandan keyin tirilishinglar. Faqat bir odam yaratilishi, bir odamni tiriltirishiga o'xshaydir." Mana 28 oyatning bir qismi. Quloq, ko'z, yurak orliqlarining Alloh taolaning ne'matlari ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bizlarni onalar qo'rqaqlaydi hech narsani bilmaydigan holatida chiqardiganligi, ular Allohni anglaydigan quloq, narsalarni ko'radigan, ko'zni markaziy bu yurakni ne'mat berganligidan iborat ularga qilgan faxr bayon qildi. Yurakni aqida degan oyatning ma'nosi degan ko'rsatma. İnson aql bilan narsalarning zihnini farqlaydi. Bu bir sezish quvvati bo'lib, inson tadbiqiy holda tarqib qilib, sezgi a'zolari yoshning cho'ng'ishiga ergishib, oz-ozdan qadam-qadam anglash, ko'rish va aql jihatiga qaramga yetganda mukammallashishi. Haqiqatan Alloh taolo o'z barlig'iga ibodat qiladigan bo'lish uchun insonda tutqul quvvat va boshqa adamlar yaratdi. İmam Buxoriy radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalomning deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo kim mening do'stimga tajovuz qilgan, u haqiqatda menga urushqa qildi. Men qilgan amallar orqali bandamning menga yaqinlashishidan ortiq yaqinlashish bo'ldi. Men ibodat qilish orqali menga hamisha yaqinlashib turdi. Men uni yoqtirib qolman. Agar men uni yoqtirib qolsam, uning oladigan qo'lini ko'rib tutadigan qo'y va menga putur beraman. Men biror narsa so'zini uni qo'ymayman beraman. Agar u menga qolsa, duosini ijozat qilaman. Agar u biror narsadan saqlanib qolsa, men uni qo'yib beraman. Men o'limni yoqtirmagan mu'minlarning jinini ilishib boshqa qilmoqchi bo'lgan ishlarni hech qaysidan kichkina qilmayman. O'lim orqali men holat tushirib qo'yishni qilmayman. Biroq uni shu kelib Aydan şeysi bunda. Çekirse bende ibadetin kılasına kısa. Onun barını çelik alıp ve büyük Allah için bolğan boludu. Bu Allah azze ve anlaydı ve gördü. Ey Allah'ın belirli benim nesini anlaydı ve gördü. Galip ve büyük Allah Teala'ga ibadet kılış üçünler kullan tuttu bilen mağdur. Allah'ın hemsini Allah Teala'dan yardımcı halde işledi. Bunun bu hadisinin tesiyet milan nakıl baytıydı. Onun anlam bulup vermediği diyen sözü ki o benim yardım bilen anlaydı. Benim yardım bilen pürüdü. Benim yardım bilen tulu ve benim yardım bilen mağdur bayan kılındı. Çünkü Allah Teala'nın deydi. Allah'ın şu kusunda kulak, göz ve yüreklerini kıldı. Allah Teala bu vaxt mundaqdaydı. Ey Muhammed olarak aytqin ki Allah seni yarattı. Sizler üçün onu közlerini, diller yarattı. Sizler az şükür kılın. Etkin ki Allah sizlerini yer yüzüyle yarattı köp bitti. Hesap üçün Allah'ın dergahına topladılar. Mülk suresi 23-24 ayet. Uçakçının hafif uçağı bütündürülüğünlüğündeki alametler doğrular. Allah Teala bendilerine asman zimin arasında uçuduğun kuşlarının hava boşluğunda iki kanıtı bilen kandak uçuduğun kılınğanlığına qarab beqishqa tavsiye qiladi. Qushlarning havoda tushib ketmasligini faqat Alloh taolo o'z qudrati bilan tutib turadi. Alloh taolo qushlarni bo'shliqda harakat qilib tura oladigan kuch-quvvatga ega qildi. Havoni qushlarni ko'tarib turadigan va ularning uchishini ravonlashtirib beradigan qilib berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ular qanotlarini yaygan va yiqqan holda ustida uchib ketayotgan qushlarga ibrat ko'z bilan qaramamdi. Qanotlarini kergan va yiqqan holda ustunlarida uchayotgan qushlarni qanotlarini ochgan va yiqqan chog'da yerga tushib ketishdi. Faqat Alloh
Allah kudreti bilen tutup turdu. Allah hakikaten her nersini körüp turgucudur. Mülk suresi 19. ayet. Bunun da iman etadigan kavim üçün Allah'ın birlikini körsetadigan nurgun alametler var. Bismillahirrahmanirrahim. Qilish bilan o nimetlerini inkar qiladi. Ularning